Noz ishvalaringni hali tramvayga qo'yganimizda qilarsan, deb davom etdi Tengiz. Qani, ayt. Bular boy bo'lishadi, dedi Murik. Ozginasini baham ko'rsin devdim. Hammasini olmayman dedim. Qayerga berkitgan ekan? Molxonada. Murik shunday deyishi bilan Tengiz uning qorniga mushladi. So'ng yiqilib tushmasin deb sochlarini changallab boshini ko'tardi. Bunchalar ahmoq bo'lmasang, sen xunasa. Bu laqma senga aytganini bizga aytmaydimi? Gapimni oxirgacha eshitmading, knyaz, dedi Murik ixranib. Molxonaga yashirganman demagin, dedim unga. Keyin aytdi, yer to'lada ekan. Gobelan bilan qanaqasiga kelishgansan? Uchdan biriga, biri Gogikka, biri unga. Bu ishga meni Gogik tortadi. Qanjiq deyiladigan bo'lsa, o'sha g'irt qanjiq. Meni emas, uni o'ldirish kerak. Seni kim o'ldirmoqchi bo'lyapti, Murikjon? Gogikning esa o'z hisob-kitobi bor. Sen uning taqdiri uchun qayg'urmay qo'yaver. Sen bizga ikkinchi topshirig'ingni ayt. Avvalgi kuni o'zingga aytganman. Mening bilganim shu. Ular nima uchun seni tanlashdi? Bilmayman. Mening bilganim yana 3-4 ta odamga buyurilgan. Har xil lagerlarda odam tanlashyapti. Ularning kimligini bilmayman. Knyaz qo'rqityapti deb o'ylama. Ammo menga bir narsa bo'lsa, ular seni tinch qo'yishmaydi. Tengiz tislanib Tursunalini chaqirdi-da, "Seni urdimi?" deb so'radi. Tursunali Murikka xavotir bilan qarab sekingina "Ha" deb qo'ydi. Qanday urgan bo'lsa, sen ham shunday ur. Haqqing qolmasin. Boradigan yeriga qarshisiz borsin. Qani, lalayma, ur. Tursunali bu gap chinmi yo hazilmi ekanini bilmay yangib qoldi. Hoy it, senga aytyapti, ur, deb buyurdi ko'rshak. Tursunali shunda ham jur'at etmagach, Tengiz so'kinib boldiriga tepib qoldi. Tursunali bu zarbdan bir munkib tushdi-yu, o'zini tezda o'nglab oldi. So'ng buyruqni bajarmasa o'ziga yomon bo'lishini anglab, Murikning yuziga teskari shapaloq tushirdi. Murikjon, sen shunday urganmiding? Dedi Tengiz. Ancha ishdan chiqib qolibsan-da. Xezirakchasiga uradigan o'g'ri o'g'rimi? A, ko'shak. Savolga javoban ko'shak zaharli tirjaydi. Tengiz esa Tursunaliga qaradi. Shu bitta shapaloqqa iching o'tib ketdimi? Ko'shak, bo'sh vaqt topib, sen bunga urush qanaqa bo'lishini o'rgatib qo'yishing kerak ekan. Ko'shakning bo'sh vaqti hozirga to'g'ri kelib, buyruq ijrosini hayallatmadi. Tirjaygan holda Tursunaliga yaqinlashdi. O'ng qo'li bilan yuzini silab turdi-da, chap qo'li bilan bexosdan qorniga mushladi. Tursunali bukchayishga ulgurmay, musht yeb 3 qadam nariga uchib tushdi. Tengiz tepishga chog'lanib borayotgan ko'shakning yo'lini to'sdi. Birinchi darsga shu ham yetadi. Endi Murikning pichog'ini olib ber. Cho'mich, sen o'g'rilar olamiga zarracha foyda keltirmagansan. Shunday bo'lsa ham, haqiqiy o'g'ri sifatida o'lishingga imkon beramiz. Knyaz, unday qilma, o'zingga yomon bo'ladi, deb xitob qildi Murikjon achchig'ida. Tengiz unga o'qdek nigohini qadab jim qoldi. Murik aytmasa ham, o'ziga qiyin bo'lishini yaxshi biladi. Murikni yollab, vazifa yuklaganlar uning o'limiga achinganlari uchun emas, balki topshiriq chala bajarilgani uchun ham g'azab otiga minadilar. Ilonning dumi bosib olinsa chaqadi, deydilar. Ammo ilon ba'zan chaqolmasligi ham mumkin ekan. Lekin Murikni yollaganlar chaqmasdan qo'yishmaydi. Kechagi politbyuro yig'inida kutilajak bu holat ham nazardan chetda qolmagan edi. Shunday qilish kerakki, ilon kimni chaqishni aniq bilmay chalg'isin degan to'xtamga kelgan politbyuro chalg'itish yo'lini izlab topishni Tengizga yuklagan edi. Kecha Murik Tursunalini ovloqqa boshlaganidayoq Tengizga xabar yetgan edi. Tengiz birinchi suhbat do'stona bo'lishini bilgani uchun ularning izidan odam jo'natmadi. U uchun eng muhimi Murikning Tursunaliga qopqon qo'yishi. Nuriddin Tengizni yo'qlaganida politbyuro aynan Murikning taqdirini hal qilayotgan edi. Tengiz avvaliga o'limning yaxshi usulini topganday edi. Murikka hech kimdan gumon qilmanglar, jonimdan to'yib o'zimni osiyapman qabilida xat yozdirib olmoqchi edi.
hozir boshqa durustroq usul xayoliga kelib, dastlabki fikridan qaytdi. Murijon, aqlli bola pichog'ini o'zi oladi. Sen aqllisan, ha? Ko'shak, to'xta, unga tegma. Sen ham pichog'ingni ol. Shu itpashcha bilan olishamanmi? Dedi ko'shak norozi ohangda. Men senga pichog'ingni ol dedim. Olishasan demadim. Tengiz ko'shak uzatgan dudamani olib, cho'ntagidan ro'molcha chiqardi-da, yaxshilab artdi. Keyin cho'k tushib o'tirgan Tursunalini chaqirdi. Hoy, laqma, bu yoqqa kel. Tirik qolishni istasang, o'zingni himoya qil. Ma, ushla. Tursunali pishoq emas, zaharga to'la, chaqishga shaylanib turgan chayon uzatilayotganday seskanib ketdi. Bosh chayqab yarim qadam tislandi. Men umrimda odam o'ldirmaganman, dedi g'udranib. Senga odam o'ldir demadim. O'zingni himoya qilgin deyapman. Yo o'lasan, yo o'ldirasan. Boshqa chorang yo'q. Ko'shak orqasiga o'tib, yumshoq yeriga bir tepkach, Tursunali beixtiyor ravishda pichoqqa qo'l uzatdi. Ha, o'g'il bola. Shunaqa bo'lsin. Murikjon, ana, hayoting o'z qo'lingda. Knyaz, ayt oyoqlarimni yechitsin. Ey, yo'q, sen professionalsan. Murik, bu esa bir laqma. Erkak bo'lib bugun qo'liga pichoq olyapti. Bizni qiziq tomoshadan mahrum qilma, Murikjon. Tengiz shunday deb bir arqonning uchini o'zi qo'lga oldi. Qani, cho'mich, burgutmisan yo itpashamisan? Boshla. Murik dengizga qarab oldi-da, so'ng yangib turgan Tursunali tomon qadam tashladi. Avvalgi arqonni bo'sh qo'yib berdilar. Murik 3 qadam yurgach kutilmaganda sapchib Tursunaliga tashlandi. Yaxshiki, u mo'ljalni sal noaniq oldi. O'ljasiga ozgina yetmadi, ammo pichoqning uchi Tursunalining iyagini tilishga ulgurdi. Hoy it, nimaga qarab turibsan, ur, deb baqirdi ko'shak Tursunalini turtib. O'ljasiga yeta olmay yuz tuban yiqilgan Murik Tursunali tomondan hamla kutib tezgina o'rnidan turdi. Tursunali esa pichoq urish o'rniga tisarilmoqchi bo'ldi, ammo orqasida turgan ko'shak unga yo'l bermadi. Shu paytgacha tomoshabin kabi chetda turgan Qotos Tursunaliga yaqinlashdi. O'lging kelmayotgan bo'lsa tashlan. Bu yerda ikkovingdan biring o'lishing kerak. Qo'rqma. Odam o'ldirish sen o'ylagandek og'ir ish emas, dahshat ham emas. Sen eng yaxshi ko'rgan odamingni ko'z oldinga keltir. Sen o'sha yaxshi ko'rganing uchun yashashing kerak. Eng yaxshi ko'rgan odami kim bo'lishi mumkin? Xotinimi? Bolalarimi? Yo Nafisasimi? Hozir ularni o'ylaydigan ahvolda emas edi u. Hozir o'z jonini saqlab qolishnigina o'ylardi. Bu bejiz emas, chunki eng yaxshi ko'rgan odami o'zi edi. Murik esa Tengizning gapiga inonib, jonini saqlab qolish uchun astoydil hamla qilar edi. Oyog'i bog'lanmagan bo'lganida, dastlabki daqiqadayoq Tursunali naq enasini ko'rishi aniq edi. Gangib, dovdirashi chekingani bilan qo'rquv hali Tursunalini tark etmagan edi. Bir necha soatdan beri o'zini o'ldirish fikrida yurgan odam endi o'limdan qo'rqayotgan edi. U qorong'u lahatdagi guvalaga bosh qo'yib yotishdan ajab, bu yerda o'lsa, lahat ham guvala ham nasib etmaydi unga. So'ng bo'lajak hisob-kitobdan, keyin esa naqd qilib qo'yilgan qabr azoblaridan, so'ng qiyomat kunidagi ayanchli taqdiridan emas, bu aldamchi dunyo hayotini tashlab ketishdangina qo'rqardi. Murik navbatdagi hamlasida yiqila turib Tursunalining paxtaligini tilib yuborishga ulgurdi. Shundan so'ng Tengiz arqonini tashlab Tursunaliga yaqinlashdi. O'lging kelmayaptimi? Dedi past ovoz bilan. Yashashni xohlaysanmi? To'g'ri qilasan. Kel, savdoni pishirib qo'ya qolaylik. Tarozining bir pallasiga joning, ikkinchisida yashirib kelgan boyliging turibdi. Qaysi birini tanlaysan? Faqat boyligim yo'q deb ming'irlama. Bu eski ashulang jonimga tegdi. Men balki ahmoqdirman, ammo gobelan ahmoq emas. Bir narsaning isini olmasa, shunchalik avora bo'lmaydi. Men seni qiynagim kelmayapti. Agar xohlasang, oyog'ingdan osib qo'yishim mumkin. Murijjan esa tovoningdan bo'g'zingacha tilib bir rohatlanadi. Agar xohlasa, teringni shilib, tuz sepib ham qo'yishim mumkin.
Bu gap Murikning kechagi popsasini eslatib, rostdan ham terisi shilinib, tuz sepilganday badani qaqshab ketdi. Xo'sh, qaysi biri ma'qul senga? Boylikni sen mehnat qilib topmagansan. Senga baribir buyurmaydi. Hatto bizga ham buyurmasligi mumkin. Boylik o'zi shunaqa bo'ladi. Birovga vafo qilmaydi. Boylik nima? Bilasanmi? Nozaningga aylangan bir ajdaho. Qip yalang'och nozaning ko'rinishida qo'yninga kiradi. Vujuding rohatlanadi. Keyin esa asliga, ajdaho holiga kirib, o't purkaydi. Hamma yog'ingni kuydiradi. Sen ahmoq esa yashirganingni hali ham nozanin deb o'ylayapsan. Senda kalla yo'q. U allaqachon ajdahoga aylanib bo'lgan. Bu yerdan tirik qaytganingda ham seni nozanin quchog'iga olmaydi. Ajdaho baribir kuydirib o'ldiradi. Men sen ahmoqni ajdahodan qutqarmoqchiman. Qani, ayt. Tursunali o'g'ridan bunaqa ma'nili gap kutmagani uchun ajablandi. Tengiz esa uning pichoq ushlagan qo'lini mahkam changallab, tig'ni biqiniga tiradi. Bir siltasa tamom, deb o'yladi Tursunali. Jon ham ketadi, mol ham birovlarga qoladi. Gap to'g'ri, bu o'g'rining. Hit olishgandan keyin topmasdan qo'yishmaydi. Bunisi bo'lmasa boshqasi izimdan iskab yuraveradi. Padariga la'nat. Otlar topib eshaklar yeydigan zamon ekan. O'sha boylikni to'playman deb boshim balolarga qoldi. Endi ham tinch tushmasa, aytay, balodan qutula qolay. So'zda turmasachi, ertaga shartni buzaman deb tursachi, nima bo'lsa ham peshonamdan ko'rdim. Aytaman. Shu qarorga kelib aytdi. Tengiz diqqat bilan eshitdi. Aldamayapsanmi? Aldasang o'lasan deb popsa qilmadi. Ko'shakka qarab bir imqoqtida chetga chiqdi. Maqsadni anglagan ko'shak jun qo'lqopni kiydida tiz cho'kib o'tirgan Murikdan pichoqni tortib olib Tursunali tomon yurdi. Tursunali nimaga bo'layotganini fahmlashga ulgurmadi. Ko'shak tirjayganicha unga yaqinlashdi, chaqqon tarzda engashib boldiriga pichoq urdi. Tursunali oh deganicha qo'lidagi pichoqni tashlab yuborib boldirini changalladi. Dod dema. To'ygacha tuzalib ketadi, dedi Qotos unga qarab kulib. Ko'shak esa Tursunali tashlagan pichoqni o'ng qo'liga oldida, bu manzaradan ajablanib o'tirgan Murikka yaqinlashib, oyoqlarini kerganicha tirjayib turdi. So'ng chap qo'lidagi tugmali pichoqni unga uzatdi. Murik pichog'ini qo'liga olib, o'rnidan turaman deganida, ko'shak uning bo'g'zini tilib yubordi. Favvora bo'lib otilgan qon qor yuzini birpasda qizilga bo'yadi. Ko'shak esa tengizga qarab tirjayib qo'ygach, Murikning bo'g'zini kesgan pichoqni Tursunalning yoniga tashladi. Yigitlar Murikning oyog'idagi arqonni yechib olishgach, barchalari bir zumda g'oyib bo'lishdi. Tursunali bu yerda qolishi xavfli ekanini anglab, sudralganicha iziga qayta boshladi. Lekin ko'p yura olmadi. Yugurib kelayotgan soqchilar qo'liga tushdi. Ikkinchi bayon. Farjon. Dunyo manzilining oxiri. Nafisani qarg'adilar. O'ynashi bilan yotgan ekan sharmanda. O'ldirgan odam savobga qolibdi. Sanjarni la'natladilar. Suyuq oyoqqa ilakishib yurgan ekan yigit o'lgur. To'rt bolasi ko'zga ko'rinmapti-da. Bu gaplarga, xulosalarga hali fursat bor. Hozir esa militsiya telefoni jiringlaydi. Navbatchi leytenant go'shakni quloqiga tutadi. So'ng xirildoq ovozli odam: "Alo, qizimni o'ldirib ketishibdi", deydi-yu, xo'ngrab yig'laydi. O'zini yig'idan to'xtata olmagan tarzda manzilni arang ma'lum qiladi. Jinoyatga oid qidiruv bo'limining inspektori kapitan Omonulla Yigitaliyev tish og'rig'idan ezilib o'tirganida unga ikki odamning o'ldirilgani haqidagi xabarni yetkazdilar. Doktorga kirib kelaversam bo'larkan deb o'yladi u ma'lumotlarni yozib olgach. Omonulloning ayrim harakatlariga qarab hayron qolish mumkin. Qurolli jinoyatchiga yuzma-yuz bo'lishdan, otib tashlar yoki pichoq urar degan xavotirdan yiroq bu odam M ignasidan qo'rqadi. Tish tabibiku uning ko'ziga Azroil kabi ko'rinar. Nazarida u tishni emas, jonni sug'urib oladiganday bo'lardi. 2 kundan beri jiyaq tishi zirqiraydi. 2 kundan beri mo'jiza kutadi. Og'riq o'z-o'zidan to'xtar deb umid qiladi. Bu tun og'riq zabtiga olganda, tong otishi bilan borib shartta sug'urtirib tashlayman deb qasd qildi. Tong otdi. Ahdiga vafo qilib tish tabibiga bordi.
Ammo uning shijoati dadilligi tabib xonasining ostonasiga qadar yetdi. Bir pas nafasimni rostlay deb o'zini o'zi aldab, orom kursiga o'tirdi. U kabi botirlar hali tabibga yetib kelmagan, qabulxonada uning o'zi tizzasi qaltiragan holda o'tirardi. Tabib qiya ochiq eshikdan qarab-qarab qo'yib, oxiri ostonaga keldi-da, "Menga kirmoqchimisiz?" deb so'radi. Omonulla beixtiyor ravishda bosh chayqab, "Yo'q," dedi. So'ng ajablangan tabibga qarab, "O'rtog'imni kutyapman," deb izoh berdi. Nazarida tabibni ko'rishi bilan tish og'rig'i to'xtaganday bo'ldi. Tabib joyiga qaytishi bilan u o'rnidan turdi. Xuddi tabib yana qaytib qani bu yoqqa yurchi deb zo'rlaydiganday tez-tez yurib tashqariga yo'l oldi. Ishxonasiga yetib kelishi bilan og'riq yana o'z zulmini o'tkaza boshladi. Ana shu paytda telefon jiringlab, uni qotillik sodir bo'lgan manzilga da'vat qildi. Omonulla prokuratura vakili bilan uy yo'lagida uchrashdi. Dumdumaloq ko'zlari kibor bilan boquvchi, sochlari silliq taralgan, sarg'ish qaldirg'och mo'ylovi o'ziga yarashgan bu yigitni shahar prokuraturasida dastlab ko'rganida ish bilan kelgan ashulachi bo'lsa kerak deb o'ylagan edi. İkinci marta ko'rganida kim ekan deb surishtirib, kimning o'g'li ekanini bilgach, ish qilib shunga ro'para bo'lmay deb niyat qilgan edi. O'shanda farishtalar teskari duo qilishganmi, mana bugun unga ro'para bo'lib turibdi. Omonulla o'zidan ancha yosh bo'lgan bu yigitdan salom kutib yanglishdi. Unga yaqinlashib o'zini tanitdi. "Men shahar prokuraturasidanman. Mels Abdullayevich Xo'jayev," dedi yigit qo'l uzatib. "Taniyman sizni," dedi Omonulla iltifotsiz ohangda. "Ishni mening nazoratimda yuritasiz," dedi Mels unga buyruq ohangida. Agar tishi zirqirab turmaganida ensasi qotganini yashirmay, odatiga xilof qilmagan tarzda "Qulingiz bo'layin" degan mazmunda piching toshi otishi tayin edi. Hozir bu olifdagi shu pichingni ham ravo ko'rmay qoshini chimirib qo'ya qoldi. Zinadan ko'tarilishgani sayin dimoqlariga yomon hid urilib, ko'ngillarini behuzur qila boshladi. Omonullaga bunday hid tanish, sasib yotgan murdalarni birinchi ko'rishi emas. Mels Xo'jayevning esa ko'ngli behuzur bo'lib, cho'ntagidan rumolcha chiqarib burnini berkitdi. Bunaqa ishga endi ro'para bo'lishidir, deb o'yladi Omonulla. Lekin bu oliftaligiga qaraganda 100-chi marta ro'para bo'lsa ham burnini jiyiraveradi. Bunaqa yigitlarga do'konda qizlarning sina bandini sotib o'tirish yarashadi. Omonulla o'z aqli bilimi bilan o'qib, ishda ham o'z farosati, tajribasiga suyanib yurgani uchun falonchining o'g'liman yoki jiyaniman deb tirgovchilar yordamida o'qigan, suyanchiqlar ko'magida ishlab, nodir mutaxassis sifatida amal pog'onalariga ko'tariladigan nusxalarni yoqtirmas edi. Mels Xo'jayevni shu toifadan deb bilib, hali uning aqli farosatidan xabar topmayoq insas qotdi. Bepsan tarzda ishni mening nazoratimda yuritasiz deyishi farosat darajasini o'lchash uchun kifoya qildi. Iri boshlagan murdalar yotgan xonaga kirayotib Omonulla, "Ey Xudo, shu dumbulvachchiga ro'para qilguncha qolgan 30 ta tishimni ham og'rita qolsang 1000 marta yaxshi edi," deb qo'ydi. Erkakning murdasi hammom eshigi ostonasida, ayolniki esa oshxonada yotardi. Mels Xo'jayev erkakning murdasi ustidan xatlab oshxonaga o'tdi-da, suratga olayotgan kishiga qarab, "Murdalarni joyidan jildirmadingizmi?" deb so'radi. Bu savoldan ajablangan suratchi yelka qisib qo'yib, Omonullaga qaradi. Uning ajablangani bejiz emas. Shu sohada 40 yildan beri ishlayotgan bo'lsa, hali biron marta murdani yotgan joydan jildirmagan, boshqalardan bu kabi tanbehnamoz savolni eshitmagan ham edi. Omonulla, "Xo'p, deyaverasiz-da endi," deganday ko'z qisib qo'ydi. "Har bir buyumdagi barmoq izlarini olinglar, qo'shnilarni so'roq qiling, sinchiklab ishlanglar, men o'zimda bo'laman, kirib o'tarsiz." Mels Xo'jayev shunday deb ko'rsatmalar bergach, tez-tez yurib chiqdi. Turli jinoiy ishlar bo'yicha Omonulla bilan birga ish yuritadigan guruh a'zolari uning bu qilig'idan noroziliklarini yashirmay, bir-birlariga savol nazari bilan qarab qo'ydilar. Omonulla, "E'tibor bermanglar," deganday qo'l siltab, ayol murdasi ustiga choyshab yopayotgan tibbiy ekspertga yuzlanib so'radi. "O'ldirilganiga 3 kun bo'lgandir?" "Ha, 2-3 kun orasida. Ikkovi ham bir xilda pichoqlanibdi." "Bir xilda?" "Ha, aniqroq xulosani yorib ko'rganimizdan so'ng aytaman. Hozir olib ketaveraylikmi?"
Omonulloning ruxsati bilan murdalar choyshabga o'ralib olib chiqib ketildi. Shundan so'ng Omonullo Depara militsiyasidanman deb o'zini tanishtirgan yigitdan kim xabar qilibdi, bildingizmi deb so'radi. Marhumaning otasi ichkari uyda o'tiribdi. Alamdan kuyib ketyapti. Bolasi bo'lgandan keyin kuyadi-da. Otamlatsang, otamlatgin, botamlatmagin. Omonullo shunday deb beixtiyor jag'ini ushladi. Nima dedingiz? Tushunmadim, dedi yigit. Shunaqa maqol bor, dedi Omonullo og'riqdan aftini burishtirib. Tishingiz og'riyaptimi? Bugun o'zi g'alati kun bo'ldi. Mening boshim og'riyapti. Tishim og'riganda oldirib tashlovdim, dedi Omonullo yigitning izidan katta xonaga kirib. Deriza tokchasiga tirsagini tiraganicha boshini changallab o'tirgan Toshpolta Omonulloning ovozini eshitib orqasiga qaradi. Bandalik ekan, otaxon. Xudo sizga sabr bersin, dedi Omonulla u bilan ko'risha turib. Toshbolta yaqin odamidan hamdardlik so'zlarini eshitganday avval lablari titradi, so'ng xo'ngrab yubordi. Omonulla uni yelkasidan quchib, bardam bo'ling, deb qo'ydi. Toshbolta ovunguniga qadar xonaga nazar tashladi. Televizor ustidagi surat uning diqqatini tortdi. Go'zal juvon yonidagi malla odamdan nari qochmoqni ixtiyor etib, o'ng tomoniga surilmoqchiga o'xshab o'tiribdi. Ko'zlariga baxtiyorlik emas, loqaytlik muhrlangan. Malla odam esa go'zal juvonga yaqinlashish istagida boshini u tomon sal egib olgan. Bular kim bo'ldi? Deb o'yladi Omonulla. O'ldirilgan juvonmi? Yonidagisichi? O'lgan erkak malla emasdi. Yoshroq ham edi. Qizingizmi bu? Deb so'radi Omonulla Toshbolta yig'idan to'xtagach. Ha, dedi Toshbolta xo'rsinib. Yonidagichi? U kuyov, eri. Eri? Qaysi? Omonulla shunday deyishga deb nojo'ya savol berganini darrov fahmladi. Yaxshiki Toshbolta garangsib turgan edi. Yo'qsa bu savolni eshitib, nima demoqchisan? Qizimning 10 ta eri bormi deb bobillab berish tayin edi. Omonullo chalg'imaslik uchun gapni maromiga to'g'irladi. Demak, bu kishi kuyovingiz. O'ldirilgancha u kim? Tanimayman u buqachani, dedi Toshbolta zarda bilan. Buqacha? Nega unaqa deyapti? Qizining o'ynashimi u? Balki bu odam faqat qizining o'limidangina emas, nomus azobidan ham ezilayotgandir. Bechora. Shu fikrda Toshboltaga astoydil achindi. O'lim haq, rizq qirqilgan ekan, iloj yo'q. Ota bir kunmi, bir yilmi kuyar, oqibat dard sovib, taqdiriga tan berar. O'z umri shomining ham yaqinlashib qolganini fahm etib, farzandi bilan u dunyoda ko'rishmoq orzusida yashar. Lekin o'ynashi bilan birga o'ldirilibdi degan isnod o'ti sovumas. To joni chiqquniga qadar yurak bag'rini kuydirib xarob qilar. Shunday fikrdagi Omonullaning unga rahmi kelardi. O, g'ofil banda, o'z qiziga o'lim eshiklarini ochib bergan zot aynan ana shu odam ekanini bilsam edi. Unga achinmas, bil aks nafrat o'qlarining barini unga sochgan bo'lardi. Dunyodagi odam zotining qarichi bir-biriga mos kelmaydi. Barmoq izlarining ham o'xshashi yo'q. Shu kabi baxt haqidagi tushunchalar ham bir-biriga o'xshamaydi. Agar baxt o'lchovli narsa bo'lsa edi, uni har kim o'z qarichi bilan o'lchaydi demoq mumkin edi. Agar baxt ko'zga ko'ringuvchi narsa bo'lsa edi, uni har kim o'z ko'zi bilan ko'radi desak, yanglishmas edik. Ayrim odamlar rangni farqlay olmaganlari kabi, baxt bilan baxtsizlikning chegarasini bilmaydilar. Mashoyixlar senga asal bo'lib tuyulgan asli zahardir. Zahar bo'lib tuyulgani esa asaldir deb bejiz ogoh etmaganlar. Bani odam faqatgina baxt va baxtsizlik nima ekanini farqlay olmasa, unchalik ajablanmasa ham bo'lar. Farosatsiz adashgan banda deb qo'yilar. Ammo 60 yilga yaqin umr ko'rgani holda, nima uchun odam bo'lib tug'ilganini, nima uchun yashayotganini, kaltakesakdan yoki suvarakdan nimasi bilan farqlanishini fahm etmasa, qanday xulosa qilmoq mumkin? Balki bunday kimsalar yorug' jahonda ozdir. Oz bo'lsa-da, shularning biri hozirgina xo'ngrab yig'lab bo'zlayotgan ota Toshboltadir. Balki olam aro yagonadir.
Agar shunday bo'lsa, o'sha bittaginasi ham shuning o'zidir. Omonulla uning ichini qandaydir dard, qandaydir pushaymon kemirayotgandir deb xayol qildi. Kishida dard pushaymon bo'lmog'i uchun ham iymon lozimligini esa fahm etmadi. Ilohiy bandaman, bechora durman. Havoyi nafs ila ovora durman. Erurman barcha nuqsonimga iqror, musulmon o'g'li qilmas ishlarim bor. Hazrat Sufi Alloh yordan. Bunday demoqlik uchun bu iqror va tavba uchun odam bolasiga ne choqlik iymon zarur. Omonulloh buni bilmaydi. Aniqroq aytilsa, bunday tushunchadan u ham yiroq. Toshboltadagi iymon darajasini aniqlashga banda ojiz. Bu balki qabrga kirganda, balki qiyomatda aniq bo'lar, vallohu alam. Ayni choqda u kuyib yig'lardi. Shu oqibatga olib keluvchi muqarrar bo'lgan yo'lni o'zi tanlaganini esa o'ylamasdi. Hozir dard ichida shundaydir dersiz, balki. Ammo haqiqat shuki, dard soviganidan so'ng ham o'ylamaydi buni. Qizimga o'zim o'lim hukmini yozganman demaydi. Tursunalining osh ovqatini pishirib yursa ham kam bo'lmas edi. Qo'shmachilik qilishiga balo bormidi? O'z qizining nomusini nafsi uchun qurbon qiluvchi otalarni nima uchun yer yutmaydi ekan? Bundaylarni yer bag'riga olmoqdan hazar qilar. Oqibatda bundaylardan hatto do'zax olovi ham nafratlanar. Toshbolta hojasining nafsi buzuqligidan foydalanib, uni qizining nomusi evaziga jilovlab olishni xayol qilgan edi. Bunga erishganday bo'ldi ham. Bir isqirtga xotin bo'lib, ko'ylak ishtonlarini yuvib yurgandan ko'ra, direktorning o'ynashi bo'lib, zebuzzarga burkanib, yalloq qilib yashagan afzal. Toshboltaning hayotdagi falsafasi shu bo'ldi. Ajabki, bu falsafa qiziga ham ma'qul keldi. Tursunalining xumor qarashlariga mast bo'lgan qiz otasi ko'rsatgan yo'lga osongina kirdi. Jilva bilan chorlagan bu yo'lning oxirida yuragiga pichoq sanchilajagini, qarovsiz iri boshlagan murdasini choyshabga o'rab olib chiqib ketajaklarini o'shanda o'ylab ko'ribdimi? Endi diydiyodan ne foyda? Hukm ijro bo'ldi, qilmishga yarasha ajr berildi. Omonulloga bu xonadon ahlining hayoti qorong'u. Xonadagi xorij jihozlarining ko'rkamligiga qarab turib, yomon yashashmas ekan degan dastlabki xulosaga keldi xolos. Murdalarga ko'zi tushganida er-xotin ekanda deb o'ylagan edi. Darvoqa, unga xabar berib, bu yerga yo'llaganlarida erkak-xotin o'ldirilgan deyishgan. Omonulloh esa buni er-xotin deb tushungan edi. Bu odam esa buqacha deb turibdi. Demak, o'ynashmi? Unda qotil kim? Erimi? Xotinini birov bilan aysh qilib yotganini ko'rib, balki mana shu otaning o'zidir. Qizining qilig'idan isnodga qolib, ular o'ynashganmi? Ikkovi ham kiyimda, hatto ayol uy kiyimida emas. Balki endi boshlashmoqchi bo'lishganda Omonulloh o'ng tomondagi eshik balki yotoqxonadir degan fikrda o'sha tomon yurdi. Uning maqsadini anglagan Toshbolta bu yer mening xonam deb izoh berdi. Bu izohning zamirida bu xonaga kirmaganingiz ma'qul degan maqsad ham mavjud edi. Omonulloh bu maqsadni fahmlagan bo'lsa ham e'tiborsiz tarzda eshikni ochib ichkariga bir qadam qo'ydi. Deraza yonida javon, guldor gilam xonani enlab turibdi. O'rtada uchta katta jomadon ikkita bo'xcha. Bular siznikimi? Deb so'radi Omonulla ostonaga yaqinlashgach, Toshboltaga o'girilib. Ha, bugun yo'ldan keldim. Yo'ldan? Omonulla ajablandi. Qaysi yo'ldan? Oshna og'aynilar bilan qo'shilib Irkutskga boruvdim. O'ynaganimi? Omonulla bu yoshdagi odamning Sibir tomonlarga o'ynagani bormasligini bilsa ham, atay shu savolni berdi. Lekin o'zi kutgan ha degan javobni olmadi. Toshbolta jomadonlarga xavotir ko'zi bilan boqdi-da, ozgina pomadori olib bordik tomorqadan. Tomorqadan? Tomorqa shu uydami? Bu uyda tomorqa nima qiladi? Men bu yerda muqim turmayman. Asli cho'lda yashayman. Bu buyumlar meniki emas, sheriklarimniki.
İçide nimalar borligini ham bilmayman. Sheriklaringiz kim edi? Toshbotaning rostdan ham sheriklari bor edi. Ularni nomma-nom aytdi. Omonulla yon daftar chiqarib yozib oldi. Yozda turib, ishiga pishiq bu odam. Qizi o'lib yotgan bo'lsa ham, jomadonlarni olib kirib joylashga o'zida kuch topibdi. Qoyilman. Balki boshqa narsalarni ham joylab tashlagandir. Sheriklaringiz uygacha birga kirishdimi? Yo'q. Ular shahar aylangani ketishuvdi. Demak, biror soatlardan keyin kelib qolishadimi? Kim biladi? Balki kelishmas, qishloqqa jo'nab borishar. Buyumlari-chi? Buyumlari tursa turaveradi, sasib ketarmidi? Poyezdda keldinglarmi yoki samolyotdami? Samolyotda bosh aylanadi, ham qimmat. Bizlarga poyezd durust. Biletni tashlab yubormagandirsiz? Biz qishloq odam, bilet-miletni bilmaymiz. Paravodnik bilan kelishib kelaverganmiz. Ketishda ham shunaqa bo'lgan. Paravodnikni otini bilasizmi? Nechanchi vagon? Nima? Mendan gumon qilyapsizmi? O'z qizimni ya. Kimdan gumon qilishimni o'zimga qo'yib bering. Eshikni birinchi bo'lib siz ochib kirgansiz. Xabarni ham siz bergansiz. Mening odatim shunaqa. Ishni shu birinchidan boshlayman. Qaysi vagonda kelgansiz? 7-chi. Kuyovingiz qayerda? Kuyovim ishda bo'lsa kerak. Ishda? Bular o'ldirilganiga 3 kun bo'lgan. Kuyovingiz 3 kundan beri ishdami? Kasbi nima kuyovingizning? Kuyovim olim. Yoz paytlari bir kun uyda bo'lsa, 10 kun tog'da yuradi. Geologmi? Unisini bilmadim. Lekin to'g'ri Moskovning o'zi bilan gaplashadigan bola, tagida vertolyoti bor. Farzandlari yo'qmi? Yo'q. Turmush qurishganiga qancha bo'ldi? 2-3 yil bo'ldi. Qizim uning ikkinchi xotini, avvalgisidan ajralib, ancha vaqt xotinsiz yurgan ekan. Omonullo katta xonaga, undan dahlizga qaytdi. Oshxonaga qaradi. Hamma yoq sarishta. Yaqin orada birov bunda choy ham ichmagan. Omonullo chap tomondagi eshikni ochdi. Yotoqxona ham sarishta. O'rin usti hatto g'ijimlanmagan. Omonullo oshxonadagi ekspertni yoniga chaqirdi. O'rin ustini, piyolalarni tekshirish esdan chiqmasin. Eshik qulfini ham ko'rish kerak. Begona kalit tushgan tushmaganini menga aniqlab berasiz. Ekspert xo'p deb iziga qaytgach, Omonullo yana toshbotaga yuzlandi. Uyga kirib hech narsaga tegmadingizmi? Nimaga tegaman? O'zim bu ahvolda, dedi toshbotda yig'lamsirab. Uka, shu yoshga kirib bir ro'shnolik ko'rmagan odamman. Mening boshimga tushganlar itning boshiga tushmasin. Shu yoshga yetganimda menga ilmang bu qotillikni. Omonullo bu gapdan achchiqlandi. Kim sizga ilyapti? Dedi ovozini balandlatib. Hozir-ku ilmassiz. Keyin jinoyatchini topolmasangiz, men siz uchun tappa tayyor go'shtman. Bilaman. Hali mening hayotimni ham kavlashtirasiz. Qamalib chiqqanimni bilganingizdan keyin osongina menga ilib qo'ya qolasiz. Xudodan qo'rqing, uka, bunday qilmang. Nima qilay? So'kib beraymi yo tushuntiraymi deb o'yladi Omonulla. Keyin so'kish ham tushuntirish ham foydasiz degan to'xtamga kelib, xuddi hech qanday tuhmatni eshitmaganday so'roqni kelgan joydan bir maromda davom ettirdi. Uyga kirganingizda yozuvliq dasturxonni ko'rgandirsiz yoki piyolalar yuvuqsiz bo'lgandir. Shularni yig'ishtirmadingizmi? Hech narsaga tegmadim, faqat tilpon qildim, dedi toshbolta zardali ovozda. Leytenant, Omonulla shunday deb dahlizda turgan yigitni chaqirdi. Depara vakili chaqiriqqa maqtal turganday shu zahotiyoq ostonada paydo bo'ldi. Murdalarning shaxsi aniqlandimi? Bittasi aniq. Nafisa Boltayeva, 1959-yilda tug'ilgan. Umid kooperativida hisobchi bo'lib ishlaydi. Yigitning cho'ntagidan faqat shu guvohnoma chiqdi. Birga ishlashar ekan. Leytenant shunday deb ko'k muqovali guvohnomani uzatdi. Omonulla guvohnomadagi suratda boqib turgan chehraga qarab ko'rkam yigit ekan, o'ynash bo'lishga arziydi deb qo'ydi. So'ng yozuvlarni ovoz chiqarib o'qidi. Faoliyati cheklangan Umid kooperativi. Sanjar Ibrohimov, bosh direktor o'rinbosari. Tanirmidingiz bu odamni?
Yo'q, deb javob qildi Toshbolta tumlik bilan. Leytenant, kooperativga borib xabar qiling. Marhumlarning shaxsini aniqlab, natijasini oqshomda menga yetkazasiz. Leytenant itoat bilan chiqqach, Omonulla Toshboltadan kuyovi ishlaydigan joyning telefonini so'radi. Toshbolta avvalga yelka qisdi, so'ng qizil muqovali daftarni varaqlab, O harfli sahifani ochdi-da, yuqoriga katta-katta qilib yozilgan raqamlarga barmog'ini bigiz qilib ko'rsatdi. Shu bo'lish kerak, lekin o'zi tilponda o'tirmaydi, chaqirib berishadi. Qizim shunaqa deganday bo'luvdi. Omonulla cho'ntagidan olgan ro'molchasi bilan go'shakni ushlab turdi-da, daftarchadagi raqamni terdi. Dam o'tmay, "Eshitaman, gapiring" degan ayol ovozi keldi. "Menga Samandar Ochilov kerak", dedi Omonulla. "Kim so'rayapti? Nima ishingiz bor?" "Olim odam ishlaydigan joyda ham shunaqa qo'pol gaplashishadimi?" Shunday deb o'ylagan Omonulla savolga keskinroq javob qildi. "Men militsiyadanman. Nima ishim borligini o'ziga aytaman." "Ochilov safarda." "Qayerda? Qachon ketgan?" Ayol darrov javob qaytarmadi. Omonulloning nazarida u kim bilandir gaplashib olganday bo'ldi. "Iltimos, o'zingizni tanitsangiz", dedi ayol bir daqiqalik sukutdan so'ng. Omonulla kimligini aytgach, yana bir necha nafas jimlik hukm surdi. So'ng go'shakdan erkak ovozi eshitildi. "O'rtoq kapitan, zarur gapingiz bo'lsa, kelib gaplashing. Telefonda aytib bo'lmaydigan ma'lumotlar ham bo'ladi. O'zingiz bilasiz." Erkak shunday deb manzilni qisqa tarzda tushuntirgach, xayr ma'zurni nasiya qilib aloqani uzdi. Omonulla ularning gap ohangidan to'g'ri Moskva bilan gaplashadigan bolaning ishi davlat siri majmuasiga aloqador ekanini fahmladi. Tagida vertolyoti bor odamni topib gaplashish oson bo'lmasligini ham angladi. "Qizingizning turmushi yaxshimidi? Eridan hech nolimasmidi?" deb so'radi Omonulla go'shakni joyiga qo'ygach. "Nimaga noliydi? Uyi bor, usti but, qorni to'q. Farzandchi?" "Farzandmi? Kuyovning ishlariga xalaqit berar ekan. Bu ishlari ham to'g'ri. Itvachchalarni ko'paytirishni nima keragi bor?" Omonulla bu gapni eshitgach, etlari jimirlashib ketdi. "Bu asli odammi yo molmi?" deb o'yladi unga tikilib qarab. Mol ham nasl qoldirishga o'zida tabiiy ehtiyoj sezadi. O'ziga nabira bo'lishi mumkin go'dakni itvachcha deyishi yo shu kuyovdan tug'ilgan bola itvachcha bo'ladi demoqchiman. Kuyovni yoqtirmaydimi? "Qizingiz yosh, chiroyli ekan", dedi Omonulla undan ko'z uzmagan holda. "Kuyovingiz rash qilmasmidi?" "Bilmadim. Qizim siz o'ylagandek chakki yurmagan." "Men o'ylagan?" Omonulloning tishi zirqirab jag'ini ushladi. "Men hali bunaqa o'yga kelmadim. Savollaringiz g'alati-ku, surishtirishingiz ham. Qizimning chiroyli bo'lgani bilan nima ishingiz bor?" "Bilib qo'ying", dedi Omonulla unga qo'lini bigiz qilib. "Qizingizga aloqador gap, kattami, maydami farqi yo'q. Ishimiz bo'ladi. Sizning ishingiz esa mening savollarimga to'g'ri javob qaytarish, menga tanbih berish emas. Tushundingizmi? Avval qamalgan bo'lsangiz, bunaqa gaplarni yaxshi bilishingiz kerak. Ana endi ayting. Kuyovingiz bilan qizingiz qayerda? Qay tarzda tanishgan?" "Bilmayman. Qizimni qayerdadir ko'rib yoqtirib qolgan ekan. Sovchi qo'ydi. O'rtada nozik odam turgan edi. Xo'p, dedik. Sovchi kim edi?" "Sovchimi? U hozir yo'q. O'lganmi? Nega o'larkan? Qamoqda u. Savxozimizning direktori edi. Tuhmat bilan ketdi." Omonulla Tursunalining ismi nasabini yozib olish chog'ida ko'z qiri bilan Toshboltaga qarab unda yengil sarosima sezdi. Har holda bularning nikohida bir sir bor deb o'yladi u. Yosh, go'zal qizning bunaqa taviyaga ikkinchi xotin bo'lib tegishi qiziq. Omonulla Tursunalini surishtira boshlaganida Toshboltaning ovozida hadik sezildi. Barmoqlari esa yengil titradi. "Hali bu bechora ota bilan ko'p otamlashamiz. Bugunga shu ham yetar" degan fikrda daftarchasini yopib cho'ntagiga soldi-da, "Endi bardam bo'laverasiz. Xudo sizga sabr bersin" deb yana bir marta ta'ziya bildirdi. So'ng doktiloskopistning ishini birpas kuzatgan bo'lib tashqariga chiqdi. Doktiloskopist bu barmoq izlarini aniqlovchi mutaxassis.
Zina panjarasiga suyanib pichirlashib turgan uch ayol bilan qaytadan salomlashdi. Omonulloh xotinlar bor joyda bizga ham, sudga ham hojat yo'q deb hazillashardi. Bu hazil bejiz emas. Jinoyat yuz bergan yerda kim birinchi paydo bo'ladi? Militsiyami yoki xotinlarmi? Militsiya jinoyatchini haftalab yoki oylab qidirib topadi. Sud ishni haftalab o'rganadi. Xotinlar esa bu yumushlarni bir necha daqiqada, nari borsa bir soatda og'izlari bilan boplab bajarib qo'yishadi. Hamisha qosh qovoqqa qarab yashovchi ma'suma ayol ham bunaqa paytda siz aralashmang deb erini uyiga kiritib yuboradi. O'zi esa norasmiy sud hay'ati a'zosi sifatida faoliyatini boshlaydi. Bu safar ham yozilmagan qoida amal qilgan. Guvoh sifatida faqat xotinlar to'planishgan edi. Omonulloh ostonada paydo bo'lishi bilan ko'rinishi King Kongning uzoq qarindoshlarini eslatuvchi xotin ovozini sal balandlatib otish kerak dedi. So'ng qanday otish lozimligini ham aniqlab berdi. Stadionga 100 ming odamni to'plab peshonasidan otish kerak, televizorga ham olib borish kerak. Omonulloh suhbatni ana shu og'zi botir xotin bilan boshladi. Qaysi xonadonda yashaysiz, opa? Deb so'radi u cho'ntagidan daftarcha chiqarib. Mening uyim bu yerda emas, magazinning tepasidagi domda turaman, dedi ayol. O'lganlarni tanirmidingiz? Yo'q, a. Men nonga chiqdim. Xotinlar gapirayotgan ekan, kelaverdim-da. O'ldirgan odamni ko'rdingizmi? Voy, nega men ko'rar ekanman? Kimni peshonasidan otmoqchisiz? Ha, o'sha o'ldirgan odamni-da. Kim u? Bilmayman. Non oldingizmi? Non? Nimaga edi? Eringiz nonsiz och o'tiribdi. Bora qoling. Voy, savil. Meni tergaydigan ham, och o'tiradigan ham erim, Xudoga shukr. Haydamasangiz ham ketaman. Sassig'ini hidlab turishga ko'zim uchayotgani yo'q. Shunday deb ming'irlaganicha zinadan pastga tusha boshladi. Biz bilganlarimizni yordamchingizga aytdik, dedi ayollardan biri. Biz guvoh ekanmiz, ismlarimizni ham yozib oldilar, dedi ikkinchisi. Nimalarni bilasiz? Nimalarni aytdingiz? Ularning bilganlari Nafisa qo'ni qo'shnilarga uncha aralashmaydigan, yovvoyroqmi yoki kibrlimi ayol. Ishga borish kelishida, yo'lakda yoki ko'chada ko'rishsa ko'rishardi, bo'lmasa yo'q. Bozor uchar qilganini, qo'llari tolib sabzi piyoz ko'tarib kelganini yoki do'kondan non olganini birov ko'rmagan. Er-xotinning urushganlari u yoqda tursin, gap tarashganini ham eshitishmagan. Faqat 2 oymi, 3 oymi avval bitta xotin kelib janjal qilganday bo'libdi. Mana shu so'nggi xabarda Omonulloning nazarida jon borday sezildi. Qanaqa xotin edi, deb aniqlamoqchi bo'ldi. Biz tengi o'rta yosh, dedi Omonullohga yaqin turgan ayol. So'ng chiroylikkina, deb alohida izoh berdi. Kimligini bilmaysizmi? Yo'q, tanimaymiz u xotinni. O'sha kuni men qizimni kuzatgani chiqdim. Shu yerda ro'para bo'lib qoldim. Yonida bir erkak ham bor edi. Erkagini sal tanidim. Oldingi eri bilan kelib turardi. Keyingi gap Omonulloh uchun kutilmagan bo'ldi. Oldingi eri? Deb har ikki ayolga bir-bir qarab oldi. Samandar Ochilov ikkinchi erimi? Oldingisini erimas devdingiz, dedi gapga qo'shilmay turgan ayol. Bir pas jim turing endi, deb jerkida Omonulloh bilan gaplashayotgani. O'lgan odamlar haqida yomon so'z aytilsa gunoh bo'larkan. Erimi yo boshqasimi, kimligini ukamning o'zlari ajratib oladilar. Bu uyni olishganiga ancha bo'lgan. Avval muqim yashashmas edi. Birinchi eri bilan kelib ketib yurishardi. Bir marta suv toshirib yuborib, pastdagilarning rasvosini chiqarishgan. Birinchi eri mart ekan, chiroyli qilib tuzatib berdi. Birinchi erining otini bilmaysizmi? Kim so'rabdi deysiz? Ikkinchisi bilan muqim yashayotgani uchun sal pal taniymiz. Lekin bu ikkinchi erining ham yo'q bo'lib ketadigan odati bor. Janjal qilgan xotinni kundoshi dedingiz-a? Deb gapga qo'shildi nariroqda turgan ayol. Unaqa demaganman. Voy, devdingiz-ku? Demadim, o'xshatuvdim. Nafisaning anavi baqiroq otasi gapirib qoldi-da. Bu yerda ering yo'q, ering Sibirda dedi. Qizimni kuzatib kelyotsam, yana shu xotinga ro'para bo'ldim. Men tilanchi emasman deb eshikni qarsillatib yopdi. Yuragim chiqib ketay dedi. Sherigichi? Deb so'radi Omonulloh. Qaysi sherigi? Ha, ana erkakmi? Uni ko'chada ko'rdim. U uyga kirmagan shekilli. Keyingi bir haftami, 10 kundami notanish odamlar kelib ketishmadimi?
Buni biz bilmaymiz, oposi. Bizning gap poylaydigan odatimiz ham, vaqtimiz ham yo'q. Bu domga, Ropradagi domga kim kelib ketayotganini bilsa, Abduqayyum biladi. Kim u? Tepadagi qavatda bitta bola bor. Belidan pasti ishlamaydi. Uzun kun aravachasida o'tirib olib ko'chaga qaragani qaragan. Bir xil paytda suratga ham oladi. Samandar Ochilovni oxirgi marta qachon ko'rdingiz? 10 kun bo'ldimi yo 20 kunmi? Voy, nega 10 kun bo'larkan? 3 kun yoki 2 kun bo'ldi. Yo'lakdan chiqaverishda ro'para kelib qoldim. Salom bersam aligomadi. Men ranjimadim. Shunaqa telba teskari odati bor odamda u. Bir xil paytda o'zi salom beradi, bir xil paytda xumrayib o'tib ketadi. O'sha kuni Nafisanimi yo o'ldirilgan yigitnimi ko'rmadingizmi? Yo'q, ko'rmadim. Narida turgan ayolning yerga qaraganini sezgan Omonulo undan alohida so'radi. Siz ham ko'rmadingizmi? Ayol unga qaramagan holda past ovozda "Yo'q" deb qo'ydi. Undagi o'zgarish Omonulloning diqqatidan chetda qolmadi. Vaqt kelganda oydinlashtiraman degan maqsadda sir boy bermadi. Uning sezgisi aldamagan edi. Ayol 3 kun oldin Nafisani bu yigit bilan ko'rgan, juvon o'lgur eri yo'g'ida o'ynashini boshlab keldi deb sirdosh qo'shnisiga aytgandi. Hamma gapni aytaverib, keyin balolarga qolmaslik uchun ikkovi ham jim qolishni ma'qul ko'rishdi. O'ldirgan odamni topsangiz otiladimi? Deb so'radi Omonulloning savollariga javob berayotgan gapdon ayol. Siz otirsin desangiz otiladi. Voy, menga nima, battar bo'lmaydimi? Endi ketaveraylikmi? Yana ozgina turing, iltimos. Ekspertlarning ishi chiqib qolishi mumkin. Omonulla shunday deb ayollar aytgan bola bilan uchrashish niyatida yuqoriga ko'tarildi. Eshik qo'ng'irog'i tugmasini bosishga ulgurmay ichkaridan. Kiravering, eshik ochiq degan ingichka, ammo jerangli ovoz eshitildi. Omonulla bu taklifga binoan eshikni ochib, ostona xatlashi bilan o'sha ovoz payazalni yechish lozimligini eslatdi. Bir necha nafaslik sukutdan so'ng esa "Endi to'g'ridagi xonaga kiravering" deb taklif etdi. To'g'ridagi xona eshigi lang ochiq edi. Omonulla ostona xatlay turib beixtiyor o'ng tomonga qaradi. Endi deraza yonidagi kichkina karavatda boshi katta odamlarniki kabi, bo'ynidan boshlab to oyog'ining barmoqlarigacha 4 yashar go'dakni eslatuvchi, bola desa bola emas, yigit desa yigit deyish mushkul bo'lgan, qo'llari yo yelkalari chandib bog'langan bir odam yostig'iga suyanib chordana qurib o'tirardi. U salom bergach, ko'z ishorasi bilan stulni ko'rsatib, "Marhamat, o'tiring" deb iltifot qildi. So'ng Abduqayyum Mahkam deb o'zini tanitdi. "Uzr, siz bilan qo'l berib ko'risha olmadim. Falokatni qarang, suyaklarim sal ezilibdi. Chiqib kelayotganingizni oyoq tovushlaridan bildim. Xudo menga gavda bermagani bilan quloq bergan." U shunday deb kuldi. Uning kulgisi beg'ubor, ko'z boqishlarida esa mas'udlik bor edi. Qorachadan kelgan bu yigitchaning yuzlarida Omonulloni ajablantirgan bir nur zohir edi. Ajablantirgan deyilishning boisi, bu nur iymon nuri deylarki, bu marhamatga, bu ajrga qanday amallar evaziga yetishmoq mumkinligini Omonulloh hali bilmas edi. Shu bois ham bunaqa ahvoldagi odam ham baxtiyor bo'lib mumkinmi degan fikr xayolini bir yoritib o'tdi. O'tgan kuni fotoapparatni sozlayman deb yiqilib tushdim, falokatni qaranga. Omonulla deraza tokchasidagi teleobyektivli fotoapparatga nazar tashlab qo'ydi. Buni sezgan Abduqayyum, "Bu mening ovunchog'im" deb izoh berdi. So'ng mehmondan nigohini uzmagan tarzda, "Kelishingizni bilardim" dedi. "Qiziq. Qanday bila qoldingiz? Folbinlik ham qo'ldan keladimi?" "Yo'q", Abduqayyum yana kuldi. "Bunaqa gunoh ishlardan Xudo asrasin. Diqqat qiling-a. Atrofimizda sodir bo'layotgan yoki endi bo'luvchi har bir voqea bir-biri bilan mantiqan bog'langan. Biz faqat bunga e'tiborsiz yuramiz. Mantiqan bog'lanuvchi voqeani biz ko'pincha tasodif deb bilamiz. Sizning bu uyga kirishingiz tasodifmi yoki mantiqan bog'langan voqealar zanjirining bir halqasimi? Yoki siz tekshirayotgan qotillik tasodifmi yoki bir umrning mantiqiy yakunimi?
Siz bilan men uchun bu fojia kutilmagan tuyuladi. Aslida-chi? Alloh hamma narsani mantiq iplari bilan bog'lab tashlagan. Omonulloh bu gaplarni eshitib lol qoldi. Gavdaning o'rniga quloq bergan deydi. Quloq emas, aql bergan ekan-ku deb o'ylab, uning gaplarini jimgina tinglayverdi. Abduqayyum esa jiddiylashib borayotganini anglab, shirin jilmaydi. Mana, qarang. Ajal tig'i ikki kishini o't o'rganday oldi ketdi. Kasallik bilan jon berishsa, birovning ayniqsa sizning ishingiz bo'lmas edi. Ular o'ldirilibdi. Aslida ularning rizqi tugagan. Alloh ularning jonini alohida biron xastalik bilan olinishini ixtiyor etishi mumkin edi. Yo'q, yaratganning xohishi aynan shu bo'ldi. Balki ular shunga yarasha gunoh qilgandirlar. Balki Robbimiz ularning bu holatini boshqalarga o'rnak qilib ko'rsatmoqchi bo'lgandir. Buni bilmaymiz. Bilganimiz zulm sodir bo'ldi. Zulm bo'lgach militsiya keladi. Militsiya kelgach albatta qo'shnilar bilan gaplashadi. Qo'shnilar kim? Albatta hamma narsadan xabardor bo'lishni istaydigan mening mehribon opoqlarim. Ular esa bilgan bilmaganlarni qalashtirib aytib tashlashgach, oxirida mening ismimni tilga olishadi. Bilsa shu bola biladi deyishadi. Opoqlarim tushmagurlar meni ko'chani kuzatishdan boshqa tashvishi yo'q deb o'ylashadi. Bozor-pozorga tushib chiqishgandan so'ng biznikiga hech kim kelmadimi deb so'raydigan odatlari bor. Militsiyaga ham menga o'xshagan odam kerak, to'g'rimi? Ana endi siz 3 kun oldin begona odam ko'rinmadimi deb so'raysiz. Omonulloh hozirgi yoshlar urdi-surdi kinolarni ko'raverib, kitoblarni o'qiyverib, hammalari isquvar bo'lib ketishgan deb o'ylab jilmayib qo'ydi. Ha, so'ramaysizmi? Dedi Abduqayyum uning jim turganidan ajablanib. So'rasam-chi? Dedi Omonulloh kulimsiragan holda. Unda mantiq zanjiri uziladi. So'ramasangiz bu uyga kirmas edingiz. Siz mening qosh ko'zimni ko'rgani kirmagansiz, to'g'rimi? To'g'ri. Lekin men sizdan boshqa narsani so'rayman. 3 kun oldin pastdan shovqin eshitilmadimi? Qanaqa shovqin? Masalan, erkak ayolning janjalimi? Yo'q. Avvalroqchi? Avval? Yo'q. Qotillik er-xotinning janjali oqibati desangiz, yanglishasiz. U yer sokin xonadon edi. Lekin begona odamlar kelib turishgan ekan. Siznikiga kelishmaydimi? Mantiqning ildizi qayerda? Gap begonalarning kelishida emas, qanday maqsadda kelishida. Aytaylik, maqsad fahsh bo'lsin. Fahsh? Oshirib yubordingiz. Nafisa opa fohisha bo'lganida opoqlar adabini berib qo'yishardi. Lekin ular gaplarda shunga shama qilishdi. Birinchi eri bor deyishgandir, yoki o'ynashi deyishgandir. Bilaman bu gaplarni. O'sha odamni taniyman. Lekin u anchadan beri ko'rinmay qoldi. 3 kun oldin kelgan yigit o'ynash bo'lmasa kerak. Demak, ularni ko'rgansiz. Bu odamni tanirmidingiz? Bu savolni eshitib Abduqayyumning chehrasi yorishdi. Bari bir so'raysiz dedim-a. Shunday deb kuldi. So'ng jiddiylashib bosh yaqadi. Yo'q, uni tanimadim. Unda nimaga asoslanib o'ynash emas deyapsiz? Yurishlari xotirjam edi. Hech qayoqqa alanglamay to'g'ri yurib kelishdi. O'ynash bo'lsa, birov kuzatmayaptimi? Tanishlarim ko'rib qolmasin ish qilib deb xavotirlanadi. Uyoq bu yoqqa qarayveradi. Hech bo'lmasa yo'lakka kirishdan oldin orqasiga o'giriladi. Yo bo'lmasa ayol kirib ketadi, sal o'tmay o'ynash kiradi. Siz bu gaplarni qayerdan bilasiz? Xuddi butun umr o'ynashlarni kuzatib yurgan isquvarga o'xshab gapiryapsiz. Bularni bilish uchun unchalik ko'p aql zarur emas. Boshqacharoq holat ham bo'lishi mumkinmi? Albatta-da. Siz bilan biz begona ko'zlarni chalg'itishning mingta usulini sinab o'tirganimizda, qaysi bir uyda o'ynashlar bizning xayolimizga ham kelmagan 1001-chi usulda ishlarini boshlayotgandirlar. Ha, fikringiz mantiqan to'g'ri. U holda ayol eri yo'q paytda begona erkak bilan nima maqsadda kelishi mumkin? Bunisini bilmadim. Bu faqat o'zlariga ma'lum edi. Afsus shuki, o'liklar gapirishmaydi. Ha, ayniqsa biz uchun afsus aynan shunda, deb Abduqayyumning fikrini tasdiqladi Omonulloh.
ular o'zlari bilan juda ko'p sirlarni olib ketadilar. Qabr dunyo manzilining oxiri, oxirat esa manzilning boshidir. Modomiki barchamiz qabrga kirar ekanmiz, qanday qilib kayf va safoga berilib, rohat farog'atda yuribmiz. Omonullo bunchalar aqlli ekan bu yigitcha deb o'yladi. Abduqayyum uning fikrini o'qigandek kulimsiradi. Aka, bu mening gaplarim emas. Bir valiulloh aytib o'tgan ekanlar. Shoshilmayotgan bo'lsangiz, yana bir fikrimni aytaman. Faqat bekorchi gap deb o'ylamang. Shu ishingizga aloqador bo'lgani uchun aytmoqchiman. Demak, gap bunday. Dunyo nimadir? Dunyo o'tkinchi bir mehmonxonadir. Dunyodagi eng ulug' boylik nimadir? Dunyoga berilmaslikdir. Dunyo boyligini afzal bilgan kishi zillatga, xorlikka, mol dunyo to'plagan kishi esa qashshoqlikka giriftor bo'ladi. Dunyo nimaga o'xshaydi? Dunyo yasatilgan kelinchakka o'xshaydi. Ko'zlar unga termulgan, qalblar esa mushtoqdir. Yasatilmiş kelinchakka kimlar oshiq? Shubhasiz nafs oshiqdir. Bu kelinchak oshiqlarning barchasini halok etadi. Hayotdagi tiriklar o'liklardan, keyingilari oldingilardan ibrat olmayaptilar. Uch xususni unutmaslik kerak. Dunyoning o'tkinchi ekanini, ne'matlarning ham o'tkinchi ekanini, muqarrar o'limning haq ekanini. Abduqayyum bu gaplar ta'sir qildimi, maqbul bo'ldimi degan savol nazari bilan Omonullohga tikilib qaradi. Uning gaplariga mos ravishda nazari ham o'tkir edi. Omonulloh unga tik qaray olmadi. Yaxshi gaplarni aytgan ekan. Lekin Abduqayyum kulimsiradi. Hozir bu gaplarni eshitishga fursatingiz yo'q. Ko'nglimni og'ritmaslik uchun indamay tinglayapsiz. Balki menga rahmingiz kelayotgandir. Sizdan iltimos, rahmingiz kelmasin. Men o'zimning shu taqdirimdan ham roziman. Har holda ko'ryapman, eshityapman, gaplashyapman. Axir ko'rmaydigan, eshitmaydigan, tili aylanmaydiganlar ham ko'p-ku. To'g'rimi? Tan olaman. Biroz ezmaroqman, lekin laqma emasman. So'rang, so'rayvering. O'sha kunimi, oldinmi yo keyinmi Samandar Ochilov kelmadimi? Keldilar. O'sha kunning o'zida bir ko'rindilar. Novotrang Volgada keldilar. Shoshib-tushib, shoshilib yo'lga kirdilar. Mashinada bitta harbiy odam ham bor edi. Pagoni yo'q, polkovnik. Ular ham shoshib turishgan ekan. Buni qayerdan bildingiz? Haydovchi 3 marta signal berdi. 3-uncisida polkovnik eshikni ochib pastga tushdi. Ochilov taxminan qancha vaqt qolib ketdi? Taxminan yarim soatcha. Boltayeva bilan Ibrohimov bu paytda uyda bo'lganlar, shundaymi? Shundayga o'xshab qoldi. Ochilov shoshib kirgan. Qaytishda-chi? Qanaqa ahvolda qaytdi? Kiyim boshlarida o'zgarish bormidi? Kiyimlarida o'zgarish sezmadim, lekin sekin-sekin yurib chiqdilar. Qo'llarida diplomat bor edi. Polkovnik bir nima devdi. Unga javob qaytarmasdan indamay mashinaga o'tirdilar. Mashina yurishidan oldin derazalarga bir qarab oldilar. Lekin siz bundan darrov bir xulosa chiqarmang. Abduqayyumning keyingi gapi Omonullohga malol keldi. Qimmatli maslahatingiz uchun rahmat, uka deb piching qilmoqchi edi, tishi zirqirab gapirtirmay qo'ydi. Mehmonning avtoburushganini ko'rgan Abduqayyum chegaradan chiqqanini fahmlab uzr so'radi. Gaplarimdan xafa bo'lmang, aka. Mantiqan olib qaralsa, er qotil degan xulosa kelib chiqadi. Lekin bunaqa olim odamlarda rashk kuchli bo'lmaydi. Ular odam o'ldira olishmaydi. Nari borsa bir shapaloq urib to'nni yelkaga tashlab chiqib ketishadi. Abduqayyumning gaplarida jon bo'lsa ham Omonullohga malol keldi. Bir yigitchaning yoshi ulug' odam kabi fikr yuritishi, unga aql o'rgatishi biroz g'ashini keltirdi. Abduqayyumning to'g'li tilga kirgandan beri o'z tengdoshlari bilan o'ynab kula olmay, yotgan yerida faqat kattalar bilan suhbatlashishi oqibatida shunday sergap, shunday maslahatgo'y bo'lib qolganining fahmiga yetmadi. Bu xonadonga kirib Abduqayyum bilan suhbatlashgan har bir odam istasa-istamasa uning ko'ngliga qarashga majbur bo'lar edi. Omonulloh garchi g'ash kelgan bo'lsa-da, bu yozilmagan qoidaga beixtiyor bo'ysundi. O'zini kulimsirashga majbur etib, "Sizdan xafa bo'lgan o'g'ri" deb hazil qildi. So'ng jag'ini ushlab izoh berdi.
tishim og'riyapti. Tishingiz og'risa, doktorga bormang. Men sizga davolashning osongina yo'lini o'rgataman. Tish nimaga og'riydi? Sovuq tekkani uchun. Sovuqni qanday haydaysiz? Bitta piyolani olib, ichiga yog' surasiz-da, so'ng qizdirasiz. Hozirgina yigitchaning o'ta dono ekanligidan g'ashlana boshlagan odam endi bu gaplarni jon quloqi bilan eshitdi. Maslahat so'ngiga yetguniga qadar nima maqsadda bu yerga kirganini unutdi. Yigitchaning maslahati bu safar moydekkina yoqdi. Afsuski, hozirgi tashvish bilan yaqin soatlarda uyiga bora olmaydi. Kechasi ham borish nasib etadimi yo yo'qmi, xudo biladi. İşten xoli bo'lganida hoziroq borib shu yigitcha aytganday piyolani qizdirib, chap quloqini qo'yib yotarmidi, og'riq qaytib ko'zlari moshdek ochilarmidi. Omonulla maslahatlar uchun rahmat aytib o'rnidan turdi. Telefoningizni ayting, qo'lim tuzalsa qo'ng'iroq qilaman. Balki yangi gaplar esimga tushib qolar. Omonulla yon daftarchaga telefon raqamlarini yozayotganida Abduqayyum yana donoligini boshladi. Amerikada shunaqa jinoyat yuz bersa, qotilni topgan odamga yoki xabar bergan odamga shuncha ming dollar mukofot deb televizorlarda e'lon qilinadi. Shuning uchun ularda jinoyatchi tez topiladi. Xuddi Amerikada yashaydigan odamday gapiradi-ya, deb o'yladi Omonulla. Abduqayyum esa davom etdi. Sizlar esa hammasini tep-tekinga bajarmoqchi bo'lasizlar. Shuning uchun odamlar sizlardan qochadi. Ish yolg'iz o'zlaringizga qolib ketadi. Bunaqa ishda sizga nisbatan guvohlarga qiyin. Guvoh jonini garovga qo'yib aytadi, aytadigan gaplarini. Yo, noto'g'rimi? To'g'ri, dedi Omonulla daftarchasidan sahifani yirtib olib unga uzatar ekan. Mana shu ishni yumaloq yostiq qilaylik, keyin ikkalamiz Amerika politsiyasiga borib ishlaymiz. Topganimiz o'rtada, kelishdikmi? Bunaqa gapni eshitib Abduqayyum kulib yubordi. Uning kulgisi yosh bolaning kulgisiday jarangdor va samimiy edi. Omonulla bu xonadondan dastlabki gumoniga quvvat olgan holda chiqdi. Qotil qizning otasi bo'lishi ham mumkin degan yana bir gumoni olinajak ma'lumotlardan so'ng haqiqatga yaqinlashganday bo'ladi. Bugun esa qora ro'yxatga birinchi bo'lib Nafisaning eri Samandar Ochilov yozildi. Odatda biron ayol qoqilib tushib jon bersa ham eri urib o'ldirgandir deb gumon qilinadi. Shunday ekan, Samandarning gumon o'qiga nishon bo'lmog'i tabiiy hol. Agar tibbiy ekspert qotillik 2 yoki 4 emas, aynan 3 kun oldin yuz bergan deb tasdiqlasa, unda Samandarning boshiga balo toshlari yog'ilishi tayin. Qonli girdob. Abduqayyum yanglishmadi. Samandar o'sha kuni uyiga kelgandi. Aslida uning uyiga kelish niyati yo'q edi. Rejasi bo'yicha Nafisa ta'tilga chiqmoqchi, u esa vertolyotni shaharga jo'natmoqchi lozim edi. Odam yetib kelishi mushkul bo'lgan, ammo tabiatning mavjud go'zalliklarini o'zida mujassam etgan bu darada Nafisa uzog'i bilan bir hafta chidab yashay olardi. Cho'lda o'sgan bu juvonni go'zal manzaralar ham, tongda bulbullarning sayrashi ham, pokiza buloq suvlari ham maftun qila olmasdi. Bir necha olim va xizmatkorlardan iborat bu shaharchaga dastlab kelganida yoq zindonning o'zi-ku bu yer deb baho bergan. 3 kunga arang chidagan edi. Samandarning birinchi xotini ham toqqa toqat qila olmasdi. U chodir atrofida o'rmalab yurgan ilonni ko'rganida yoq chinqirab olamni buzgan, shu bu yoqqa qadam bosmay qo'ygan edi. Samandar Nafisada ham birinchi xotinining qiliqlardan bor ekanligini sezib g'ashlandi-yu, keyin o'z ishlari bilan andarmon bo'lib e'tibor bermay qo'ydi. Tursunali qamalgach Nafisa bir necha hafta garangsib yurdi, hatto eriga qaramay ham qo'ydi. Samandar juda yaxshi ko'rar ekan-da deb o'yladi-yu, ammo xayoliga kelgan gaplarni tiliga chiqarmadi. Aksar odamlar tish faqat ovqat chaynash uchun mavjuddir deb hisoblaydilar. Samandarning tishlari esa ikkinchi vazifasini, tilga qo'riqchilik yumushini ham bajaradi. Uning tili bekordan bekorga tish xatlamaydi. Samandarning fe'lini yaxshi bilgan kishi bu malla odamning tashqariga sochilmay ichiga yutilgan dardlari sarg'aytirib yuborgan degan xulosaga keluvi tayin edi. Samandar indamay qo'ya qolgani bilan qaynotasi jim turmadi. Qizi Nafisani obdon siquvga oldi. Otasining gaplari ta'sir qildimi yoki sog'inch dardi qarib kuchdan qoldimi, har holda Nafisaning erga bo'lgan munosabati yaxshi tomonga o'zgardi. Ikkovlari chinakam er-xotin martabasiga yetishganday edilar. Samandar uchun kutilmaganda Nafisa bu yerga kelish ixtiyorini bildirib, sog'inganini ma'lum qildi.
Ertalab nonushtada Samandar vertolyot uchuvchisiga tayyorlan, shaharga tushib yangangni olib kelasan deb tayinladi. Vertolyot uchishga ulgurmay uning o'zini markaz chaqirtirdi. Buyruq qisqa, ayni choqda tushunarsiz edi. So'nggi ma'lumotlar masalasida tezda Moskvaga yetib keling. Vertolyot harbiy aerodromdagi o'z maydonchasiga qo'ngach, Novotrang Volga yonida turgan polkovnik uni qarshilab o'zini tanishtirdi-da, "Sizni kuzatib borish menga topshirilgan" deb vazifasini bayon qildi. So'ng markazda nima qiziqtirayotganini aytdi. "Men uyga kirib chiqishim kerak, ba'zi hisob-kitoblarim uyda", dedi Samandar. Polkovnik avvalga norozi bo'ldi. Samandar bu qog'ozlarsiz Moskvaga borish foydasiz ekanini aytgach, noiloj ko'ndi. Samandar uyga kirdi-yu nima uchun kelganini unutdi. Abduqayum yanglishmagan edi. Yarim soatcha qolib ketdi. To'g'ri, buning orasida tashqariga bir chiqdi. O'sha onda qo'shni ayolga yo'liqdi. Zinadan pastga tushayotib, nima uchun kelganini esladi-da, iziga qaytdi. Uning bu harakatini kuzatgan qo'shni ayol jinni-pinni bo'lib qolganmi yo mastmi deb o'yladi. Zirak nigohi bu telbaning panjalari qon ekanini ham ilg'adi. Bir balo bo'ldi, dedi-yu o'zini tezda ichkariga oldi. Samandar uyiga qaytib, garangsigan bir ahvolda xonasiga kirdi-da, Po'lat javondan kerakli qog'ozlarni oldi. Qo'lidagi qon yuqini yuvib tashlash xayoliga ham kelmadi. Faqat mashinaga o'tirganida polkovnik qo'lingizga nima qildi deb so'ragach, panjalarga qarab ajablandi. Beixtiyor ravishda shisha tilib ketdi dedi. Yaxshiki polkovnik qanaqa shisha, qanday tarzda deb ezmalanmadi. Buning o'rniga haydovchidan aptechkang bormi deb so'radi. Rad javobini olgach, cho'ntagidan rumolcha chiqarib Samandarga uzatdi-da, "Bog'lab oling, samolyotda aptechka bo'lishi kerak", dedi. Samandar rumolchani qon tekkan panjalari ustiga tashlab, holsizlanayotganini his qildi. Ko'ngli aynidi. O'rindiqqa suyanib ko'zlarini yumdi. Ko'z oldini qoplagan qora parda birdan qizil rang oldi. Samandar go'yo qon girdobida qolganday bo'ldi. Bu qon girdobi orasidan behisob qonli panjalar ko'tarilib uni bo'g'a boshladi. Nafasi qaytib baqirib yuboray dedi. Shoshilib ko'zlarini ochdi. Uchoqqa chiqqunlaricha ko'ngli behuzur bo'lib ancha toqatsizlandi. Uchoq o'rnidan qo'zg'olmay turib, polkovnik ensiz doka dori ko'tarib kelib, "Yaringizni bog'lab qo'yay", dedi. Garang bo'lib o'tirgan Samandar qanaqa yara deb yuborishiga sal qoldi. Yaxshiki, qo'lini shisha tilib yuborgani esiga tushdi. "O'zim yuvib bog'layman", deb doka dorini olib, hojatxonaga o'tdi. Qo'lini yuvdi. Uchoq chayqala boshlagach, o'zini tutolmay qayt qildi. So'ng yuzlarini yuvib ko'zguga qaradi. Ko'zguda uning aksi emas, Nafisaning "Gunohim nima?" deb baqraygan ko'zlarini ko'rib qo'rqib ketdi. Beixtiyor orqasiga tisarildi. Ko'zgudagi baqraygan nigoh yo'qolib, o'zining aksi ko'rindi. Malla rangi oqarib, o'lik tusini olganday tuyuldi o'ziga. Yuzlariga asta shapatiladi. So'ng panjasini doka bilan betartib ravishda bog'lab joyiga qaytdi. Polkovnik uning bog'langan qo'liga ajablanib qaradi-yu, "Adashdim shekilli" deb o'ylab indamadi. Yo'q, polkovnik yanglishmagandi. Samandar uydan chiqib kelganda uning o'ng panjasi qon edi. Hozir esa chap qo'lini bog'lab olgandi. Samandar polkovnik gapga tutmasin degan maqsadda o'zini ish bilan band qilib ko'rsatish uchun qog'ozlarni varaqladi. Biroz vaqt o'tgach, ish bilan band ekanini ham unutib, ko'zlari bir nuqtada qotdi. Askar yigit yaqinlashib qahva uzatganini ham sezmadi. Polkovnik uning bilagiga qo'lini astalik bilan qo'yib, "O'rtoq bosh konstruktor", dedi. Samandar yengil seskanib unga qaradi. "Qahva iching, yengil tortasiz", dedi polkovnik kulimsirab. "Yengil tortasiz", deb ajablandi Samandar. Bir nimani sezdimi bu odam? "O'zimni tutib olishim kerak. Uyda hech nima bo'lgani yo'q, hech nima. Bu tush edi. Vahimali tush." Qahva xo'planib shu tarzda o'zini o'zi ovutib, tush ko'rayotganiga ishontirmoqchi bo'ldi. "Qondan qo'rqar ekansiz", dedi polkovnik kulimsirab. "Yo'g'i", dedi Samandar ayboshkor bo'lgan boladay. "Ha, rangingiz aytib turibdi. Siz xijolat bo'lmang. Ayrim odamlar shunaqa bo'lishadi. Qonga ko'zi tushishi bilan hushidan ketib qoladiganlar ham bor. Ko'nglingiz ayniganini mashinada yo'q sezgan edim. Tag'in ham chidadingiz." Samandar bu lutfni qabul qilganday o'zini zo'rlab kulimsiradi.
Biroz dam oling, o'tib ketadi, dedi polkovnik mehribonlik bilan. O'tib ketadi? Qani edi o'tib ketsa? O'tib ketadigan manzara emas bu, deb o'yladi Samandar. Polkovnikning taklifi unga ma'qul keldi. Bekorchi suhbatdan qochishning yaxshi yo'li dam olish. U qahvani ichib bo'lgach, suyanchiqni tushirdi-da, yotib ko'zlarini yumdi. Samandar shu bo'yi to uchoq Moskva yaqinidagi harbiy aerodromga qo'nguniga qadar qaddini ko'tarmadi. Polkovnik taomga taklif qilganida ko'zlarini yarim ochib, yo'q ishorasini qilib bosh chayqab qo'ya qoldi. Ko'zlarini yumib yotgani bilan uxlamadi. Aslida bu holda yotish ham uning uchun azob edi. Biroq polkovnik bilan suhbatlashgandan ko'ra shu alfozda azob chekish ma'qulroq tuyuldi. U ikki to'lqin iskanjasida edi. Biri qon tusida, uydagi dahshat manzarasi, ikkinchisi bir necha soatdan so'ng bo'lajak suhbatlar. Samandar birinchi to'lqinni yengishga, Nafisaning baqraygan ko'zlarini haydashga, girdobdan ko'tarilayotgan qonli panjalarini nari surishga intildi. Bir necha muddat bunga erishganday ham bo'ldi. Biroq nari ketgan manzaralar yana shiddat bilan o'z o'rniga qaytaverdi. Samandar turli tashvishlar nahrida bearmon suzgan, ammo bu kabi kuchli to'lqinlarga bandi bo'lmagan edi. Yaratganiga bandi bo'lolmaganlarning ajri balki shudir, tashvishu alamlarga bandi bo'lishdir. U keyingi ma'lumotlarga kattalarning ishonishlari qiyin, balki siyosiy tuz ham berilar degan taxminni diliga tugib yurgan edi. Uning kashfiyotiga asoslangan qurilmalar dunyodagi yadro poligonlarining har biridagi eng kuchsiz sinovni ham aniqlab bilib berishi mumkin edi. Ammo 12 kun avval kutilmagan holat yuz berdi. Qurilma zaminning kuchsiz tebranganini xabar qildi. Zaminning tebranishi yangilik emas. Ammo tebranish markazi sira kutilmagan yerda edi. Ulardagi xarita bo'yicha bu joyda yadro poligoni yo'q edi. Samandar hisob-kitoblarni qayta-qayta tekshirdi, solishtirdi. Raqamlar baribir o'jarlik bilan aynan o'sha joyni ko'rsatib turaverdi. Samandar ma'lumotlarni bir kun kechikib yubordi. Markaz tanbih berar deb o'ylayotgan edi. Shoshqich chaqiriluvi u uchun kutilmagan bo'ldi. Ayniqsa uydagi voqea. Uchoq yerga qo'nib belgilangan maydonchada to'xtagach, Samandar qaddini ko'tardi. U go'yo uchoqda uchmadi, balki tanklar zanjiri ostida ezg'ilandi. Uchoq uni uydagi voqeadan uzib olib, necha ming chaqirim nariga olib kelgani bilan xayoliga bog'langan tashvish iplarini uza olmagan edi. Uchoq zinapoyasida ularni ikki qora Volga kutib turardi. Polkovnik hamkasbi bilan salomlashib, vazifa ado etilganini ma'lum qilgach, Samandar mashinaga o'tirdi. Vazifasini bajargan polkovnikka alohida buyruq bo'lgunicha kutinglar deyilgach, mashinalar o'rnidan qo'zg'oldi. Samandar Moskva ko'chalarini yaxshi bilardi. Shu bois mudofa vazirligi joylashgan ko'chaga burilishmaganidan ajablandi-da, "Qayerga ketyapmiz?" deb so'radi. Uni polkovnikdan qabul qilib olgan odam bamayil xotirlik bilan, "Kremlga," dedi. "Kimning oldiga?" deb so'radi Samandar. "Sizni o'rtoq Baygilding kutyapti." Bazarovchi? Viktor Bazarovich ham o'sha yerda. Bazarov deganlari vazirlik huzuridagi markaz boshlig'i edi. Odatda Samandar asosan shu odamga yo'liqardi. Baygildinning huzuriga kamdan-kam hollardagina borishardi. Samandar bu safar to'g'ri o'sha yerga borilayotganidan masalaning jiddiy ekanini angladi. Bir jihatdan Baygildinga ro'para bo'lishi yaxshi. Farosatli odam, Bazarovga o'xshab, xuda behudaga so'kinib baqiravermaydi. Har holda unda harbiylikka nisbatan olimligi ustun turadi. Kremlda to'g'ri Baygildinga ro'para bo'lmadi. Baribir avval Bazarovga yo'liqdi. "Sen nima qilib qo'yding, bilasanmi?" dedi u sovuqqina salomlashib. "Nima qilibman?" dedi Samandar ham sovuqroq ohangda. "Bugun razvedka oyoqqa turgan. Agar ma'lumoting isbotlanmasa, bilasanmi nima bo'ladi?" "Bilaman, ishlarimning oyog'i osmondan bo'ladi. Faqat ishlaring emas, o'zing ham. Faqat o'zing emas, men ham. Shunaqa xatar bor ekan, ma'lumotni bularga ko'rsatmang edi. Sen shunaqa vaqillayverasan. Rost bo'lsa-chi? Unda yana bir balo. Qayoqqa qarayapsanlar?" deb uchirib yuborishadi. "Nima bo'lsa bo'ldi, tavakkal. Yur." Baygildin u qadar vahima qilmadi. Ma'lumotnoma hisob-kitoblar xulosasi bilan tanishgan bo'lsa-da, Samandarning tushuntirishlarini diqqat bilan tingladi. "Ilmiy ekspertiza xulosalaringizni to'g'ri ekanini tasdiqladi.
Lekin hozircha uzil kesil to'xtamga kela olmaymiz. Hozir orbital stansiyadagilarga ham topshiriq berilgan. Samandar Ochilovich, siz 3-4 kun Moskvada dam oling. Siz bilan Vasiliy Ignatievich ham ko'rishmoqchilar. Qurilmalaringizni Hindi qushga ham o'rnatsak-chi, nima deysiz? Afg'onistongami? Ha, shartmi? Hozirgi joyi ham yetarli. Qurilma sezgirligini yana ham oshirish mumkin. Qanday qilib? Samandar uydan olib chiqqan qog'ozlar taxlamini unga uzatdi. Hammasi hisob-kitob qilingan. Hindi qushda yangisini qurgandan ko'ra sezgirlik oshirilsa 100 baravar arzon tushsa kerak. Sen bularni menga aytmovding, dedi Bazarov norozi ohangda. To'ppa-to'g'ri bu yerga boshlab kelishlarini bilmabman. Aslida sizga ko'rsataman deb o'ylovdim. Siz baribir o'rtoq Baygildinga berardingiz. Bu hisobingiz ham to'g'ri, dedi Baygildin jilmayib. So'ng qog'oz yuzidagi qizil dog'ga ko'zi tushib, Samandarning bog'loqliq qo'liga qaradi. Qo'lga nima qildi? Ha, shunchaki shisha tilib ketdi, dedi Samandar o'zini xotirjam tutishga intilib. Baygildin ularni uzoq ushlab o'tirmadi. Samandarni shahar chetidagi xos mehmonxonaga kuzatib qo'yishdi. Xonaga kirib birinchi ko'rgani Hindi qush xaritasi bo'ldi. Maqsadlari jiddiyga o'xshaydi, deb o'yladi. Agar Afg'onistonga ham o'rnatilsa, yangi o'ta sezgir qurilmaga hojat qolmaydi. Yo'lni to'sishadi. Shu fikr xayolga kelib battar bo'g'ildi. Muzjavonni ochdi. Baxtiga aroq bor ekan. Katta qadahga quyib, sahroda yo'l yurib chanqagan odam kabi yutoqib ichdi. Bittaga qanoat qilmasdan ikkinchisini ham to'ldirib ichgach, dasturxon ustidagi olmalardan birini olib, qarsillatib tishladi. Nazarida aroqning quvvati ojizday tuyulib, yana 2 marta ichdi-yu shisha beliga yopishtirilgan yorliqqa qaradi. Aroqning 40 daraja ekanini o'qib, ajablanganicha bosh chayqadi. Eshikda qilib askar yigit ko'rindi-da, "Yemakxonaga chiqasizmi yo ovqatingizni shu yerga olib kelaymi?" deb so'radi. Samandar och bo'lsa-da, ovqat yegisi yo'q edi. Avvalga kerakmas deb rad etdi. So'ng yigitni chaqirib, shu yerga olib kel deb buyurdi. Aroq ta'sir qilib badani qizidi, boshi aylandi. Bog'langan panjasiga qarab qo'jindida dokani yechib tashladi. O'zicha bir nimadir deb g'udranib, hammomga kirdi. Yuvinib chiqqanida xonani ovqatning yoqimli isi tutgan edi. Shishani bo'shatgunicha 4-5 cho'qim ovqat yeya oldi xolos. Tomog'idan boshqa hech narsa o'tmadi. Yana bir shisha piva ichgach, to'shakka ham yetib bora olmay, gilam ustiga cho'zildi. Nafisa ko'zlarini yarim yumganicha to'shakda ayshini surardi. Samandarning kirib kelganiga na u, na da xushtori e'tibor berdi. Samandar hayvon, buzuq deb baqirmoqchi bo'ldi, ammo ovozi chiqmadi. So'ng oshxonadan bolta olib chiqib, ularni chopaverdi. So'ng dahshatga tushdi. Bolta ularni qiyma-qiyma qilib tashlagan bo'lsa-da, tanada bir tomchi qon ham ko'rinmadi. So'ng qiymalangan tana bus-butun holga kelib, qadlari ko'tarildi. "Ey nodon!" deb unga qarab kuldilar, kulaverdilar. So'ng Samandar ularga pichoq bilan tashlandi. Ular qochdilar, qochaverdilar. Samandar g'azabga kelib pichoqni otdi. Pichoq kinodagi mergan qo'lidan otilganday to'g'ri borib Nafisaning chap ko'kragiga sanchildi. Nafisa yiqildi. O'ldi. Chinakamiga o'ldi. Ana, ko'kragidan qon sizib chiqyapti. Qon, issiq qon. Ko'zlari esa baqrayib qoldi. Gunohim nima edi deb so'rayotganga o'xshadi. Samandar qo'rqib ketdi. Nafis, seni o'ldirmoqchi emasdim. Tursunali bilan birgaligingni bilganimda ham kechirgan edim. Bu safar ham kechirardim. O'lma Nafis. Shunday deb turganida xushdor kelib boshiga to'qmoq bilan urdi. Uraverdi. To'qmoq har urilganida jaranglab aks sado taratdi, tarataverdi. Nafasi esa bo'g'ildi. Bo'g'laverdi. To uyqudan uyg'onguniga qadar shu tush asoratida azob chekdi. Qo'rquvdan uyg'ondimi yo eshikning taqillaganidan uyg'ondimi farqlay olmadi. Har holda eshikning taqillashi boshiga urilgan to'qmoq jarangiga monand edi. Boshiga urilgan to'qmoq tushida kechgan bo'lsa-da, gardani luqqillab og'rirdi.
Avvalgi qimirlash u yoqda tursin, ha kim deyishga ham majoli yetmadi. Aniqrog'i qayerda nima uchun yotganini idrok qila olmadi. Biroz garangsib yotgach, nonushtadan keyin bo'lib o'tgan voqealarni xira tarzda bo'lsa-da esladi. Shundan so'ng ko'zlarini arang ochdi. Eshik yana taqillagach, "Hozir" deb ovoz berdi-da, inqillab o'rnidan turdi. Uy xuddi osma ko'prikday u yon bu yon tebranganday bo'lib chayqaldi. Gandiraklab borib eshikni ochdi. Yengsiz ich ko'ylakda turgan gavdali odam uni ko'rib jilmaydi. "Xayriyat, bu kimsasiz orolda bittagina insofli tirik odam bor ekan", dedi u. "Hamma xonalarni birma-bir taqillatib chiqdim. Tirik odam yo'qmi bilmayman. Bo'lsa ham ochishmaydi. Qo'rqishadimi bilmayman. Men yolg'izlikni yomon ko'raman. Ichkim kelyapti. Qo'shni, nima men algashmanmiki, hadeb yolg'iz ichaversam. Ko'nglim shirin suhbatni istayapti. Siz menga sherik bo'la olmaysizmi?" U shunday deb qo'lidagi aroqni yuqori ko'tardi. Boshi aylanib, og'zi qurib, ko'ngli behuzur bo'layotgan Samandarga bu taklif ma'qul keldi. Garchi u chaqirilmagan mehmonga zid o'laroq yolg'izlikni yoqtirsa ham, hozir ulfat bilan ichkisi keldi. "Kiring", dedi u tsarilib. Mehmon ostona qatlab qo'l uzatdi-da o'zini tanitdi. "Medvedev, Sergey Lavrentyevich." Samandar marhamat qiling deb joy ko'rsatdi. Medvedevning shimi yonidagi qizil xoshiyani ko'rib, generallardan ekanda deb qo'ydi. Medvedev esa yozuv stoli ustidagi hindi qush xaritasiga ko'zi tushib, o'zimizdan ekan deb o'yladi. "Ismingiz nima qo'shni?" dedi Medvedev ikki qadahga aroq quyib. Kiyev universitetida, so'ng Moskvadagi aspiranturada o'qib yurganida Samandarni hamma Sasha deb chaqirardi. Shuni eslab u "Sasha" deyavering deb qo'ydi. "Sashok, salomatlik uchun. Men sendan xursandman. Bu yerdagi yagona tirik odam sen ekansan." Medvedev shunday deb tik turgan holida qadahni bir ko'tarishdayoq bo'shatdi. Samandar qadahni labiga yaqinlashtirganida aroqning hidi dimog'iga urilib seskandi. Ko'ngli battar aynidi. Mehmon qarab turgani uchun xijolat chekdi. Keyin chuqur nafas oldida bir zarb bilan ichib yubora qoldi. Dam o'tmay o'zini yengil his eta boshladi. Uchinchi qadahdan keyin esa picha o'ziga keldi. Bu yerga kirishdan avval ham bo'kib ichgan mehmonning gap xaltasi teshilib tinmay gapiraverdi. "Sashok, men harbiy odamman. Mening kasbim jang qilish. Qog'oz tutib idorada o'tiradiganlarga toqat qila olmayman. Rossiyani kim xarob qildi, bilasanmi? Ana o'sha burniga ko'zoynak qo'ndirib, qog'oz tutib o'tiradiganlar. Biz esa buyuk Rossiya shuhratiga shuhrat qo'shamiz. Bu bizning burchimiz." Medvedev yana qadahlarni to'ldirdi. "Buyuk Rossiyamiz uchun, uning shuhrati uchun." U shunday deb xitob qilgach, qadahni odati bo'yicha bir ko'tarishda bo'shatib, kaftiga "kuf" deb qo'ydi. Samandar endi ichishga qiynalmadi. Og'riqlar uni tark etgan, ammo quloqi shang'illab, mehmonning gaplarini durust idrok qila olmayotgan edi. Medvedev esa sukut rizolik alomati sanalganday, "gaplarim Sashokka ma'qul kelyapti" degan fikrda jo'shib so'zlayverdi. "Bu g'alamislar Rossiyaning o'rta sharqdagi siyosatini o'zgartirishmoqchi. Ochig'ini aytaymi, Mixail Mechenniyning ishlari menga yoqmayapti." Samandar Mixail Mechenniyning kim ekanini darrov anglamadi. Keyinroq fahmlab nimani tasdiq etayotganini o'zi ham tushunmay bosh irg'ab qo'ydi. "U bizning Germaniyani ikki qo'llab topshirdi. Germaniya uchun ruslar qancha qon to'kishgan bilasanmi? Endi esa Afg'onistonni bermoqchi. Garchakov janoblari 1877-yilda nima qilgan bilasanmi? Bilmaysan. Granvilni bilasanmi? U o'sha paytda Angliya tashqi ishlar ministri edi. Garchakov u bilan sulh tuzdi. Hozirgi Afg'onistonning shimoliy chegarasini o'sha ahmoq belgilagan. Nega ahmoq deyapsanmi? Shuning uchunki, yana bir zarb berilsa, Afg'oniston to'laligicha bizniki edi. Hech bo'lmasa yarmi bizniki bo'lardi. Bugun bekorga qon to'kib yurmasdik. Endi Mixail Mechenniy nima qilmoqchi, bilasanmi?" "Bilmayman dema, bilasan. Bu yerda bekorga o'tirganing yo'qdir. Meni ham shuning uchun chaqirtirishibdi. Bular Afg'onistonni topshirishmoqchi, qo'shinni qaytarishmoqchi. Bunga chidash mumkinmi?" "Yo'q. Sen chidasang chidayver, ammo men chiday olmayman. Axir u yerlar rus qoni evaziga olindi. Xalq tamoman qirib tashlansa ham
Afg'oniston qo'ldan bermaslik kerak. Afg'oniston Pokiston kaliti, Hindiston kaliti, Hind okeani yo'li. Hind qushchi. Bunday strategik qulay joy yana qayerda bor? Endi sen ayt, qaysi ahmoq kalitni o'z ixtiyori bilan beradi? U yana biroz asabiylashgan holda aroq quydi. Rossiya shuhratining so'nishiga sira yo'l qo'ymaymiz. Samandarning ko'zlariga qadaq avval 2ta, so'ng 3ta bo'lib ko'rindi. Keyin chirpirak bo'lib aylana boshladi. Rossiyaning shuhrati uchun ichishga qurbi yetmay, yoniga shilq etib yiqildi. O, Sashok, ichishni eplay olmas ekansan-ku. Medvedev shunday deb uni ikki qo'ltig'idan oldida sudrab borib karavatiga yotqizdi. Bo'pti, Sashok, omon bo'l. Biroz ko'nglim yozildi, ammo sen mening gaplarimni unut. Shunday deb yarimdan ozaygan shishani ko'tarib, biroz gandiraklagan holda xonadan chiqdi. Dam o'tmay qo'shni xona eshigi taqillay boshladi. U endi ertalabgacha birga ichishi mumkin bo'lgan tirik odam izlardi. Hamma yoqni bulg'ab tashlagan samandarni esa ertalab harbiylar shifoxonasiga olib ketishdi. Armon. Tish og'rig'ining davosi 11 deganlaridek, Omonulla o'zidagi qo'rquvni yengishga kuch topib, tish tabibiga kirdida bir necha daqiqada ko'zlari moshdek ochildi. Qorong'i dunyosi yorishdi. Avvalgi kuni e'tibor bermagan narsalar endi muhim bo'lib ko'rinaverdi. O'sha kuni Abduqayyumning uyidan chiqqach, daktiloskopist uni ichkari xonaga chaqirdida, po'lat sandiqdagi qonli dog'ni ko'rsatdi. Eshik tutqichlarida ham ayni shu iz. Omonulla po'lat sandiqni sinchiklab ko'zdan kechirdi. Ochishga urinilmagan, balki o'z kaliti bilan ochib yopilgandir. Kim ochib yopgan? Ochilovmi? Pullarni olib qochganmi? Omonullaning xayoliga kelgan birinchi fikr shu bo'ldi. Samandardan barmoq izlarini olib, qonli izlar bilan solishtirib ko'rilmagunicha aniq bir qarorga kela olmas edi. Shu sababli uning qayerdaligini aniqlash maqsadida ishxonasiga yo'l oldi. Telefondagi savol-javobdan so'ng uning kelishini kutishayotgan ekan. Tashqaridan qaraganda ko'rimsizgina bo'lgan 3 qavatli uy temir panjara bilan o'ralgan edi. Omonulla darvoza yonidagi qorovulxonadan nariga o'ta olmadi. Qorovulxona odatdagidan ko'ra kengroq, 3dan 2 qismi bel barobar taxta to'siq bilan ajratilgan edi. Odamlar o'tishi uchun mo'ljallangan yo'lak o'rtasiga xuddi metrodagi kabi ochilib yopiladigan to'siq qo'yilgan edi. Xuddi shu joyda to'xtagan Omonulloning guvohnomasini ko'rishdi. Avvaliga to'siq yonida turgan yigit harfma-harf o'qiyotganday tikildi, so'ng bir suratga, bir Omonulloga tikildi-da guvohnomani xona to'rida o'tirgan o'rta yosh tepakal kishiga olib borib berdi. Tepakal ko'zoynagini taqdi. Bu ham kamlik qilib tortmasdan toshoyna chiqarib, guvohnomani sinchiklab tekshirdi. Keyin o'ng tomondagi kompyuter tugmalarini bosib, 5-6 daqiqa davomida nigohini ekrandan olmay o'tirdi. Ekranda javob yozuvlar paydo bo'lganidan keyingina buyruq ohangida o'ting deb qo'ydi. Omonulla avval hovliga, keyin 3 qavatli binoga o'tsam kerak degan fikrda qayoqqa boramiz deb so'radi. Yigit unga javoban jilmayib qo'ydi-da, to'siqni ochib, bu yoqqa deb tepakal tomonga ishora qildi. Omonulla ichkariga o'tib, tepakalning ro'parasidagi stulga o'tirdi. "Ochilovda nima ishingiz bor?" deb so'radi tepakal unga qattiq tikilib. "Undan so'rab bilib oladigan gaplarim bor." "Qanaqa gap? Siz bilishingiz shartmi?" "Shart." Aytaylik, bir jinoyatga oid gaplar bo'lishi mumkin. Qanaqa jinoyat? Buni ham bilishingiz shartmi? Ochilovga tegishli bo'lsa shart. Uning xotini o'ldirilgan. Qachon? Taxminan 3 kun avval. Ochilov bir oydan beri safarda. Qayerda? Kerakli joyda. Uni ko'rishim shart. Kelganida ko'raverasiz. Qachon keladi? Kerak bo'lganida keladi. Aniqrog'ini hech kim bilmaydimi? Ochilov bilan ishingiz bo'lmasin. Jinoyat yuz berdimi? Jinoyatchini toping. Sizga maslahatim, bu tomonlarga boshqa kelmaganingiz ma'qul. Xotinining o'lganini xabar qilish kerakdir, murdani ko'mish kerakdir, dedi Omonulla biroz achchiqlanib. Xotinining hech kimi yo'q ekanmi deb so'radi tepagal pinagini buzmay. Otasi bor. Xotirjam bo'ling, otasi ko'maveradi. Eri ko'mishi shart emas. Birozdan so'ng choynak piyolani ko'tarib kelib, eriga choy quyib uzatdi. Dadasi iching. Xovringiz bosiladi. Iliq lafz bilan aytilgan bu gap ham toshboltaga malol keldi. Xovrim bosilsinmi?
Xovurim bosilishini istab qoldingmi? He, enangni. Es seni menga ro'para qilganda, deb turib, tuyqusdan piyolani otdi. Adolat choqqonlik bilan boshini egib qolmaganida piyola naq peshonasiga tegardi. Erining fe'lini yaxshi bilgan adolat, g'azab o'tining alanga olishiga yo'l qo'ymaslik maqsadida chaqqon o'rnidan turdi. Bunday holatda ko'p ayollar qochishga, berkinishga harakat qilishadi. Adolat esa o'zini tank ostiga tashlaydigan jasur askar kabi eriga yaqin kelib yelkasidan quchib oldi. "Voy dadasi, sizga nima bo'ldi? Sizni qaysi uyin kuygur xafa qildi?" deb ovuta boshladi. Adolatning makri amal qilib, toshbolta picha xovridan tushdi. Bo'g'ziga yig'i kelib, ko'zlari pirpiradi. "Ayting, ayta qoling, yengil tortasiz, nima bo'ldi?" "Nafis. Nafisni o'ldirib ketishibdi." Shunday deb yig'lashi lozim edi, ammo bo'g'ziga qadar kelgan yig'i zohirga chiqa olmadi. "O'ldiribdi? Qaysi uyin kuygur o'ldiribdi? Nima qasdi bor ekan?" Toshbolta bilmayman deb bosh chayqadi. Adolat bir zum jim qoldi. Keyin past ovozda, "Bir kunmas, bir kun shunday bo'lishini bilardim," dedi. "Nimani bilarding?" dedi Toshbolta sergak tortib. "Jahlingiz chiqmasin u. G'ar bo'l, o'g'ri bo'l, insof bilan bo'l deyishadi." "Nima?" Xotinining bu gapini eshitib Toshboltaning ko'zlari kosasidan chiqar darajada olaydi. "Nima deding, qanjiq? Hali mening qizim senga g'ar bo'ldimi?" Toshbolta shunday deb xotinini tirsagi bilan turtib yubordi. Adolat kutilmagan zarbdan yiqildi. Astoydil do'pposlashga xizlanib, o'rnidan turayotgan erining vajohatini ko'rib, kurash qurolini o'zgartirishi lozimligini angladi. Harbiylarda eng ma'qul mudofaa usuli hujumdir degan haqiqat bor. Adolat harbiy emas, bu qoidani bilmaydi. Ammo xalqda mavjud qo'rqqan oldin mush ko'tarar degan maqoldan xabardor bo'lgani sababli eridan avvalroq o'rnidan turib unga chekchaydi. "Ha? G'ar bo'lmay ko'rmadi? G'arligini bilmasmiding?" Avvalgi janjallarda adolat baqirib, sensiray boshlaganida Toshbolta "Sen it bilan teng kelamanmi?" deb chekinib qo'ya qolardi. Adolat bu safar ham shunday bo'lishiga umid qilib yanglishdi. Bu shunchaki er-xotinning urushi, doka ro'molning qurishi emas, o'rtada fojiali o'lim topgan farzandning ruhi bor edi. Toshbolta uning sensirashiga ham, baqirishiga ham parvo qilmay adolatni urib qoldi. Adolat "voydod" deganicha hovliga qochdi. Toshbolta uni quvlamoqchi bo'lganida oyog'i zinada toyib ketdi-yu, yonboshiga gursillab yiqildi. Chakkasi ayvon ustuniga urildi. Adolat bu holatni ko'rib avvaliga "ajab bo'lsin, battargina bo'ladi" deb o'yladi. So'ng erining qimirlamay qolganini ko'rib, "voy o'layin, voy dadasi" deb yugurganicha yaqinlashdi. Toshbolta ha deganda hushiga kelavermagach, "voy dod, erim o'lib qoldi, voy dod, shunqorimdan ayrilib qoldim" deb faryod ko'tardi. Uning ovozini eshitgan qo'shnilar chiqib, Toshboltani ko'tarib ayvonga yotqizishdi, vrach chaqirishdi. Vrach "shu yerda qimirlamay yotsinlar, qimirlatsanglar uzilishlari mumkin" dedi. "Tuzalib ketadilarmi axir?" deb so'radi Adolat. "Umid qilavering." Adolat bu javobni eshitib, "Doktor bo'lmay o'la, tuzatish qo'lingdan kelmasa nimaga umid qilaman?" deb ming'irladi. Ertasiga Toshboltaning xastaligidan xabar topgan oshnalari kelishdi. Yengil xurrak otib, harakatsiz yotgan do'stlariga achinib qarab o'tirishdi. "Yo'lda urinib qolgandir" deb xulosa chiqarishdi. Shunda Adolat, "Yo'l ham bir yo'r. Qizlarni o'ldirib ketishibdi. Shundan kuyib ketdilar" dedi. Oshnalar bu kutilmagan voqea xabardan ajablanib, "Qachon? Qayerda?" deb so'rashdi. Adolat aytishga ham ulgurmay, "Shunaqa bo'lib qoldilar" deb bezrayib o'tiraverdi. "Dafn etishibdimi?" degan savol ham javobsiz qoldi. Shunda ular, "Dafn etadigan bo'lsa, o'sha yerdan telpon qilib xabar berardi. 3 kun o'tirardi" degan to'xtamga kelishdi. Biroz jimlikdan so'ng oshnalardan biri, "Ha, unda borib mayitni olib kelish kerak. Dafn etish kerak" degan taklifni aytdi. Ayvonning bir chetida o'tirgan adolatga bu taklif ma'qul kelmadi. "Ko'madigan eri bor-ku?" deb tanbeh berdi. Oshnalar bu xotin oldida maslahatlashish ortiqchaligini bilib o'rinlaridan turishdi. Bu xonadondan chiqib to'g'ri samovarxonaga bordilar-da maslahatlarini davom ettirdilar. Oradan bir soat o'tmay 3 kishi shaharga yo'l oldi. Bir kishi Toshboltaning qishlog'iga, Nafisaning tog'alariga xabar berish uchun jo'nadi.
mayitni olib ketamiz deb kelgan 3 kishi kun bo'yi ovorayi sarson bo'ldilar. Maslahatni xom xatalab pishirib yo'lga chiqaverganlaridan afsuslandilar. Marhumaning uyini bilishmasa, nasabini bilishmasa, erining kimligini bilishmasa, bu katta shaharda ular sarson bo'lmay yana kim bo'lsin? Ular yo'lga chiqishganda o'likxonaga boramiz u, og'aynimiz Toshbolta kasal bo'lib qoldi. Qizining jasadini beringlar deymiz u, jasadni mashinaga yuklab Shomgacha yetib kelamiz. Bomdodga chiqaramiz deb mo'ljal qilishgan edi. Avtobusdan tushgach, bir taksini kira qilishib, bizlarni o'likxonaga boshlab boring uka, deyishdi. Qaysi biriga? Dedi taksichi. He, o'likxona ko'pmi bag'da? Deb ajablanishdi oshnalar. Katta kasalxonalarning har birida bordi, dedi taksichi. Ha unda eng kattasiga boshlang, deyishdi oshnalar. Kasalxonada qachon o'lgan, familiyasi nima degan savolga yerga qisish bilan javob berishdi. Ikkinchi joyga borishganda ham shu savolga duch kelishib, egasiz murdalar bo'lsa ko'rsating, deyishdi. Ko'rishdi ham. Uchinchi yerga borishganida qachonligini bilmaymiz u, ammo 1-2 kun ichida o'ldirib ketishgan shekilli, deyishdi. Ana shunda masala sal oydinlashib, kasalxonalardan axtarmanglar, o'ldirilgani aniq bo'lsa, boshqa yerga boringlar deb qayerga borish lozimligini tushuntirishdi. Bu yerda ham familiyasi degan savolni eshitib xunob bo'lishdi. "Hoy uka, tushunyapsizmi? Juvonni o'ldirib ketishgan", deyishdi. "Akaxonlar, yilda bitta juvonni o'ldirib ketishgan bo'lsa, gaplaringga tushunardim. 10tami, 15tami egasiz o'lik yotibdi." Oshnalardan biri tarang qilayotgan yigitning cho'ntagiga pul qistirgach, ichkari kirib Nafisani tanidi. "Shu juvon, o'rab bering uka, olib ketaylik", dedi. "Sizlar kimi bo'lasiz? Ruxsat oldilaringizmi?" degan savolga javob bo'lmagach, pul ham yordam bermadi. Uchovlari Shomga yaqin izlariga qaytishdi. Ertasiga yetib kelgan Nafisaning tog'asi bilan yana shaharga tushib, mayitni oldilar. Nafisaning tog'asi janoza qishlog'ida bo'lajagini aytgach, noiloch unga ergashdilar. Dafn marosimida kuyib yig'laguvchi bo'lmadi, faqat achindilar. Yosh ketdi, bechora. Otaga farzandining qabriga bir siqim tuproq tashlash nasib etmadi. Xudo hattoki shuni ham ko'p ko'rdi unga. Omonulla bu gaplardan bexabar bo'lgani uchun mayitning kechikib olib ketilishidan ajablangan edi. O'likxonadagilar bilan gaplashib, dastlab 3 notanish odamning, so'ng ertasiga marhumaning tog'asi kelganini bilgach, Toshbotaning qishlog'iga borish ehtiyoji tug'ildi. Uning nazarida bu holatda ham qandaydir sir yashirin edi. Omonulloni Depara ichki ishlar bo'limining vakili Toshbotda yashaydigan qishloqqa boshladi. Vakil hech bir lutfsiz, manzaratsiz eshikni ochib, hovliga kirib bordi. Omonullo esa unga ergashdi. Toshbolta ayvonda bir necha kun avval qo'shnilar yotqizib qo'ygan joydan jildirilmagan edi. Bemorning bosh tomonida o'tirgan oq do'ppili qariya Qur'ondan oyatlar o'qib, vaqti-vaqti bilan dam solib qo'yardi. Kir chayayotgan adolat hovliga bostirib kirgan notanish erkaklarni ko'rib, qo'llarini peshbandiga artganicha o'rnidan turdi-da, ularga ro'paro bo'ldi. "Biz militsiyadanmiz", dedi vakil. So'ng e'tiborsizlik bilan qo'shib qo'ydi. "Siz ishingizni qilavering. Domla o'qib bo'lgunicha kuta turamiz." "O'qimay o'la qolsin bu domla. Bir foydasi bo'lsa ekan", dedi adolat ming'irlab. Bu gaplar ming'irlab aytilgan bo'lsa-da, Omonullo eshitib ajablandi. "Bu xotinning esi joyidami o'zi?" deb o'ylab ayvonga yaqinlashdi. Oq do'ppli qariya unga bir qarab oldi-yu, o'qishini, dam solishini davom ettirdi. Toshbotaning ochiq ko'zlari shiftga qadalgan. Faqat dam solingan paytda behalovat tarzda nimanidir izlaganday alang-jalang bo'lib ketardi. Qariya faqat o'zi eshitadigan tarzda pichirlab duo o'qidi-da, bemorning yelkalari boshini uqalagach o'rnidan turdi. Omonullo bilan kilimlik ila so'rashdi. Shunda Omonullo qariya yuzida ajib pokizalik, ajib nurni ilg'adi. Adolat ayvonga yaqinlashib, sholchaning bir chetini ko'tardi-da, pul olib, "Mang ota", deb uzatdi. "Hojati yo'q, singlim", dedi oq do'ppli qariya. "Men Allohning roziligi uchun xolis xizmat qildim. Yaratgandan shifo tilang, ammo sergak turing. Umid yolg'iz Allohdan." Qariya shunday deb bir ikki qadam bostida to'xtab orqasiga qaradi. "Ha, darvoqa singlim, Xudo xayringizni bersin. Zinhor bazinhor o'qimay o'la qolsin bu domla demang. Gunohlardan o'zingizni asrang.
ajrni berguvchi yolg'iz Allohdir. Adolat bu tanbihdan uyalib qizarib o'tirmadi. Shuni ham eshitibdimi ya, deb qo'ya qoldi. Omonullo esa ming'irlab aytilgan bu gap qanday ma'lum bo'ldi, deb ajablandi. Oq do'ppli qariya chiqib ketgach, Omonullo ayvonga ko'tarilib bemor yoniga o'tirdi-da salom berdi. Ahvolni ko'rib turgan bo'lsa-da ko'ngil uchun. Salomatligingiz yaxshimi endi, deb so'radi. Toshbolta uni ko'rib tanidi. Ko'zlari bejo bo'ldi. Gapira olmaydi. Til ketgan, oyoq qo'l ham ketgan. Tirik o'likning o'zginasi, dedi Adolat. Bu qo'pollik Omonulloga malol keldi. Kechirasiz opa, siz bu kishiga kim bo'lasiz? Dedi dag'alroq ohangda. Xotiniman, dedi Adolat ayvon chetiga omonat o'tirib. Keyin izoh berdi. Ikkinchi xotiniman. O'zingiz kimsiz? Men shahar militsiyasidanman. Nafisa Boltayevaning ishi bilan shug'ullanyapman. Omonullo shunday deb guvohnomasini uzatdi. Adolat guvohnomani olib qiziqish bilan tikildi. O'zi nima bo'lgan? Qiz o'lgurni nimaga o'ldirishibdi? Dedi u guvohnomani egasiga uzatar ekan. Eringiz aytmadilarmi? Ayta olmadi. Shu zinadan yiqildi-yu shunaqa ado bo'ldi. O'lib o'lmaydi, jonlanib jonlanmaydi. Boshimga bitgan bir balo bo'ldi. Traktorchiligida yag'irlarni yuvaverib qo'lim qavargan edi. Endi iskirtlarni yuvish ham peshonamga yozilgan ekan. Peshonam sho'r bo'lmasa shunga tegarmidim. Shu savilga tegib men bir ro'shnolik ko'rmadim. Yotishini qarang. Bu yoqda 3ta qizi yetilib turibdi. Hali bittasining ham orzu havasini ko'rganim yo'q. Ayting, ayting, o'lib qolmasin. O'lsa butun yiqqan terganlarim sovuriladi. Hali ham dorilari hamyonni o'pirib ketyapti. Arzonroq dorilar bo'lsa ham go'rga edi. Doktor o'lgur nuqul qimmatini tanlab yozib beribdi. Omonullo xotinlarning turli toifasini ko'rgan, ammo bunaqasini endi uchratish edi. Qani gapiraversin-chi deb biroz qo'yib berdi, lekin uzoq toqat qila olmadi. Adolat shu aytayotganlarim bularga kerakmi deb fikr qilmay, tiliga kelganini qaytarmay gapiraverardi. Telba desa telbaga o'xshamasdi. Sog' desa sog'ga. G'ash kela boshlagan Omonullo uning gapini qoq belida shart bo'ldi. Eringiz traktorchimidilar? Traktorchi bo'lmay go'r bo'larmidi? Boshqa hunari yo'q. Irkutskga nima uchun borgan edilar? Traktor olib kelgan emasmi? Traktorga balo bormi? Ozgina meva-cheva olib ketuvdi. Tez-tez borib turarmidilar? Adolatning ahmoq ham, telba ham emasligi shu savoldan keyin aniq bilindi. U militsiya xodimi bekorga savol bermasligini anglab, tilini jilovladi. Biroz o'ylagan bo'lib. Bu yil birinchi borishi, dedi. O'tgan yillarichi? O'tgan yili ham bir marta borgan. Sheriklari bormidi? Bilmayman. Boltayevaning uyida ancha mol bor ekan. Sheriklarimniki dedilar. Irkutskdan olingan toza mollar ekan. Adolat eriga g'azabli nigohini bir qarab oldi-yu indamadi. Bu mollarni biz egalariga qaytarishimiz kerak. Egasi chiqmasa, davlat hisobiga o'tadi. Omonullo mo'ljalni nihoyatda aniq olgan edi. Adolat moldan ayrilishi mumkinligini his qilib, bir seskandi-yu Omonulloga yomon qarash qildi. Davlatga o'tadi? Nimaga o'tarkan? Egalariga qaytaraman deysizmi? Kim ekan egasi? Sheriklarida. Eringizning o'zlari menga shunday deganlar. Bekor aytibdi. Hech qanaqa sherik-perik yo'q. Mol hab-halol bizniki. Irkutskga qachon ketib, qachon keldilar? Ketganiga ancha bo'ldi, bir oydan oshdi. Kelishi shu avvalgi kuni keldi-yu shu baloga yo'liqa qoldi. Bizga ma'lum bo'lishicha bir hafta oldin kelganlar. Omonullo otasi o'ldirgan bo'lishi mumkin degan gumondan uzoqlashgan bo'lsa-da, yana bir qarmoq tashlab ko'rmoqda edi. Bir hafta oldin kelgan ekanmi? Qaysi go'rlarda yurgan ekan? Bu yerga kelmadilarmi? Kelsa bir qadam siljitmas edim. Nega? Uy joyga ham qarash kerakmi? Erkak o'lgur qaramasa kim qaraydi? Men xotin boshim bilan yugurayimmi? Siz ikkinchi xotiniman dedingiz. Birinchisi qayerda? Go'rda. Omonullo buni to'g'ri ma'noda aytyaptimi yo piching qilyaptimi fahmiga yeta olmay savol nazari bilan qaradi. Ha, nimaga qaraysiz? Go'rda dedim-ku, o'lganda. Qachon? Bilmayman. Qamoqdan chiqib kelgandan keyin tekkanman bu yer yutkurga. Aniq bilmayman-u, ammo xotinini urib o'ldirgan ekan. Shunaqa jinniligi bor. Menga ham tashlanib qolardi.
urib o'ldirgan. Qamalish sababi boshqacha-ku. Boshqa bo'lsa boshqadir. Men eshitganimni aytdim. Boltayeva bu yerga tez-tez kelib turarmidi? Kelardi. Lekin tez kelarmidi, yo'qmi, hisoblamaganman. Amonulloh portfelidan Sanjar Ibrohimovning suratini olib ko'rsatdi. Shu odam bilan kelganmi hech? Adolat suratga tikilib turib bosh chayqadi. Tanimadim. To'g'risini aytaymi? Bir ikki marta sariq moshak eri bilan kelgan edi. Keyin o'zi kelib ketib yurdi. O'sha savil qolgur er bilan birga yurishga uyalganda, u odamni ko'rgandirsiz? Qanday qilib ko'ngli tortib er qildi, hayronman. Undan ko'ra ersiz o'tgani 1000 marta yaxshi. Shunaqa deyman u, lekin bu shiltani o'sha taviyadan boshqasi olmas ham edi-da. Adolat shu gapni aytganidan keyin Toshbolta g'alati ovoz chiqarib ingradi. Omonulloh ovoz chiqishi bilan unga qaradi. Toshbolta kipriklarini pirpiratib, iltijo bilan boqardi. So'ng ko'zlarida yosh paydo bo'ldi. Xotinining gapi yoqmay bir nima demoqchi bo'lyapti, deb o'yladi Omonulloh. Keyin tinmay javrayotgan xotinning gapini bo'lib so'radi. Shilta deyishga biror asosingiz bormi? Voy, asosmi? Asos tiqilayotibdi. Bu qizilgurning oldingi direktorga o'ynash bo'lganini 7 yoshdan 70 yoshgacha hamma biladi. Endi yangi direktorning to'shagini obod qilyapti. Bu gapdan keyin ham Toshbolta ingradi. Nimaga g'inshiysiz? Dedi Adolat ovozini balandlatib. Boqqa borib kelganlaring yolg'onmi? G'ar bo'l, o'g'ri bo'l, insof bilan bo'lda. Boshingda ering bo'lgandan keyin o'tirmaysanmi uyingda? Adolatning og'zidan chiqqan keyingi gaplarni Omonulloh bozor yo'lida folingdan ochayimmi, molingdan ochayimmi deb o'tirguvchi lo'li xotinlardan eshitib, bulardan boshqa tuzukroq gap chiqmasligini bilgani uchun ham achchiqlanmagan edi. Ammo eri bu ahvolda yotgan ayoldan shu gapni eshitib g'azabi qo'zidi. Siz biron yerda ishlaysizmi? Deb so'radi davallik bilan. Ishlamay nima? Shunga boqimanda bo'lib o'tiramanmi? Maktabda ishlayman. Kim bo'lib? Farroshmi? Voy, nima deyapsiz? Men o'qituvchiman, oliy ma'lumotli o'qituvchiman. O'qituvchi? Maktabning ham, bolalarning ham sho'ri qurigan ekan unda. Omonulloh shunday deb o'rnidan turdi. Voy-voy, og'zingizga qarab gapiring, nima deyapsiz? Og'zingizdan chiqayotgan gaplarni qarang. Gaplarimga nima bo'pti? Voy, sen kimsan o'zing? Menga tanbeh beradigan. Sen borib o'zingni xotiningga qil dag'dag'angni, bildingmi? Sen 20 yil shunaqa traktorchi bilan yashachi, ko'raman ahvolingni. Xo'p, opa, tilingizni tiying. Bunaqa deyishga haqqingiz yo'q, dedi shu paytgacha jim turgan depara vakili. O'zing tiy tilingni. Qani, bir jo'nab qollaringchi, u qoralaring o'chsin-a. Omonulloh o'zini xotinning shallaqligiga e'tibor bermaganday tutib, ko'cha eshik tomon yurdi. Hovli o'rtasiga yetganda to'xtab, vakiliga topshiriq berdi. Leytenant, bu opangizni rayonga chaqirib so'roq qilasiz. Natijasini yozma ravishda yetkazasiz. Vakil bu topshiriqni popsa bilan berilganini anglab baland ovozda. Xo'p bo'ladi, o'rtoq kapitan, deb qo'ydi. Bu popsadan keyin sal pobiga pasayar deb o'ylashgan edi. Yo'q, aksi bo'lib chiqdi. Rayoningga desang, rayoningga boraman. Kerak bo'lsa, Moskovinga boraman. Meni qo'rqitmay qo'ya qol. Sen o'g'rini qo'rqit, banditni qo'rqit. Mening nimamni so'roq qilasan? O'g'lik qilibmanmi, g'arlik qilibmanmi? Omonulloh bu xotinga hatto shayton ham bas kela olmasligini anglab, qadamini tezlatgan edi, kutilmaganda adolat. To'xtang, ay to'xtang, deb qoldi. Hozirgina sensirab, qarg'ash darajasiga yetgan ayolning sissirashi, ovozining muloyimlashuvi g'alati edi. Shuning uchun ham vakil beixtiyor Ha, opa, tinchlikmi? Deb yubordi. Senda gapim yo'q, sen ketaver, dedi Adolat unga. Keyin Omonullohga yaqinlashib so'radi. Men mollarni olgani qachon boray? Qaysi mollarni? Dedi Omonulloh xuddi tushunmaganday. Voy, qaysi deganingiz nimasi? Er mol kelgan mollarchi? Mollar sizga berilmaydi, egasiga beriladi. Egasini ko'rib turibsiz-ku? Yaxshilab qarang, tuzating. Tuzalganlarda borib oladilar. Voy savil, voy savil. Adolat shunday deb qolaverdi. Ko'chaga chiqib mashinaga o'tirishgach Omonulloh uf tortdi. Agar shu odam o'lsa, to'g'ri jannatga boradi. Bu odam bilan savol-javob bo'lmaydi, dedi u. Nega? Deb so'radi vakil kulimsirab.
Omonullo bu xotinning shallaqligidan bezib, Fatima o'qib bergan satrlarni eslagan edi. Mirzo Bobur Husayn Boyqaroning katta xotini Beka Sulton begimni yoza turib, ko'p kach xulq edi deb, yaxshi kishining xonasidagi yomon xotin shu dunyoning o'zida yo'q, uning dozaxidir degan mazmundagi baytni yozgan ekan. Hozir shu bayt mazmuni yodiga kelib aytvordi shu gapni. Vakilning nega degan savoliga esa Boburdan misol keltirishni istamay, soddagina qilib bu xotin bilan yashagan erkak dozaq muddatini o'tab bo'lgan hisoblanadi, deb qo'ya qoldi. Ular bu uydan chiqib to'g'ri savxoz idorasiga bordilar. Yangi direktor Nafisa Boltayeva nima uchun kelgan edi degan savolga men rahbar bo'lganimdan beri uni ko'rganim yo'q, Tursunali akamga kelib turardi, deb javob berdi. Omonullo gapni har qancha chalg'itsa ham kelmagan, ko'rmaganman deb turib oldi. Omonullo xayrlashar mahallada yana kelamiz, uchrashamiz deganida ham u yana kelsangiz ham gapim shu, ko'rmadim dedi. Yangi direktor aldamadi. Nafisa kirganida u shaharda edi. Juvonning kelib ketganini bog' qorovulidan eshitib, "Eh, attang" deb afsuslangandi. Omonulloning savollaridan keyin yaxshi hamki u falokat kelganida yo'q ekanman deb shukr qildi. Luqma Tursunali boyligini qayerga yashirganini aniq aytgan bo'lsa ham Tengiz shoshilmadi. Qish o'tib bahor kelsa-da xazina haqida gap ochmasdan yuraverdi. Bu arada Tursunalining yarasi tuzaldi. Lager huzuridagi hibsxonada yotib, tergovchi so'roqlariga javob berdi. Tursunalining baxtiga tergovchi uni urmadi, qiynamadi-yu, oxir-oqibat o'zini himoya qilayotganida me'yorni oshirib yuborgani uchun yana qo'shib berishdi. Lager hibsxonasidan chiqqanida Tengiz uni yo'qlab dalda berdi. Umrim qamoqda chirir ekan deb afsuslanma. Agar aytganing rost chiqsa, seni yurtingdagi lagerga jo'natiraman. Muddating yarmidan o'tishi bilan erkinlikka chiqasan. Mening gapim gap. Tursunali bu gaplarga bir ishonib, bir ishonmay yurdi. Ishonmagani muddati yarimlagunicha kim boru, kim yo'q. Ayniqsa bu o'g'rilar olamida bugun bor odamning ertaga issiz ketishi hech gap emas. Bu Tengiz deganlari ham kerilib yurgani bilan zo'rog'iga duch kelsa iniga kirib ketishi aniq. Tengizning gapiga ishonganining sababi esa undan bo'lak hech kim dalda bermadi. Va'da yolg'on bo'lgan taqdirda ham har holda dalda edi. O'g'rilar bir so'zli deb eshitgan. Uning umidi shundan edi. Bahor yomg'iri ezib yog'ayotgan kunlarning birida Tursunali Tengizga duch kelib, "Topdilaringmi? Aldamabmanmi?" deb so'radi. Bu bilan va'dangni qachon bajarasan demoqchi edi. Tengiz uning maqsadini anglab, yuziga yengil shapat urib qo'ydi. Shoshilma, har ishning vaqt-soati bor. Topdinglarmi o'zi? Dedi Tursunali Tengizning javobidan qoniqmay. Shoshilma deyapman-ku. Cho'michga aytgan joyinga borishibdi. U yerda chindan ham yo'q ekan. Bolalarimga tegishmabdimi? Ha, ana aqling joyida ekan-ku. Bolalaringni endi esladingmi? Cho'michga yolg'onni aytayotganingda o'ylamovding. Borishsa, topisha olmasa, bolalarimni qiynashsa, xotiningni, qizlaringni zo'rlashlari ham mumkin edi-ya. Sen bizdan qarzdorsan. Biznikilar bo'lishmaganda qizlaring juvon holida erga tegardi. Nomussizlik sizlarda ham azob, a? Men oilangni himoya qilaman deb va'da berganmanmi? Demak, shunday bo'ladi. Tengiz shunday deb uning yuziga yana yengil shapat urdida yo'lida davom etdi. Tengizning nomussizlik sizlarda azoba deb qo'yishi Tursunalini tashvishga soldi. Xotiningni, qizlaringni zo'rlashlari mumkin edi degani esa badanini muzlatib yubordi. Shu paytgacha norasida qizlarimni birov zo'rlashi mumkin degan gap xayoliga kelmagan edi. Tengizning gapidan so'ng esa shu dahshat sodir bo'lgandek bir necha kungacha ezilib yurdi. Davroni kelgan paytlarda, ayishini surgan kezlarida shular ham birovning qizi-ku deb o'ylamagan edi. Hatto Nafisaning nomusiga ega chiqqanida ham buning taqdiri nima bo'ladi deb fikr qilmagan edi. Alhol Tengizning gaplaridan keyin ham bularni o'ylamadi. U faqat o'z qizlarining taqdiridan tashvishda edi. Tengiz uning yuziga yengil shapati urib, o'zini xotirjam ko'rsatgani bilan tashvishi o'ziga yetarli edi. U kim bilan o'ynashayotganini bilardi. Agar bir it qoq suyakning hidini olib yaqinlashsa-yu, bu suyakni birov bosib olsa, naq ilikdan tishlashi tayin.
Gobelen ise it emas. Hit olgani ham qoq suyak emas. U itga o'xshab ilikdan ham olmaydi. Naq bo'g'izga yopishadi. Lekin uning navbatdagi odami qachon paydo bo'ladi, qachon va qanaqasiga tashlanadi, ana bu muammo edi. Yana bir muammo, bu safar kimni yuboradi? Tursunalining yolg'on ma'lumoti bilan Murikning o'limi orasida bog'liqlik borligiga ularning aqllari yetadi. Tengiz shu savollarga javob izlaydi. Uning lagerdagi sheriklari esa betoqat bo'lishadi. Tursunali besabrlik bilan so'ragan kunning ertasiga politbyuro yig'ilishida Qo'shak xazina nima bo'lganini so'radi. Hozircha xazina yo'q ekan deb turaveraylik, dedi Tengiz. Bu gapni eshitib Qo'tos unga ajablanib qaradi. Qo'shak esa joyda bir qimirlab olib, "Yolg'on gapirma, knyaz", dedi. "Sen bu xabarni Seletaypga qo'ymagansan." "To'g'ri, qo'ymaganman", dedi Tengiz xotirjam. "Aqling bo'lsa o'ylab ko'rchi. Bu xabarni Seletaypga qo'yish mumkinmi? Undan ko'ra Moskva radiosiga chiqib jar sola qolmaysanmi?" "Seletaypga qo'ymagan bo'lsang, kim orqali chiqarding xabarni?" "Hech kim orqali chiqarmadim. Chiqarmayman ham." Knyaz, gapni burmay to'g'ri tushuntir. Bizga yolg'on gapirma, dedi Qo'tos norozi ohangda. Bilasan, menga boylikning keragi yo'q. O'rtaga o'g'rilik nomusi tikilgan. Men nomusini sotadigan odamga o'xshayapmanmi? Dedi Tengiz ovozini bir parda baland ko'tarib. Qo'shak, sen ham shunday o'ydamisan? Senga birov bunaqa degani yo'q. Shunaqa o'ylasam, Murikning yonida yotgan bo'larding. Sen xazina yo'q deyapsan. Biz yolg'on gapirma deyapmiz. Yolg'on gapirmadim. Xazina yo'q ham demadim. Xazina yo'q ekan deb turaveraylik dedim. Nima, Rusiyaga tushunmay qoldilaringmi? Ozgina payt poylashimiz kerak. Chumichni yuborganlarni ahmoq deb o'ylamalaring. Tuzoqlarini tayyorlab turishibdi ular. Qo'shakka o'xshagan bir ahmoq xabar chiqarar, yana bir ahmoq xazinani olgani kelar deb poylashmaydimi? Mayli, ular bizni ahmoq deb kutishaverishsin. Kuta-kuta charchashadi. Shunda biz ishni boshlaymiz. Shunda ham lager teletaypidan chiqarmaymiz xabarni. Nima qilmoqchisan, ayt, dedi Qo'tos. Hozir aytmayman, vaqti kelganda bilasiz. Yana boshqa odam yuborishsa-chi? Bu laqmani boshqa lagerga jo'natishsa-chi? Dedi Qo'tos. Ha, shunaqa bo'lishi aniq, dedi Qo'shak. Vaqt borda uni ham gum qilish kerak. Agar birov hiqildog'idan olsa gullab qo'yadi. O'ldirishga shoshilma. Boylik topishni bilgan odam sen bilan menga o'xshagan 100 ta odamni laqillata olmaydimi? Chumichni aldadi. Balki bizni ham aldagandir. Boyligi boshqa yerdadir. Bugun o'ldirsang, ertaga attang deb yurasan. Knyaz, hamma gaplaring to'g'ri, lekin chaynayotgan luqmangni oldirib qo'yma, dedi Qo'tos ma'nodor ohangda. Tengiz unga norozi qiyofada bir qarab qo'ydi. Politbyuro ahli undan uzil-kesil qaror kutayotgan edi. U biroz o'ylangan bo'ldi-da, o'rnidan turib axtini ma'lum qildi. Ovqatni qanday chaynab, qanday yutishni o'zimga qo'yib beringlar. Hali hech bir kafkazlik og'zidagi luqmasini birovga oldirib qo'ymagan. Dunyo turgunicha shunday bo'lib qoladi. Politbyuro berkitilgan boylik va boylik egasining taqdirini hal qilayotganida, Nuriddin bilan Tursunali o'zaro munosabatlarini oydinlashtirayotgan edilar. Aniqrog'i, Nuriddin oydinlashtirayotgan edi. Bu avloqda bir-birlarini ko'rganlarida hali notanish bo'lsalar ham suyunib ketishgan edi. Har holda begonalar orasida ham yurtlarning bir-birlariga dalda bo'lishi yaxshida. Kunlar, haftalar o'tgani sayin fe'li, tabiati, dunyo qarashi turlicha bo'lgan bu ikki mahbusning dastlabki suyunchlari so'na bordi. Ayniqsa Nuriddinda bu odamdan uzoqlashish istagi tug'ildi. Tursunalining ham bu mag'rur yigitga da'vosi ko'payib borayotgan bo'lsa-da, lozim paytda himoya qila olishi mumkinligi sababli undan nari ketishni xohlamadi. U o'zbekning kichigi bo'lgunicha kuchigi bo'lgin degan maqolni bu yerda ham amal qilishini istar edi. U avvaliga Nuriddinni tug'ishgandan a'loroq ukamsan deb izzat qilib yurdi. Keyinroq akalik martabasi kamlik qilib xojalikni da'vo qila boshladi. U xordiq chiqarish paytlarida o'zining mavqeyi, shon-shuhrati haqida, shu shuhrati oqibatida ko'p dushman orttirgani va tuhmat bilan bu baloga uchragani to'g'risida gapirardi.
Shaharda hali ham baland martabali akaxonlari, og'aynilari borligi, Nuriddin ozodlikka chiqqach quchoq ochib kutib olajaklarini tez-tez pisanda qilardi. Bora-bora bu gaplar Nuriddinning medasiga tegdi. Pisanda soyasida sen menga hozir sidqi dildan xizmat qilaver. Ozodlikka chiqqaningdan keyin mening vali ne'matlarim seni panohlarga olishadi degan ma'no yashiringanini ham fahm etdi. Shu bois Tursunalining hasrat daftari ochilishi bilan bir narsani bahona qilib turib ketadigan bo'ldi. Tursunali buni sezdi-yu, bilagida kuch bor u, boshida aqli yo'q bu bolaning degan hukmga keldi. Dorilaman kunlari bo'lganda-ku, bu boshida aqli yo'q bolani sariq chaqaga ham olmas edi-ya. Bu avloqda suyanadigan boshqa odami bo'lmagani uchun chidadi. Hatto bir kuni Nuriddin aka, yukni hadeb menga yuklayvermang. Aravangizni o'zingiz ham torting-da, judayla o'ligingizni tashlab oldingiz deb qo'rslik qilganida ham tishini tishiga qo'ydi. Bunga o'xshagan manqa yigitlar ilgari ostonasida sarg'ayib o'tirishardi. Bu esa politbyuro ish boshlaganida qamoq lagerining tobiyalari kechqurungi ovqat bilan qorinlarini aldab yotar joylarga tarqalayotgan edilar. Qorinlarini aldab deyilishining boisi oshxonada alyumin kosalarga suzib beriluvchi suyuqlikning nomigina ovqat edi. Tursunaliga o'xshab umri maishatda o'tganlarning oshqozonlari bunday aldovga chiday olmasdan qiynalardi. Xullas, navbatdagi aldovdan so'ng nazoratchi mayor dam olish umidida chiqib ketayotgan Tursunali bilan Nuriddinni to'xtatib, idish-tovoq yuvishga o'tlaring deb buyurdi. Agar nima uchun biz yuvishimiz kerak deb e'tiroz bildirilguday bo'lsa, bu kamlik qilib, tuni bilan ishlab chiqishlari mumkinligini bilganlari uchun mulla mingan eshak holida buyurilgan ishni bajarishga kirishdilar. Nuriddin uchun bunday yumushning og'irligi ham, malolligi ham yo'q. U bundan battar yumushlarni bajaraverib o'rganib ketgan. Tursunali uchun esa mazkur holat xorlikning bir ko'rinishi edi. Shu sababli nazoratchi sal nari ketishi bilan didiyosini boshladi. Bu dunyoda adolat deganning o'zi yo'q, dedi u ming'irlab. Kun bo'yi ishlab berganim kammi bunga? Shunaqa paytda xudodan ham xafa bo'lib ketaman. Men xalqning noni butun bo'lsin deb tunu kun tinim bilmas edim. Terim paytida haftalab uyga kela olmas edim. Tursunali shu tarzda yana eski ashulasini boshladi. Nuriddin uning gaplarini eshitmaslik uchun kosalarni atayin bir-biriga urushtirib, shovqin chiqarib yuvardi. Tursunali esa buning fahmiga yetmay bitta kosani ko'tarib olganicha likopcha ushlab katta ashulani olayotgan xofiz kabi turib, ming'irlashini davom ettirdi. Medaga teguvchi bu katta ashula oxiri Nuriddinning sabr kosasini toshirdi. Juda ezib yubordingizda aka, dedi u zarda bilan. Nuqul adolat deysiz, nuqul halollik deysiz, birovlardan talab qilasiz. O'zingizda bormikin shu adolat, shu halollik? Nuriddin shu gapi bilan Tursunalining betiga shapaloq tortganday bo'ldi. Vey, uka! Vey, Nuriddin, sizdan eshityapman shu gaplarni, a? Biz kimmiz axir? Adolatsizlik qurbonlari emasmizmi? Meni o'zingizga tenglashtirmang. Sizning yo'rg'ingiz boshqa. Adolat bilan halollikni hamma gapirganida ham siz gapirmang. Vey, uka, siz bu gaplarni bir gapirdingiz, ikkinchi aytmang. Men siz o'ylagan nopoklardan emasman. Hammani bir xil qarishda o'lchamang. Men halol yashab kelgan odamman. Nuriddin bu gapdan iljaydi. Bu iljayish zamirida zahar borligini payqagan Tursunali tutaqdi. Kulmang. Men sizdaqalarning qanchasini Tursunali o'ynatganman demoqchi bo'ldi-yu, mavrida emasligini bilib, gap maromini burdi. Sizdaqalarning qanchasiga yordam berganman, o'qitganman, hunar o'rgatganman. Aka, dedi Nuriddin qo'lini kir sochiqardi. Bu gaplarni boshqaga aytsangiz ham, menga aytib avora bo'lmang. Men qishloqda o'sgan bo'laman. Sizga o'xshagan direktor buva, rais buvalarning qiliqlarini juda yaxshi bilaman. Siz butun dunyoni aylanib bittagina halol raismi yo direktor nimi topib menga ro'para qiling. Agar u chindan halol bo'lsa, men kallamni shart uzib qo'lingizga tutqazayin. Kallangni pishirib ye, dedi o'zicha Tursunali. Bahs o'zining foydasiga hal bo'lmasligini anglab, unga javob bermay qo'lidagi kosani yummoqqa kirishdi. Shu onning o'zida hisob-kitobni rostlab olmoq axtidagi Nuriddin esa hujumni davom ettirdi. Halollik deysiz? Qaysi rais, qaysi direktor amalga bepul o'tiradi? Siz sarf xarajat qilmaganmisiz? Keyin raykomlar va obkomlarning tomog'ini moylab turmaganmisiz? Qayerdan olardingiz? Halol odam topa oladimi shuncha pulni?
Terim paytida haftalab uyga bormas edim deysiz. To'g'ri, bormas edingiz. Sizlarning shtablaringiz bo'lardi, ha? Tunlari paxta punktlarida qiladigan ishlaringni qilib olardilaring. Men ketmonchining o'g'liman. Esimni taniganimdan beri qo'limda ketmon. Lekin birimiz ikki bo'lmagan sira. Plan 150 dan pastga tushmagan, ammo cho'ntak pul ko'rmagan. Siz aytgan adolat shumi? Halollik shumi? Bu yerdagi o'g'rilar nima uchun sizga yopishib qolishdi? Tuhmatga uchragan odamga ular tegishmaydi. Qaytaga himoya qilishadi. Haloldan topganingiz ko'pdirki, tinch qo'yishmayapti. O'g'rini qaroqchi ursa shunaqa bo'ladi. Ey bola, sen haddingni bil. O'g'rilaringa qo'shib iningga kirg'iz bormaying tag'in. Tursunali shunday deb kosani otdi. Nuriddin kosani kafti bilan bir urib nariga uchirib yubordi. Ana, haqiqat istaysiz-u, haq gapga chiday olmaysiz. Shunaqami? Men haromxo'rmanmi? O'g'rimanmi? Sen o'zingchi, kimligingni bilmaymanmi? Kimligimni yashirmayman. Qilgan ishlarim uchun uyalmayman. Men bir ablahni o'ldirdim. Bu yerda yana bittasini o'ldirdim. Ular tirilib qaytib ro'para bo'lishsa, baribir yana o'ldirardim. Bu yo'ldan qaytmayman. Bilib qo'ying, men siz kabi odamlardan nafratlanaman. Sizga o'xshaganlardan bu yerdagi o'g'rilar ming marta yaxshiroq. Ular o'g'irlaydilar, talaydilar, kerak bo'lsa o'ldiradilar. Lekin sizlarga o'xshab pokman deb miyani achitmaydilar. O'g'riliklarni tan oladilar. O'g'ri ekanliklari bilan faxrlanadilar. Sizchi? Hamma yog'ingiz shaltoq bo'lib yotibdi-ku, yana poklikdan, adolatdan gapirib boshni qotirasiz. Agar ochiqlikda duch kelib shu afsonalaringizni aytsangiz, betingizga tupurib yuborardim, aka. Bu yerda noilojlikdan salomalik qilyapman. Atrofdagilar ikki o'zbek bir-biri bilan chiqishmas ekan deyishlaridan xijolatdaman. Bu yerda yana bir kun birga bo'lamizmi yo bir yilmi, mayli. Aka-ukada yuraveraylik. Faqat mening oldimda o'zingizni pok ko'rsatishga tirishib, jig'imga tegmang, aka. Men to'g'ri o'sgan bolaman. Tilim zahar bo'lsa ham to'g'risini aytib qo'ya qolaman. Endi kosalarni men yuvay, siz toza suvda chaya turing. Ishlamayotganingizni ko'rsa baloga qolasiz. Nuriddin shunday deb yana ishga kirishdi. Tursunali uni g'ajib tashlagisi keldi-yu, noilojlikdan mushtumini qattiq qisishdan o'zga chora topmadi. Tengizning gaplaridan so'ng Tursunali uchun qizlarining tashvishi yetarli edi. Begona bir yigitning tilidan o'zi haqidagi haqiqatni eshitish og'ir bo'ldi. O'sha tun bir chimdimgina uyqusida Nuriddin bilan olishib chiqdi. Keyingi 4-5 kun ham shunday kechdi. Bir haftadan so'ng sovib bu taqdiriga ham tan berdi. Dushman. Samandar xushiga kelib qayerda yotganini anglay olmadi. Uyiga kirgani Nafisa, begona erkak. Bular nima? Tushmi edi. So'ng Moskvaga kelgani, Kremldagi suhbat, mehmonxona, kimdir keldi, nimadir dedi. Kim edi? Nima dedi? Keyinchi. Xonadagi anjomlarga qarab shifoxonada yotganini angladi. Shifoxonaning yoqimsiz hidi ko'nglini aynitib o'qchi boshladi. O'qchuq ovozini eshitgan hamshira shoshilib kirib unga idish tutdi. So'ng vrach paydo bo'ldi. Tomirini ushlab mijjalarini qayirib ko'rgach, hamshiraga qisqa ammo buyruq ohangida ko'rsatmalar berdi. Shundan so'ng Samandar undan qayerdaman deb so'rab, harbiylarning markaziy shifoxonasida ekanini bildi. Soppa sog' edim-ku, bu yerga qanday kelib qoldim deb o'ylab ajablandi. Savoliga javob topa olmay, vrachdan nega bu yerdaman deb so'radi. Vrach unga qarab bosh chayqadi-da, bekordan bekorga o'lib ketmasligingiz uchun shu yerdasiz, dedi. O'lib ketmaslik uchun? Yana taajjublandi Samandar. Nega o'lishim kerak? Bu savoliga o'zi ham javob topa olmay, yana vrachdan so'radi. Vrach yana bosh chayqadi. Ba'zan shunaqa bo'lib turadi, dedi u. Odam o'zi bilmagan holda o'lim jari yoqasiga borib qolishi mumkin. Siz qariyib jarga qulagan edingiz. Tortib oldik. Tortib oldik? Nega qulayman? Nega tortib oladi? Javobsiz savollar ko'p edi. Biroq vrach u bilan ham suhbat bo'lishni istamay tashqariga chiqdi. Uning topshirig'i bilan chiqqan hamshira yana 3 hamkasbi bilan kirib keldi-da, Samandar uchun azobli daqiqalar boshlandi.
Agar jardan tortib olishi shunaqa azob bo'lsa, o'lib ketaverganim ming marta yaxshi edi deb o'yladi. Uning ichaklarini yuva verib holdan toydirib yuborishdi. Bu jarayon yana 2 kun davom etib, surobi to'g'ri bo'lib qoldi. 3-chi kuni Bazarov yo'qlab keldi. "Ha, Galinich, ahvol qalay?" dedi u. Keyin Samandarning kirtaygan ko'zlariga qarab kuldi. "Bo'ladiganing bo'lib qolibdi-ku. Eplolmasang nima qilarding ichib? Kelib-kelib Medvedevga hamshisha bo'lasanmi? Sen Volga daryosini simirib tashlagan Zmey Garinichni eshitganmisan? Medvedev aroqni xuddi o'sha daryoday simirib to'ymaydigan Garinichlardan." "Medvedev? Kim u?" dedi Samandar uning gaplarini tushunmay. "Hali kim bilan ichganingni bilmaysanmi? General Medvedevni eshitmaganmisan? Qiziq, u ham seni eslay olmaydi. Lekin aytib qo'yay, agar u bilan teppa-teng ichgan bo'lsang, yomon emassan. Seni qahramonlikka tavsiya etish mumkin. Lekin u bilan ichsang ehtiyotroq bo'lgin. Yana qahramonlikni o'lganingdan so'ng olib yurmagin." Bazarovning keyingi gapi piching aralash hazil ohangida aytilgani bilan zamirida ozgina popsa ham mavjud edi. "Xo'p, bo'lar ish bo'libdi. Qalaysan endi? Turib yura olasanmi? Siz meni o'limtik odamga chiqarib qo'ydingizmi?" dedi Samandar norozi ohangda. "Hech qayerimda og'riq yo'q, shikoyatim ham yo'q. Nimaga yotibman bu yerda o'zi? Ichingni tozalashibdi. Endi qoningni ham tozalashlari kerak ekan. Yana 3-4 kun yotadiganga o'xshaysan. Ishlarimiz nima bo'ldi?" "Ishlarimizmi?" Bazarov mug'ambirona jilmaydi. "Ha, durust. Esing joyida ekan. Ishlarimizni unutmabsan. Ishlarimiz 5, og'ayni. Bundan battar bo'lishi mumkin emas. Sen adashmagan ekansan. O'sha yerda chindan ham yadro sinovi o'tkazilgan. Hozir hukumatning rasmiy bayonoti tayyorlandi. Bugun erta e'lon qilinishi kerak. Shtatlarning papugi sal pasayadigan bo'ldi. Indalmasa davolari osmon baravar edi." "Shunaqa, oshna, sen yengding. Baygilding senga alohida salom aytdi. Moslamani kuchaytirish haqidagi taklifing ham o'tadiganga o'xshab turibdi." "Hindu qushga o'rnatishchi?" "Bu taklif o'tmasa kerak. Afg'onistondan askarlar olib chiqib ketilsa-yu, Hindu qushga harbiy kuzatuv markazi qurilsa, aqlsizlikning o'zi-ku bu. Kremlni ishontirdik shekilli." "Viktor Bazarovich, men 10-15 kun Moskvada qolishim mumkinmi?" "Nima qilmoqchisan?" "Doktorlik dissertatsiyamga javob bo'lmayapti. Bir shug'ullanib ko'rsammikin devdim." Samandar shunday deb nigohini olib qochdi. Tabiatan yolg'ondan hazar qiluvchi bu odam ayni choqda asl maqsadini, uydagi fojiyadan sal yiroqroqda yurish istagi borligini yashirmoqchi edi. "Bey, boshingni qotirmasang-chi," dedi Bazarov qo'l siltab. "Senga shu diplom zarurmi hozir? Sen 100 ta fan doktorining ishini bir o'zing qilib o'tiribsan. Shuning o'zi yetarli emasmi?" "Har holda, ha, kerak, diplom ham kerak, lekin sen shoshilmay tur. Men bu ishlarning hammasidan xabardorman. Sening bu ishlaring bilan ba'zilar qiziqib turibdi. Shuning uchun ham himoyang masalasi noaniq muddatga surilgan. Shuning uchun hozircha uyinga qaytaver. Ha, aytmoqchi, oila a'zolaring tinchmi?" Samandar bu savolni eshitib yengil titradi-yu, yana ko'zlarini olib qochdi. "Nega so'rayapti? Xabar topganmi?" deb o'ylab dovdiradi. "Sen bu yerga kelishingda uyinga kirmaganmiding?" deb so'radi Bazarov unga sinovchan tikilib. "Yo'q, yo'q," dedi Samandar. "To'g'ri kelaverganman." "Yaxshi, bizga xabar berishdi. Xotining kasal emish. Bolalaring bormidi?" "Yo'q." "Yaxshi." "Yaxshi? Nimasi yaxshi? Nega surishtiryapti?" Xabar berishgan. Samandarning ruhida sarosima boshlanganini Bazarov sezdi. U hali fojiyadan bexabar edi. Bilgani, Samandarning xotini o'ldirilgan. Bazarov unga achinib, ko'nglini ko'taruvchi gap izladi. Tabiatan qo'pol muomalali bo'lgan generaldan qalbni yumshata oluvchi, taskin bera oluvchi gapning chiqishi mushkul edi. "Menga qara, u yerda dushmanlaring borligini bilasanmi?" dedi u xuddi tomdan tarishi tushganday tarzda. "Dushman? Qanaqa dushman?" Ruh portanasidagi sarsari Samandarga bu savol g'alati tuyulib, Bazarovga savol nazari bilan qaradi. "Nima,
Düşmanların yok mu? Dedi Bazarov. Qanaqa düşman? Men birovga yomonlik qilmaganman. Düşman ortirish uchun birovga yomonlik qilish şart emas. Aqlli bo'lsang kifoya. Daraxtning tagidan o'tsang ham tepangdan düşman yog'iladi. Agar bilsang, aql ham bir balo. Boshqalarda kuchli rashk uyg'otadi. Rashk esa tuppa-tuzuk do'st odamni düşmanga aylantiradi. Men sinaganman. Senlarda shunaqa kasallik kuchli. Bizlarda ham bor u, ammo unchalik emas. Senlar bir odamning orqasidan qora chaplab yozishni yaxshi ko'rasanlar. Bu kasal millat tanlamaydi, hammada bor deb o'yladi Samandar. U hozir bu mavzuda bahslashishni istamas edi. Shu sababli fikrini ochiq bayon qilib, ham suhbatiga e'tiroz bildirmadi. Gapini kalta qilib chiqib keta qolsa edi deb umid qildi. Bazarov esa bu sukutni fikrining tasdig'i sifatida qabul qilib, xotirjam tarzda gapini davom ettirdi. Bilaman, sen boshqalar ham xuddi shunday deyishing mumkin, lekin yanglishasan. Masalan, gruzinlar, armanilar, latishlar bunday qilishmaydi. Katrikadzeni bilasan-a? O'zi yomon olim emas, lekin to'g'risini aytsam, ishi davlat mukofotiga arzimaydi. Nomzodi qo'yiladigan bo'lganda men shaxsan qarshi bo'lganman. Lekin Gruziya tomonidan shunday himoya dovuli yopirildiki, oxiri oldi o'sha mukofotni. Bultur seni mukofotga o'zimiz tavsiya etdik. O'zbekistondan shunday qarshilik dovuli yopirildiki, oxiri ola olmading. Hatto Vasiliy Ignatievich ham ajablanib hech nima qila olmay qoldi. Yana mukofotga nomzoding qo'yilganini tor doiragina bilardi. Ochilov davlat mukofotiga nomzod deb matbuotda e'lon qilinsa, bilmadim nima bo'lardi. Nega shunaqasanlar-a? Dedi Bazarov norozi ohangda bosh chayqab. Bilmayman, dedi Samandar g'udranib. Hozir uni mukofot ham dushmanlari ham qiziqtirmas edi. Gapning bu tarzda kalta qilinganini Bazarov yana boshqacha tushundi. Sen bilmasang, men bilamanmi? Men tushunmayman. Ochilov, bitta xotinni qo'yib ikkinchisini olishning ilmiy ishga nima daxli bor? Seni qoloq feodal deb yozishdi. Shaxsan menga kashfiyot muhim, ilm muhim. Kashfiyotni feodal qiladimi, burjua qiladimi farqi yo'q. Dushmanlaring uchun esa bu muhim, juda muhim. Senlarda bosh konstruktorning ikkinchi xotinni olishga sira haqqi yo'q. Esingdami, Sharif Xo'jayev deganning dissertatsiyasi uchun kuyib yurgan eding. Do'stim deb menga tanishtirganding. Seni hurmatingni qilib unga yordam beruvdim. Esingda? Esimda. Xo'p, bilib qo'y endi. O'sha do'sting ham yozgan edi. Bu kashfiyot faqat Ochilovniki emas deb yozibdi. Menga emas, to'g'ri Tsikaga yozgan. Nima men ahmoqmanmi yoki Baygilding ahmoqmi? Kashfiyotda ilmiy guruhning xizmati borligini bilmaymizmi? Lekin boshsiz tana nima qila olishi mumkin? O'sha Sharif Xo'jayevning bu tanada kim? Bir barmoqmi yoki bir tukmi? Dushmanim yo'q deysan-a. Menga qara. Balki Moskvaga butunlay ko'chib kela qolarsan-a. Moskvaga? Nima qilaman bu yerda? Nima qilarding? Ishlaysan, sharoit yaratib beraman. Ochig'ini aytsam, Baygilding bilan shu maslahatni pishirdim. O'ylab ko'r. Bu yerda aqllilik balosi yo'qmi? Bor, to'g'ri, ammo senlardagi darajada emas. Bu yerga kelsam, u yerdagi ilmiy guruh tarqatiladimi? Shubhasiz, ammo yaxshi odamlaringni olib kelishing mumkin. Yo'q, u yerda hozir kuchli ilmiy guruh to'plangan. Bitta-ikkita ahmoqni deb tarqatib yubora olmayman. Ahmoqlik qilyapsan, bilib qo'y. Sen bu yerda eng kuchli guruhni tashkil etishing mumkin. Istagan odamingni, istagan respublikadan chaqirtiramiz. Moskva markazidan joy bersak, har qanday olim ham uchib keladi. Yo'q deyishga shoshilma. Xo'p, dedi Samandar suhbatga yakun yasash uchun. Bazarov esa buni rizolik alomati deb tushunib yelkasiga urib qo'ydi. Mana bu boshqa masala. Sen uyinga borib kelaver. Qolgan ishlarni menga qo'yib ber. Bazarov shu gaplarni aytgach, xotirjam ravishda o'rnidan turib xayrlashdi. U ketgach, Samandar o'zini tamoman yo'qotdi. Xotini kasal, dushmanlari bor. Moskvaga ko'chib kelish. Generalning gaplari chiroqqa urilgan parvonalar kabi xayollarini to'zitib yubordi. Nima qilardim uyga kirib?
to'g'ri kelaversam bo'lmasmidi deb o'zini o'zi toyidi. Uydagi manzara ko'z oldida gavdalanib, haykal kabi qotdi. Kirib kelgan hamshiraga ham ruhsiz tarzda qarab qo'ydi. Bilak tomiriga sanchilgan ignaga ham parvo qilmadi. O'ylay-o'ylay, general balki to'g'ri aytayotgandir. Moskvaga ko'chib kelganim ma'quldir degan fikrda to'xtadi. Bu fikr bora-bora qarorga aylandi. Oila, bola-chaqa menga nasib etmagan ekan. Xudo menga faqat ilm bergan ekan. Oilam bo'lmagandan keyin shu yerda qolaverganim ma'qul. Yana 2 kun shu qaror atrofida taraddudlanib, 3-chi kuni Bazarovga telefon qildida, ahdini bildirdi. Bu arada muolaja yakun topib, uni harbiy aerodromga kuzatib qo'ydilar. Aniq bir qaror bilan qaytayotgan Samandar Omonullaning intiq kutayotganidan bexabar edi. Nomus. Omonulla shaharga qaytmay, avtobusga o'tirib, Toshpoltaning qishlog'iga yo'l oldi. Adolatning xotinini urib o'ldirgan degan gapi unga yana bir muammo eshigini ochib bergan edi. Depara markaziga, so'ng ichki ishlar vakili hamrohligida qishloqqa borgunicha qosh qoraydi. Nafisaning fojihali o'limi haqidagi mishmishlar bilan yashayotgan qishloq militsiya xodimlarining surishtirib kelishganidan o'sha zahotiyoq xabar topdi. Ikkita militsiya surishtirib kelibdi degan xabar qishloqning narigi boshiga yetguncha ikki moshin to'la militsiya bosibdi degan vahimaga aylanib, Yigitali yashaydigan ko'cha jonlanib qoldi. Hangoma talablar hovliga kirishni istadilar-u, ammo darvoza ostonasida turgan yigitga yo'liqib, izlariga qaytdilar. Biroq bu xonadondan uzoqlashmadilar. Ularning nazarida hozir bu uyda bir nima sodir bo'lish kerak edi. Ular ana shu bir nimadan quruq qolmaslik uchun ham shikordagi ovchi misol sergak turdilar. Bu qiliqlari uchun ularni ayblash noo'rindir. Qishloqda har oydami, har yildami bir juvon o'ldirib ketilsa, surishtirib militsiya kelib ketib tursa boshqa gap edi. Odamlar bir nima sodir bo'lishini behuda kutdilar. Ichkarida hech qanaqa g'alati voqea yuz bermadi. Balki Omonullo bilan Yigitalining oddiy savol-javoblari bo'lib o'tdi. Omonullo gapni uzoqdan boshlamadi. O'zini qiziqtirayotgan muammolarni yechib olishga xizmat qiluvchi savoldan boshlab qo'ya qoldi. Jiyaningiz Boltay va bu yerga tez-tez kelib turarmidi? Yo'q, dedi Yigitali shop mo'ylovini silab. Onam rahmatli hayotliklarida kelib ketib turguvchi edi. Keyin oyog'ini torta qoldi. Erga tekkandan keyin hech ham kelmadi. Eri qo'ymadi shekillida. Erini taniysizmi? Ko'rganmisiz? Yo'q, ko'rmaganman. To'ydan bexabar qolganmiz. Toshbolta qishloqdan hech kimni aytmagan. Azaldan fe'li chatoqroq shu bolaning. Singlingizni Omonullo urib o'ldirganmi deb so'ramoqchi bo'ldi-yu, tilini ehtiyot qilib boshqacha tarzda so'radi. Biron kasal bo'lganmidi? Singlim kasalmasdi. Shu Toshbolta xunasi bir kuni deng kelib uribdi-da. Men yo'q ekanman. Bor bo'g'animda o'zining jig'ini eziblab qo'yardimi? Bu xunasa ichishni evla olmasdi. Ichdimi tamom, ishkalning uyasini kavlardida. Qattiq urganidan singlim bechoraning ichagi uzilib ketibdi. Doktor shunaqa degan. Qamalishining sababi boshqa-ku. Ha-da, biz davo qilmadik-da. O'shanda bir nima deb qo'ysak, umri qamoqda chirirdi. Shu Nafisani debla uni ayadik. Aslida Toshbolta o'shanda tuhmat bilan ketdi. Xudoning urgani shu, shuning o'zi yetarli dedik. Ayamasdan ottirib borsak bo'larkan. Yo'q bo'lib ketaversa, Nafisaning boshiga bu balolar ham yog'ilmasdi. Nega? Nega bo'lardi? O'zim tarbiya qilardim. Shu qishloqlik quling o'rgulsin yigitga erga berardim. Shaharga yubormasdim. Hey, endi gapirganning foydasi yo'q. Yigitali shunday deb qo'l siltadi. Toshbolta akani tuhmat bilan ketgan dedingizmi? Ha-da. U traktorini to'g'ri yo'ldan haydab borgan. Jigulidagi xunasaning o'zi kelib unga urilgan. U ham mas bo'g'onda. Ammo lekin uning puli bor edi. Ishni teskari qilib yubordi qistaloq. Buni ko'rgan guvohlar bor edi-ku, ammo lekin bir nima deyishga qo'rqishdi. Menga aytishdi. Men nima prokurormidimki bir nima qila olsam.
Peshonasida qamarish bor ekan, ketvordi. Yana ham oson qutuldi. Ammo lekin orada qiziga javr bo'ldi. Singlim ham ketdi, jiyanim ham ketdi, hech kim qolmadi. Yigitali shunday deb uf tortdi-da, kaftiga bir chimdim nos to'kib, so'ng tilining tagiga tashlab bosh chayqab qo'ydi. Jiyaningizning dushmanlari bormidi? Iya, gapingiz qiziq. Xotin kishida ham dushman bo'ladimi? Bo'lmaydi deb o'ylaysizmi? Bo'lar-ku, omma lekin o'ldirib ketadigan dushmani bo'lmasa-u, unda kim o'ldirishi mumkin? Shunisini bilmayman uka. Yigitali g'udranib nosini tupurdi-da, mo'ylovini silab qo'ydi. Men bunaqa gaplarni biladigan prokuror emasman. Mening bilganim kuni bitgan ekan, shunaqa o'lim topibdi. Hammamiz birin-sirin o'lib ketaveramiz. Dunyo esa orqamizda qolaveradi. Jiyaningiz avvalgi savxoz direktori bilan yaqin bo'lgan ekan, shuni siz bilarmidingiz? Kim aytdi? Toshboltanikiga boruvdingizmi? Ha, unda ashi shaytonning urg'ochisidan eshitgansiz. Bekorlarni aytibdi u shilta. Bizda urug'dan bunaqasi chiqmagan. Yigitali shunday deb shart o'rnidan turdi-da, xuddi tonning etagini qoqayotgandek soniga urib qo'ydi. Omonulla uning bu holatidan ajablanmadi. Jiyanining axloqi xususida bunday noxush gap eshitgan har qanday tog'aning g'azablanishi tabiiy. Tag'in ham Omonulla yaqin bo'lgan ekan deb pardalab aytdi. Agar o'ynashi ekan degandami, bu chapani sifat odam qay holga tushardi ekan. Yon atrofdagilarga so'z bermay yuruvchi erkak nomussizlik ko'lankasida qolguday bo'lsa chidashi nihoyatda qiyin. Jiyanining hatto o'z farzandining o'limiga chidar, taqdir ekan deb o'zini yupatar. Ammo nomussizlik tamg'asini ko'tarishga har qanday baquvvat bel ham chidamas. Yigitali jiyanining qadam olishini bilmasdi emas, bilardi. Ular yashayotgan savxoz dunyoning narigi chekkasida bo'lsa ekanki, gap so'z yetib kelmasa. Unda birov aksirib yuborsa, yonidagi sog' bo'ling deyishga ulgurmay, aks sadosi qishloqqa yetib keladi. Yigitali bir eshitganida indamadi, g'ibat gap deb o'zini tiydi. Ikkinchisiga chidadi. Uchinchisida borib jiyaniga indamadi-ku, ammo toshboltani yoqasidan oldi. Tuprog'i ko'pchib yotgan ko'chada og'zi burnini qora qonga belab urdi ham, yumalatib tepdi ham. Xumordan ko'ch chiqmadi-ya, lekin endi tiyilar deb umid qildi. Semirib ketgan qo'chqorni homilador deb gumon qilib tug'ib berishini kutgan odam qanchalar laqma bo'lsa, Yigitali ham bu sohada nodon edi. Shiraga o'rgangan pashshani yaxshilik bilan qaytarish mumkin emasligini fahmlamasdi. Bora-bora g'ishning qolibdan ko'chganini anglagach, jiyaniga qishloqqa kamroq kel deb qo'ydi. Nafisa buvisining janozasiga kelib, yettisi o'tkunicha turmoqchi bo'lganida, Yigitali xotinlarning visir-visirlaridan bezib jiyaniga, "Endi qizim, bu yerda turganing bilan buving tirilib qaytib kelmaydilar. Yaqinda er qilgan odamsan, uyingdan uzoqma. Endi qishloqqa kelib ovora ham bo'lavurma. Sog'inganimda o'zim borib xabar olaman," deb kuzatib qo'ydi. Shundan so'ng u jiyanini sog'inmadi. Jiyan ham tog'a yo'qlamayaptilar deb xavotirlanmadi. Yigitali jiyanining yashash joyini ham bilmasdi. Bilishga qiziqmadi ham. Nafisa bilan birga o'sgan qizining bordi keldi qilish haqidagi gapini ham shart bo'lib qo'ya qoldi. Otasining fe'lini bilgan qizi istagini bir aytdi-yu, boshqa tilga olmadi. Omonulloning avvalgi savxoz direktori bilan yaqin bo'lgan ekan degan savoli Yigitalining yarasini tirnab qo'ydi. U savoldan norozi bo'lib emas, ana shu tirnalgan yara azobiga chidolmaganidan o'rnidan turib ketgan edi. Yigitali bu savol javobdan so'ng tumtayib oldi. Buni sezgan Omonulla ezmalanib o'tirmadi. Soatiga qaradida kechki poyezdga ulgurish maqsadida o'rnidan turib xayrlashdi. Tongda poyezddan tushib, yuvinib, kiyimlarini almashtirish niyatida uyiga bordi. Qaynonasi yuvib dazmollagan ko'ylaklarni javondagi ilgichlarga ilib, uyini yig'ishtirib, stol ustidagi kaftdek qog'ozga qisqagina maktub yozib qoldirgan ekan. Fatimangiz telefon qilib salom aytdi. Ishlari tezlashyapti ekan. Dadangiz 2-3 kelib ketibdilar, xavotir olyaptilar. Keyingi so'zlarni o'qib Omonulla jilmayib qo'ydi.
Qaynona dadangiz deganda Omonullaning tutingan otasini nazarda tutgan, xavotir olyaptilar deb borib ko'rishga da'vat qilgan edi. Tutingan otasi ulardan 4 eshik narida turadi. Uni borib ko'radigan bo'lsa, qaynota qaynonani yo'qlash ham tabiiy. Qaynonasi biznikiga kirib o'ting demay, chiroyli tarzda maqsadni bayon qilib ketgan edi. Ona mehriga zor o'sgan Omonullo yumshoq ko'ngil, shirin muomila qaynonasini kuyov emas, chin o'g'il muhabbati bilan izzat qilardi. Qaynonasi esa onalik mehrini bergan edi. Omonullo bilan Fatima orasida jiddiy to'qnashuv bo'lmasa-da, ikir-chikir masalalarda ham doimiy ravishda kuyovining yonini olib, qiziga qarshi turardi. Shunaqa paytlarda Fatima: "Oyi, men qizingizmanmi yoki kelingizmanmi?" deb kulardi. Qaynotasining ezmaligi yoqmasligini hisobga olmaganda, Omonullo uni ham yaxshi ko'rardi. Vaqti bemalol bo'lsa, gaplarni indamay eshitardi. Ba'zan o'tirgan yerida mizg'ib ham olardi. Qaynotasining eng yaxshi odati: "Men shuncha gapirdim-ku, ham suhbatim indamadi-ya, yoki gapimni yoqtirmay uxladi-ya" deb sira ranjimasdi. Omonullo salom berib, "Qalay ada, yaxshi yuribsizmi?" deyishga ulgursa ulgurdi, ulgurmasa jim o'tirishga hukm bo'lardi. Qaynotasi gapira-gapira xumordan chiqardi-yu, mehmon ketgach xotinining dashnom o'qlariga uchrab yana kam gap mo'minga aylanardi. Fatima ba'zan gapga tushib ketsa, Omonullo "Ha, ota qizi" deb tegajoqlik qilib uning jig'iga tegishni yaxshi ko'rardi. Omonullo bugun ishdan barvaqtroq chiqib, ularni yo'qlashni ko'ngliga tugib, choy qo'yib ichdi-da, xizmatga yo'l oldi. Yo'l yo'lakay prokuraturaga kirib, Mels Xo'jayevga uchradi. Safarga ketishdan avval ko'rishganida bu kibor yigit uni lol qoldirgan edi. "Aka, siz haqingizda men ko'p yaxshi gaplarni eshitib xursand bo'ldim", degandi. "Men bu sohada yangiman, tajribam yo'q, bilimim ham yetarli emas, lekin shu ishni yoqtiraman. O'zim xohlab tanlaganman. Menga ish o'rgating, iltimos. Ish buyuravering." "Ishni prokuratura buyuradi bizga", degan edi Omonullo piching ohangida. "Shunaqa demangda. Odamlar falonchining o'g'li deb menga havas qilishadi. Aka, bilsangiz, shu narsa meni ko'p qiynaydi. Menga ko'p zarar beradi. O'qishda ham uchib yurib o'qidim. Ba'zi domlalar ko'ngil uchun ham so'rab qo'yishmasdi. Bu yerda ham qiynaglari kelmaydi. Falonchining o'g'li bo'lganim uchun men aybdor emasman-ku. Qachongacha uchib yuraman? Bir kunmas, bir kun qo'nganimda nima degan odam bo'laman?" Omonullo taajjubini yashirmay unga tikilib qolgan, Mels Xo'jayev ham "Gapim gap" deganday tik qaragan edi. Omonullo unga Samandar Ochilovga tegishli yangi fikrlarni aytib, ekspertiza xulosalarini bayon qildi. Mels Xo'jayev harbiy prokuror orqali bitadigan navbatdagi ishlar bilan shug'ullanishga va'da bergan edi. Omonullo safar xulosalarini bayon qilgach, u "Biz ham bekor o'tirmadik, aka" degan ohangda hisobot bera boshladi. "Shaxsan okrug harbiy prokurori bilan gaplashdim." Mels Xo'jayev bu gapni bolalarcha zavq, bolalarcha g'urur bilan aytib, xuddi olqish kutganday Omonulloga qarab qo'ydi. "Chakki emassan", deb o'yladi Omonullo. Biroq bu gapni tiliga ko'chirmadi. Mels Xo'jayev yana shu zavq bilan gapini davom ettirdi. "Ochilovni kuzatib borgan polkovnik bilan suhbatlashganingizdan okrug harbiy prokurorining xabari bor ekan. U shundan boshqa yordam berishga ojizmiz", deb aytdi. Ochilov harbiy sohaga oid ilmiy ish bilan shug'ullangani bilan o'zi harbiy hisoblanmas ekan. Uni qayerdaligini surishtirishga yoki bizga tutib berishga ularning haqlari yo'q ekan. "Shunga aqling yetibdi, boqsa odam bo'lasan. Qani, davom etaverchi", deb o'yladi Omonullo. Uning jimgina tinglashi Mels Xo'jayevda shubha uyg'otib, bir nafas tin oldi. "Biron nima dermikin?" deb kutdi. Omonullodan sado chiqmagach davom etdi. "Mening amakim shunga yaqin boshqa idorada ishlaydilar. Amakim orqali Ochilovning Moskvada ekanini aniqladim. U hozir harbiy gospitalda ekan. Yaqin kunlarda qaytar ekan." "Yaxshi, qaytaversin, kutib olamiz", deb o'yladi Omonullo. "Lekin biz uni kutib ololmaymiz", dedi Mels Xo'jayev. Uning fikrini o'qiganday. "Uni harbiylar samolyotida olib kelishadi. Samolyot harbiy aerodromga qo'nadi. Biz uni o'zining uyida kutamiz", dedi Omonullo qat'iy ohangda. "Men ham shunaqa deb o'ylovdim", dedi Mels Xo'jayev. "Agar xohlasangiz, shaxsini aniqlashtirish uchun bir odam bilan uchrashtirishim mumkin." "Kim bilan?" "Ochilov bilan birga ishlaydigan odam.
U amakim bilan maxfiy hamkorlik qilar ekan. U bilan uchrashasiz u, ammo o'zining kimligini surishtirmaysiz. O'zingiz ko'rishmadingizmi? To'g'risini aytsam, ko'rdim. Amakim gaplashdilar, o'zim indamadim. Uning qotillikdan xabari yo'q ekan. Gaplariga qaraganda Ochilovni yoqtirmaydiganga o'xshaydi. Jamiyat uchun zararli shaxs deb ochiq aytdi. Nimasi zararli ekan? Ikkita xotini bormish. Ikkita xotinli odam jamiyatga zarar keltira olmaydi, dedi Omonulla kulimsirab. Nega? Deb ajablandi Mels Xo'jayev. Bu gapning chinmi yo hazil ekanini farqlay olmay. Nega bo'lardi? Omonulla shuni ham bilmaysizmi deganday kuldi. Bunaqa odam ikkita xotinni eplash bilan ovora bo'lib, dunyoda sovet jamiyati borligini ham unutib yuboradi. Hayron bo'lmang, hazillashdim. Agar u odamingizning gapi rost bo'lsa, ikkita xotinli odam jamiyatga zarar keltirsa, uchtami, to'rtta xotin olganlar jamiyatga o't qo'yar ekanda. Siz to'g'ri fahmlagansiz. Ich qora odamga o'xshaydi. Yana nima deydi? Boshqalarning ilmiy ishlarini o'zlashtirib olar ekan, o'zini davlat mukofotiga qo'yib ololmabdi. Bo'ldi, tushunarli. U bilan hozir gaplashmasak ham bo'ladi. Zarurat bo'lsa keyinroq uchrashamiz. Siz Ochilovning birinchi xotini bilan ko'rishdingizmi? Omonulloning shunday rejasi bor edi. Biroq prokuratura xodimining jig'iga tekkisi kelib atay. Shartmi? Deb so'radi. Mels Xo'jayev Omonulloning quvlik qilayotganini sezib yerga qisib qo'ydi-da, ranjigan simon tarzda dedi. O'zingiz bilasiz, men sizga buyura olmayman. Omonulla fikrlaringiz durust, men shunchaki hazillashdim deb ovutmoqchi bo'ldi-yu, past balandga ko'niksin degan xayolda indamadi. Xayrlashish uchun qo'l uzatganda, Mels Xo'jayev unga bir parcha qog'oz uzatdi. Nima bu? Dedi Omonulla ajablanib. Ochilovning birinchi xotini shu manzilda turadi, dedi Mels Xo'jayev bu safar kiborlarcha boqib. Omonulla uning qarashidagi bunisiga nima deysiz degan ma'noni o'qib, jilmaygancha javob qildi. Qoyilman. Gap yo'q. Omonulla ishxonasiga kiraverishdagi navbatchi uychasi yonida turgan adolatni ko'rib ajablandi. Bu ayolning kelishiga amin edi-ku, biroq bu qadar tez yo'qlar deb kutmagandi. Adolat uni ko'rdi-yu, kuyoviga peshvoz chiqqan qaynonaday jilmayib qarshi oldi. U yaltiroq ipli sariq ko'ylak kiyib olgan, oyog'ida yoshlarga rasm bo'lgan poshnali qora tufli, qoshu ko'zlariga qalam tortgan, labiga och qizil bo'yoq surtib olgan edi. Qilig'i o'ziga yarashmagan bo'lsa-da, har holda avvalgi ko'rinishiga qaraganda sal odam bashararoq edi. "Voy xudoyimga shukr", dedi u salomlashgach. "Kelmay qolarmikinsiz deb yuragim taka-puka edi-ya. Keling, opa, tinchlikmi? Xo'jayin tuzukmilar?" "Ha, yotibdi, g'oldir-g'oldir qilib. Nafisaning uydagi mollarni olib kel deb yubordilar." "Shunaqami? Gapiryaptilarmi?" Qayoqda? Til o'sha-o'sha ketgan. Til ketgan bo'lsa, qanaqasiga mollarni olib kel dedilar. Voy! Adolat tilidan ilinganini bilib, sal sarosimalandi-yu, lekin sir boy bermay o'zini qo'lga oldi. Til o'lgur bo'lmasa ham ko'zlari ochiq-ku, imo ishora bilan gapiryaptilar. Shuncha yil birga yashagandan keyin ko'zlariga qarab turib, nima demoqchi bo'layotganlarini bilib olaman. Ovora bo'lib kelibsiz, opa. Mol egasiga beriladi. Voy shoshmang, nachalnik uka, men sizga bir muhim gap aytaman. Xo'p, ayting. Bu yerda idorangiz bormi? Ko'chada aytadigan gap emas. Omonulla uni xonasiga boshlab kirdi. Adolat stulga o'tirayotib, tor xonaga bir razm soldida. O'ldirgan odamni qidiryapsiz, a? Deb so'radi. Qidiryapmiz, dedi Omonulla. Hali topmadingiz-a? Zehningizga qoyilman. Topmadim. Topa olasizmi? Bilmadim. Har holda burun bo'lsa ro'molcha topiladi degan gap bor. Men sizga bir gapni aytsam, osongina topasiz. Shunaqami? Menga aytib o'tirmay o'zingiz topa qolmaysizmi? Oposi, siz menga bunaqa piching qilmang. Men sizga qishloqda tap changallab yurgan savodsiz xotin emasman. Bilmasangiz bilib oling. Ikki marta raisovetga deputat bo'lganman. Bir narsani bilmasam, shundan shunga ahmoq bo'lib kelmasdim. Yer yutkurning sirini men bilmay yana kim bilsin? Yer yutkur? Kim? Otasimi yo qizimi? Ikkovi ham bir go'r. Qanaqa sir ekan, aytingchi?
to'xtang, oldin kelishib olaylik. Men sizga bilganlarimni aytaman. Siz esa menga mollarni olib ketishimga ruxsat berasiz. Aytadiganlaringiz shunchaki g'ibat bo'lsa-chi? Voy sabr. Men g'ibatchiga o'xshaymanmi? Nafisa Boltayeva avvalgi direktor bilan don olishardi dedingiz. Tog'asi bo'lmagan gap deb rad etdi. Tog'asimi? Anavi mo'ylov jinnimi? U qayoqdan bilarkan? Jiyanini abort qildirgani kim olib borgan ekan? So'ramabsiz-da. Bir marta bo'lsa ham yo'rga edi. 3 marta olib borganman. Men g'ibatchi bo'lsam, Matlubadan so'rang. Juvon Mark bo'lgurini ko'rdingizmi o'zi? Sobiq direktorning xotinini aytayapsizmi? Borsam uyda yo'q ekan. Shaharda deyshdi. Voy savil qolsin, shaharda balo bor ekanmi? Uydan atay chiqmagan. O'lguday qo'rqadi. Nimadan qo'rqadi? Eri qamalgandan beri rosa obiska qilishyapti. Ana bunda ham kelib ketishganida. Obiska bu tintu demoqchi. Qachon? To'xtang, avval kelishib olaylik, keyin so'rang savolingizni. Boltayeva, men Boltayeva emasman, Xudoga shukr, Nizombekovaman. U yergina yutkurning familiyasiga o'tmaganman. Nizombekova, bu yer sizga bozor emas. Savdolashmang. Agar bilganingizni yashirsangiz, yo chalg'itmoqchi bo'lsangiz, qonun bo'yicha jazolanasiz. Voy, o'layin. Holvani hokim yeb, kaltakni yetim yeydimi endi? Birov kelib qizimni o'ldirib ketsin-da, siz o'ldirganni topmang-da, men jazo olayimmi? O'lmay o'la qolsin bu qiz o'lgur. Boshginamga bitgan balo bo'ldi. U yoqda otasi yotibdi. Ana o'laman, mana o'laman deb. Bu yoqda bu kishim o'tiribdilar. Aytmasangiz qamayman deb. Oy, menga qarang, qamashga mendan boshqa odamingiz yo'qmi? Men qamayman demadim. Jazo olasiz deb ogohlantirdim. Qamayman deysizmi, yo jazo olasan deysizmi, bir go'r emasmi? Hech nima bilmayman deb turib olsam-chi? Ichimdagi gapni yorib olasizmi? Undan ko'ra molimizni berib yuboring. Men sizga kerakli gaplarni aytay. Omonulla bu shayton qamchisi bilan savdo pishishi qiyinligini anglab, telefon go'shagini ko'tardi-da, qo'shni bo'limga qo'ng'iroq qildi. Xafsxonaki, Boltayevaning uyida ro'yxatga olingan mollarni hozir berib yuborish mumkinmi? Omonulla shunday deb adolatga qarab oldi. Adolat masala o'zining foydasiga hal bo'layotganidan mamnun holda bir qimirlab oldi. Omonulla esa suhbatini davom etdi. Ha, odam keldi. Boltayevaning o'g'i onasi. Omonulla bu qo'pol gap ta'sir qilarmikin deb adolatga tikildi. Adolatda norozilik alomati sezilmadi. Mumkin emasmi? Shu savoldan so'ng adolat bir chayqalib oldi. Ilojini qilish kerak. Eridan tilxat olib kelsa-chi? Ha, albatta, guvohlar ishtirokida. Omonulla shunday deb go'shakni joyiga ildi. Tushundingizmi? Bir haftadan so'ng tilxat bilan kelasiz. Qani, endi ayting gapingizni. Kecha siz ketganingizdan keyin esimga tushdi. Xotiram ulgur sal o'tmaslashib qolibdi, deb gap boshladi adolat. Omonulla esa o'zicha o'tmaslangan aqlda o'tkir xotira bo'larkanmi, deb xayolidan o'tkazdi. 3 oymi, 4 oymi avval Valijonni ko'rdim. Kim u? Omonulla bu savolni berib qog'ozga Valijon deb yozdi. Valijonmi? Tursunalining ishongan shopiri. Tursunalini bilasiz, qamalib ketgan direktor. Qorang o'chkur Matluba eri qamalsa ham ko'chib ketmadi. Ko'chishi kerakmidi? Eri qamalgandan keyin ketmaydimi kelgan joyiga? Bir nimadan ilinji bor u megajinning. Hozirgi direktor erining yaqin odami edi. Uyiga ham tegmadi. Nega tegmadi bilasizmi? Yer yutkur Tursunali Nafisani surib yurganda Matluba bu odamning ko'ngilchasini ovlab yurgan. Ko'rganmisiz? Nimani? Ko'ngilchasini ovlaganini. Ko'rib nima? Men uning lozimiga qorovulmanmi? Qachon yechib, qachon kiyganini poylab yuribmanmi? Xo'p, bu gaplarni qo'ying. Siz Valijonni ko'rdingiz. Ha, ko'rdim. Adolat shunday deb g'ashi kelganini bildirish maqsadida bir chimirilib oldi. Bir kuni Matluba chaqirib, to'ppa to'satdan shaharga boramiz debdi. Valijon ertaga boraylik, kech bo'ldi desa ham ko'nmabdi. Keyin Valijon uni yer yutkir Nafisanikiga boshlab boribdi. Borishgandan keyin Matluba Valijonga sen chiqib tur debdi. Nafis ulgur esa, o'tiring Valijon aka, choy iching, osh pishyapti desa ham ko'nmabdi. Xullas Valijonni chiqarib yuborib, janjalning uyasini qo'zg'abdi. Nega?
Unisini bilmadim. Eri qamalmasdan ilgari jimgina pisib yurardi. Erining o'ynashi borligini bilmasmidi? Baloni bilardi. U yergini yutkir. Qip yalang'och ustidan chiqib qolganda ham damini chiqarmagan. Unda nima uchun janjal qiladi? Bilmadim-u, ammo bir nima talashgan. Erini talashmagan xotin endi nimani talashishi mumkin? Nimani talashardi? Boylikni-da? Juvon Mark Bulgur Tursunali topganlarini yashirib ketganga o'xshaydi. Yer yutkir Nafis oxirgi kelganida otasi bilan pichirlashib qoldi. Sekin quloq soldim. Qulog'imga kirgani Nafis o'lgur nimanidir topish kerak dedi. Keyin o'sha kechasi oshxona tomonga qarab yuruvdi dedi. Keyin ikkovi ham ketdi. Bilsam o'shanda boqqa kirishibdi. Juvon Mark o'lgur boqqa nimaga boradi? Erkak sira boradi-da. O'ynash qamoqda bo'lsa, er jonivor haftalab yo'q bo'lib ketsa, maishatni sog'inadi-da. Direktor o'lgur ham bularga laqqa tusha qoldi. Qaytishganida qarasam, quloqida yangi zirak, barmog'ida qo'sh uzuk, naq tilla, ko'zlari naq javhar. Ko'rdim-u, indamadim. Omonulloh bu gapni eshitib, ekspertiza xulosalarini esladi. Quloqlardan zirak yulib olingan, barmoqlarida 4 ta uzuk izlari bor. Barmoqlardagi uzuklar 2 tamidi? O'zi azaldan 2 ta bor edi. Bittasi nikoh uzugi, yana bittasi yoqut ko'zli tilla uzuk edi. Bog'dan qaytishganda yana 2 tasi paydo bo'ldi, deyapman-ku, tushunmadingizmi? Erkak zot ham g'irt ahmoq bo'ladi. Nafis o'lgur kim edi? It g'ajib tashlagan bir suyak edi. Shu sarqitning barmog'iga 2 ta uzuk taqasanmi? Shunaqa sarf qilar ekansan, svejilardan topmaysanmi? Adolat yangi direktorni laqmalikda ayblab, yana 1-2 gap aytdi. Omonulloh esa yangi direktor bilan bo'lgan uchrashuvni ko'z oldiga keltirdi. Nafisa Boltayevani ko'rganim yo'q deb tonganini esladi. Savqozda ishni xom bajarganini anglab, yana borishni diliga tugdi-da, "Xo'sh, endi Valijonning gapi chala qoldi-ku", dedi. "Ha-ya, Valijon o'lgur ham laqmada, chiq desa chiqib ketaveribdi. Kundoshlarning 40 pichoq bo'lishlarini mazza qilib ko'rmaysanmi? Matluba shumshukkina bo'lib yurgani bilan baloda. Nafis o'lgurku tog'asiga o'xshagan jinni. Yulib tashlashdan ham toymaydi. Bir marta meni yulgan u qo'ling singur. Omma, men ham haqqimni qo'ymaganmi? Xo'p, qoyilman opa. Valijon nima dedi? U Juvon Mark aytdiki, Matluba chiqqanida vajohati juda ham yomon ekan. Shu jalabni o'ldirtirib yubormasam, yurgan ekanman, debdi. Valijonga shunday debdimi? Yo'q, Valijonga aytarmidi shunaqa gapni? Uydan chiqib kelayotganda o'ziga o'zi gapirib kelayotgan ekan. Yer yutkir shopir quloqini ding qilib eshitib qolibdi. Keyin menga aytdi. Shunaqa gaplar bo'ldi. Qizingizni ehtiyot qiling, deb qo'ydi. Endi tushundingizmi? Tushundim. Aytadigan gaplaringiz shumidi? Ha, shuncha gapim kammi sizga? Bo'pti, agar kamlik qilgan bo'lsa, yana eshitsam yo eslasam kelib aytaman. Adolat shunday deb o'rnidan turib xayrlashdi. Lekin darrov chiqib ketmadi. Ostonada turganicha yer yutkur va o'lgurlar haqida yana allaqancha gaplarni aytib tashladi. Omonulloh uni bilagidan ushlab yo'lga boshlamasa, kechgacha gapirishdan ham toymaydigan edi. Adolatni kuzatgach, Omonulloh boshliq huzuriga kirib, qotillik yuz bergan uyni nazorat ostiga olish masalasida kelishib oldi. Azoblarning muqaddimasi. Ha, baribir urdi-ku Xudo. Hali bu ham kam senga. Bir tomchi suvga zor bo'lib olasan. Ha, sen qiynalib olasan, men esam rohatlanib tomosha qilaman. Bu ovoz qaynonasining ovozi. O'zi qani? Qayerda turib gapiryapti? Harakatsiz yotgan toshpoltaning ko'zlari javdiradi. Uxlayapmanmi, tush ko'ryapmanmi deb o'yladi toshpolta. Yo'q, uyg'oqman. Hamma yoq yop-yorug'. Avval domla o'qiyatuvdi, keyin Milisa keldi. Bu ham tushmi? Yo'q. Adol bilan gaplashdi-ku u Milisa. Adol. Harom o'lgur Adol. Mendan oldin sen o'lsang yaxshi edi. Bir kun bo'lsa ham sendan keyinroq o'lishni orzu qilardim-a. Bir kun bo'lsa ham odamga o'xshab yashab qolardim-a.
Milisaga nimalar deb sasiding ya, qanjiq. Menga tekkuningcha nima qilgan bo'lsang qilgansan. Hammasini eshitgan edim. Lekin senga rahmim kelib indamovdim. O'shanda seni o'ldirib yuborsam bo'larkan. Sen ilon hammamizni chaqib o'ldirding. Bir soatcha bo'lsa ham tuzalsam edi. O'rnimdan turib bo'g'ib o'ldirardim sen ablaqni. Yo'q, avval tilingni kesar edim. Son bo'g'ardim. Nafisning oldiga yuzim yorug' bo'lib borardim. Ha, ha, seni xudo urdi-ku. Yana o'sha ovoz. Toshbotaning ko'zlari yana jaltiradi. So'ng nigohi qotdi. Yonginasida qaynonasini ko'rdi. Qaynonasi o'tirib olganicha eski ko'rpachani sotyapti. Nima qilyapsiz? Deb so'radi Toshbota. Senga kafan bichmoqchiman, deb javob berdi qaynonasi. Eski ko'rpachaning astardan ham kafan bo'larkanmi? Dedi Toshbota. Senga shu ham xayf, itday o'lib, itday ko'milishing kerak, dedi qaynonasi. Meni buncha yomon ko'rasiz-a? Qizingizni urgan bo'lsam, jazosini totdim-ku. Xudo bir alvastiga ro'para qilib qo'ydi-ku, dedi Toshbota. Nafisaning hayotini bulg'ab tashlading. Menda ham ayib bor, uni senga berib yubormasligim kerak edi, dedi qaynonasi. Men qizimning baxtli bo'lishini istagan edim. Baxtini topgan edi, dedi Toshbota. Nomi buzuq bo'lib topilgan baxt baxt ekanmi? Ayt o'zing, jon qizim, baxtli edingmi? Shu payt qaynonasining orqasida Nafisa ko'rindi. Eski kir ko'ylakda, ko'zlarida yosh, mayus qarab turibdi. Toshbotaning hech esdan chiqmaydi. Qamoqdan qaytib, qaynonasinikiga kelganida Nafisani shu holatda ko'rgan edi. Ko'rib, yurak bag'ri ezilib ketgan edi. Qizim, buyinga aytgin, men senga hech yomonlikni tilaganmanmi? Nafisa indamay shu holatida qarab turaverdi. Qizim, meni qiynama. O'ladigan bo'lsam ham qiynalmay o'lay. Ayt, baxtli eding-ku axir. Nafisa senga gapirmaydi, dedi qaynonasi. Nega gapirmas ekan, dedi Toshbota. O'liklarning gapirganini qayda ko'rgansan, dedi qaynonasi. Siz gapiryapsiz-ku, dedi Toshbota. Men senga kafan bichish uchun atayin kelganman. Qaynonasi shunday deb qah-qah otib kula boshladi. O'zini to'xtata olmay to'xtovsiz kuldi. Sonlariga shapati urib kuldi. Toshbotaning naq tepasiga turib olganicha kinolardagi yalmog'iz kampir kabi xunuk kuldi. Kulgi jarangidan Toshbotaning quloqlari shang'illab ketdi. Et turqing qursin senlarning, jigarlaringni qurt kemirib qurtsin. Bu kimning ovozi? Toshbota sergak tortdi. Qaynonasi emas. Adolatning shang'illashi bu. Kimni qarg'ayapti? Molni egasining o'ziga berarmish. Kim egasi? Onangning mahriga tushgan mol ekanmi? Shang'ish ovozi tobora yaqinlashib, ro'parasida Adolatning qahrli chehrasi ko'rindi. Qanaqa erkaksan o'zing? G'irt ahmoq odam ham shuncha molni o'sha yerga tashlab kelavermaydi. Milisaning gaplarini eshitdingmi? Er bo'lmay o'libgina ketgin sen. Senga tekkanimdan beri birim ikki bo'lmadi-ya. Endi seni bitimga boqamanmi? Bitta ukoling necha pul bilyapsanmi? Tuzaladigan bo'lsang tuzal, bo'lmasa o'zim bo'g'ib o'ldirib qo'ya qolay. Boqishga arziydigan erkak bo'lsang ekan, sen. Noshukur bo'lma. Shuncha topib kelganim kammi senga? Uchta emas, 30 ta qiz uzatishga yetadigan mol yig'ding-ku. Tilla taqinchoqlarni sotsang, ikkita mashina beradi-ku. Buncha nolisan, qora shaqshaq. Shunday demoqchi edi, til aylanmadi. G'udragan ovoz chiqdi. Nima deyapsan? Qaytarchi? Dedi Adolat yoniga tiz cho'kkanicha quloqini ding qilib. Hadeb voy-voylab o'pkangni ko'rsatavermay, bitta qo'y olib so'ydirib xudoyi qilib yubor. Bizga balo yog'ilyapti. Xudoyi qilmasang bo'lmaydi. Boya domla o'qiyotganida shu ko'nglimga keldi. Toshbota shu so'zlarni aytmoqchi bo'lganida ko'zlari qassobga qarayotgan qo'zichoq ko'zlari kabi jiyaltiradi. Adolat bu nigohga zuhur bo'lgan ma'noni o'z aqli yetganicha o'qidi. Mollarni borib olib kelaymi? Kallangni ishlatsang-chi. Balo yog'ilyapti deyapman senga. Qo'y olib so'ydir, xudoyi qil deyapman. Baloga men uchradim,
Mayli, endi qizlarga urmasin. Sen alvastiga ham xudoning atagani bordir. Esingni yig'sang-chi. Ularning bu taxlitda gaplashishi Soqo bilan Soqurning suhbatini eslatardi. Ha, bo'pti. Nima demoqchi bo'lganingni tushundim, dedi Adolat. Erta yo indim borib olib kelaman. Melisa bo'lsa o'ziga. Men indamay qo'yib berar ekanmanmi? Nosht bo'lmay qaro yerga kirgin sen. Shuncha molni uyga qo'ymay xaridorga topshirib kelsang o'larmiding? Bu yoqqa hovliqib yugurganing bilan qizing tirilib qolarmidi? Mana, yugurganing bilan kumush baribir senga nasib qilmadi-ku. Xudo bizga mehribon-da. Seni shu ko'yga solmaganda Moylov jinning o'la qolsa jiyanini ko'mmasdi. Butun xarajat bizning gardanimizga tushardi. Yeri o'lgur qaysi go'rlarda ekan? Xotini olmay o'la qolsin u sotak, qiz bilan juvonning farqiga bormasa. Toshpoltaning yuragi sanchib, og'riqqa chidolmay ingrab yubordi. Ancha bosilib qolgan kuragidagi og'riq ham uyg'ondi. Oyoqlari yuzlab chayonlar hukmiga topshirilganday azob cheka boshladi. Ingrash o'kiriqqa aylandi. Yonog'iga yosh tomchilari dumaladi. Bo'g'ib o'ldirsang o'ldira qol degan iltijo bilan xotiniga boqdi. Ha, shunaqa, dedi Adolat o'rnidan turib. To'g'ri gap tuqqaningga yoqmaydi. Sog' paytingda ham quturgan tuyaga o'xshab o'kirib qolarding. Hozir ham shuning humori tutdimi? O'kirmaygini o'lgin sen. To'xta, kech bo'lmasa oyoqlarimni silab qo'y. Bu azob bilan o'lmay, jonim chiqmasdan oldin sen ham menga bir yaxshilik qil. Til bu gapga ham aylanmadi. Alhol, bu iltijo tish qatlab aytilgan taqdirda ham xotin tomonidan ijobatga olinmog'i mahol edi. Javob tariqasida uning tilidan "Endi sening isqirt oyoqlaringni qashilash qoluvdi" degan gapning uchmog'i ehtimoldan xoli emasdi. Toshbolta azoblar iskanjasida yotganda Nafisa ko'rindi. "Qizim, jon qizim, kel, sen qutqar bu azoblardan. Qanday qutqaray? Bu azoblarni men bermadim sizga. Men qutqara olmayman. Buving meni beto'xtov qarg'ayaptilar. Seni xudo urdi deb quvonyaptilar. Men xudoga nima yomonlik qildim? Mendan besh battarlari ham yuribdilar-ku. Yallo qilishib. Bittagina aybim onangni urganim. Undan keyin men ham odamga o'xshab yashayin deb harakat qildim, xolos. Boshqalar yeb ichib, maishat qilib, qornini silab yotganida men och nahol yashashim kerakmidi? Nima? Nafs bitta menda bormidi? Nafsi o'qqonlarchi? Qani gapir, nega jim turibsan? Dada, men nafsni o'lchaydigan tarozibon emasman. Mening bilganim, bizlarni shu nafs sharmanda qildi. Sharmanda qildi? Tirikligingda ham shunaqa devding. Sharmandalik nima o'zi? Ko'zga ko'rinmasa, qo'lga ushlab bo'lmasa, yeb bo'lmasa, kiyib bo'lmasa, odamlarning gapimi? O'shanda ham aytuvdim, hozir ham aytaman. Tupurdim o'sha odamlarning o'zlariga ham, gaplariga ham. Dada, unday demang. Shu odamlar erta-indin sizni ko'tarib joyingizga olib borishadi. Baribir tupurdim. O'lganimdan so'ng ko'tarib olib borishadimi, yo hojatxonaga tashlab yuborishadimi, menga baribir. Sen qizim, buyinga tayinlab qo'y. Hadeb meni qarg'ay vermasinlar. 3-4 kun bo'lsa ham tinch yashay. Kelsang o'zing kel, buying kelmasin. To'xta, buyinga qo'shilib sen ham meni qarg'ayotganing yo'qmi? Nimaga qarg'ayman, dada? Tursinaliga ro'para qilganim uchun-da. Lekin sen bilib qo'y. Bu mening kallamdan chiqqan aql emas edi. Alvasti o'gay onang aytuvdi. Men laqmaga ma'qul keluvdi. Qarg'asang o'shani qarg'agin. Lekin o'zing ham Tursunalini yaxshi ko'rarding-ku, a? Yaxshi ko'rardim, dada. Yaxshi ko'rsang, baxtsiz emas ekansan-da. Buni buyinga aytgin. Og'zimiz endi oshga yetganida boshimiz toshga yetdi. Oxirgi marta boqqa borganimiz esingdami? O'choq tagidan topgan taqinchoqlarimiz esingdami? Qora shaqshaq buni boshqacha tushunibdi. Yangi direktor bilan o'ynashib, shuning haqqiga olgan deb o'ylabdi u haromi. Seni fohisha deb hisoblaydi. Senga avvallari aytmovdim. Dardim ichimda edi. Menga tegmasidan avval o'zi shunaqa bo'lgan. Shuning uchun boshqalarni ham o'ziga o'xshatadi u haromi. Qarg'asang o'shani qarg'a.
O'choq tagidan topgan taqinchoqlarni taqib oluvding. O'lib yotganingda qarasam, ziraklaring ham, uzuklaring ham yo'q. O'zing olib qo'yganmiding yo ering olib qo'yuvdimi? Nafisa bu savolga javob bermay, mayus tikilib turaverdi. Bilmaysanmi? Unda seni o'ldirgan odam olib qo'ygan. Nafis, qizim, ayt, seni kim o'ldirdi? Yoningdagi yigit kim edi? Faqat o'ynashim edi demagin. Men ishonmayman. Sen unaqa shilta emas eding, qizim. Seni ering o'ldirmagan, unda gumonim yo'q. Agar u o'ldiradigan bo'lsa, Tursunalini o'ldirardi. U Tursunalini yaxshi ko'rishingni bilardi. Bir marta mast bo'lib olib menga yig'lagan. Senga aytuvdim. Tursunali bilan uchrashmasin deb yalingan. O'ldiradigan odam bunaqa bo'lmaydi. Unda kim o'ldirdi seni? Karvon bormaganmidi uyinga? O'choqni buzgan kunim bir nimani sezib is olganday bo'luvdi. Meni ko'ra olmaydi u nokas. Bog' qorovulligini mendan olgunicha atrofimda it pashshadek aylandi. Keyin-keyin qiliq chiqardi. Mening gumonim o'shanda. Sayfini tanirding-a? 7-chi bo'limning boshqaruvchisi. Senga sovchi qo'ydirganida unamaganman, esingdami? O'sha Tursunali bilan gap talashib qolganida, Karvon, sen hali xo'jayinga gap qaytaradigan bo'lib qoldingmi deb itday popalab tashlovdi. Men o'rtaga tushmasam o'lib ketardi. Bola bechora. He, attang. Shu gaplarni Melisaga aytsam bo'larkan. Nafisa otasining gaplariga e'tibor bermay zarla boshlandi. Qizim, ketma. Sen kelib azoblarim sal nari bo'layotdi. Meni qutqar, qizim. O'zimning azoblarim o'zimga yetadi, dada. Azob? Qanaqa azob? O'lgan odamda qanaqa azob bo'ladi? O'lim hamma azoblardan qutqaradi-ku. Yo'q, dada. O'lim siz bilan men uchun azoblarning boshlanishi. Unday dema. Yaqinda o'zingiz ko'rasiz. Shunday deb ko'zdan yo'qoldi. Toshbotaning qulog'iga azobli faryod ovozi eshitilib, atrofiga alang-jalang qaradi. Is bosgan ayvon shubi, bo'yog'i ko'chgan ustundan boshqa hech nima ko'rinmadi. Kimdir ingradi, kimdir oh urdi. Poklik. Qo'lingni ko'tar, g'iring desang otaman. Gardaniga sovuq bigiz uchi tiralganday bo'lib, Omonulloning eti bir seskandi. Lekin tanish ovoz uni jilmaygan tarzda orqaga o'girilishga majbur etdi. Sinfdosh do'sti Safarning qilig'i unga ma'lum. Poylab turib orqadan pisib kelib shunaqa deyishni yaxshi ko'radi. Otadigan odam to'pponchani biqinga tiraydi. Qalamni gardanga sanchmaydi harf, dedi do'stining qo'lini ehtiyotlik bilan qayirgan bo'lib. Keyin ularning harakatini kulimsirab kuzatayotgan navbatchiga qaradi. Meni shoshilinch tarzda yo'qlayotgan xotin shumi? Serjant, bu yolg'on uchun nima qilaman, bilasanmi? O'zimizning aka-xonimiz-ku. Bo'ldi, ukaxonga sasima. Sen kapitan bo'lsang, men Nishonovman. Nishonov deganda hozir kapitan tugul, generallaringni ham ichi o'tib ketadi. Bo'ldi, yur ketdik. Qayoqqa? Bugun qanaqa kun? Ikkinchi payshanbami? Ikki marta shtrafga tushib yuribsan o'zing. Yo'g'e. Ha-ye, endi seni himoya qilmayman. Bolalar postagingni qoqib olishadi. Avvalgi gap kuni kasal edim. Kasal pasaring bilan ishimiz yo'q. Ahmadjon nima degan? Kasal tugul, o'lib qolsang ham o'ligingni gap bo'layotgan uy yonidan olib o'tishlari kerak. Ketdik. Ishim bor. Ish pishing bilan ishim yo'q. Serjant Ukaxon, xo'jayinga aytib qo'ying. O'rtoq Safar Nishonov shaxsan kelib, muhim bir ish bilan olib ketdilar deng. Nishonovga qarshi bir nima deydigan odam hali tug'ilmagan. Omonullo Safarning odatini biladi. Tanaga yopishgan kanani yoki zulukni olib tashlash mumkin-ku, ammo Safar bir nima deb yopishdimi, undan o'lib ham qutulib bo'lmaydi. Xo'p, mashinadamsan? Mashinadaman, xizmat bormi? Bor. Hozir dadamnikiga kirib o'tamiz. Tushunarli. Qaynonangni sog'inibsan. U yerga kirib o'tishimiz ham tayin-a. Uyalmay aytaver. Men atay 1.5 soat oldin keldim. Sening qilig'ingni bilaman. Ertaga bo'shmisan? G'irt bo'shman. O'g'ri ovga olib borasanmi? Benzin topib bersang bo'ldi. Dunyoning nariga chetiga ham ketaveraman.
Omonullo xonasiga kirib, stol ustidagi qog'ozlarni tartibga keltirib, tortmasiga solgach, tezgina iziga qaytdi. Tabiatan serg'ayrat bo'lgan Safar mashinani ham behalovat tarzda haydardi. Yashil chiroqning o'chganiga parvo qilmay, chorrahadan o'tishi bilan yo'l harakati nazoratchisi ola tayog'ini ko'tarib, to'xtashga ishora qildi. Qizilga o'tmadim shekilli, dedi Safar to'ng'illab. Mashinada milisa olib yurishning hech xosiyati yo'q. Shunaqa ishkalga ro'para bo'laveraman. Na qizilning o'zida o'tding, men guvohman. Hujjat ketdi deyaver, dedi Omonullo tegajaklik qilib. Ovora bo'lma, yoningni olmayman. Senga ahmoq odam gelinadi. Qarab tur, hozir to'xtatganiga pushoymon qildirib yuboraman. Safar shunday deb mashinani to'xtatdi-yu, ammo pastga tushmay o'tiraverdi. Haydovchilarning yugurib kelib, qo'shqo'llab ko'rishiga ko'nikkan nazoratchi biroz kutdi. So'ng mashinaga yaqinlashdi. Safar oynakni tushirib bosh chiqardi. Ha, ukaxon, tinchlikmi? Tinchlik. Hujjatlaringizni ko'rsating. O'zing kimsan? Nega tanitmaysan? Inspektor Nuriyev. Hujjatingiz. Meni tanimadingmi? Tanimadim, aka. Hujjatingiz. Iltimos, mashinadan tushing. Nuriyev shunday deb Omonullo tomonga qaragan edi, u bopla qo'ymaysan deganday imlab qo'ydi. Safar esa sumkasidan hujjatini olib mashinadan tushdi. Nazoratchi hujjatlarni ko'rib chiqqach, Safar aka, nega qizilga o'tdingiz? Deb so'radi. Nima deding? Safar shunday deb xuddi bemorni ko'rayotgan tabib kabi unga tikildi. Men ko'k bilan qizilni farqiga bormaydigan ahmoqqa o'xshaymanmi? Menga qara, mabodo o'zing daltonik emasmisan? Daltonik bu ranglarni farqlay olmaydigan odam. Haqorat qilmang aka. Vey, men seni haqorat qildimmi? Guvohing bormi? O'zing menga ikki marta tuhmat qilyapsan. Men seni daltonik dedim. Bu so'kish emas, ma'nosini xo'jayiningdan so'rab ol. Aka, nima desangiz deng, qizilga o'tdingiz. Protokol yozaman. Uka, sen hujjatni ko'rdingmi? Ko'rdim. Familiyani ko'rdingmi, familiyani? Ko'rdim. Nima deb yozibdi? Nishonov. Nima degani bu? Bilmayman. Nishonboy akaning yo o'g'li yo nabirasi deganidir-da. Safarning doimiy quroli ish bermay Omonulloyga qarab qo'ydi. Mashinadagi akangni tanisanmi? Taniman. Protokol tuzaman. Nuriyev shunday deb qog'ozlarini chiqardi. To'xta, hovliqma. Hanava akang o'zlaringdan, podpolkovnik. Mening qiz o'rtog'im bo'ladi. Hey, Omon, tush bu yoqqa. Omonullo kulimsiraganicha tushib nazoratchi bilan ko'rishdi. Starshina, sigaretdan oling, dedi bir ko'zini qisib qo'yib. Chekmaydigan Safar ham nazoratchi uzatgan sigaretdan olib labiga qistirdi. Omonullo starshinaga o't tutib, so'ng o'zi ham tutatdi-da Safarga qaramadi. Starshina, siz haqsiz. Bu o'rtoq chindan ham qizilga o'tdi. Agar protokol yozmasangiz, o'zingizdan ko'ravering. Bu o'rtoq ikki marta aldayapti. Men podpolkovnik emasman. Omonullo ko'z qisib qo'ygani bilan bu gaplarning hazilmi yo chin ekanini anglay olmayotgan nazoratchi Safarga ajablanib qaradi. Omon, qo'y bu gaplarni. Podpolkovnik bo'lmasang mayordirsan, mayor bo'lmasang kapitansan, lekin mening nazarim tushgan bolasan. Podshozodalarning nazari tushgan milisa erta-indin general bo'lib ketadi. Sen bu bolalarga hazillashma, bular hazilni tushunishmaydi. Nimas hazil ekan? Qonun hamma uchun bir. Qoidani buzganingdan keyin jazosini ol. Shunaqami? Dodam rahmatli milisadan oshnang bo'lsa, yoningda oyboltang bo'lsin deganlarida ishonmagan ekanman, dedi Safar piching ohangida. Ikkita oshna o'zlaring kelishib olaveringlar. Men protokol yozaman, dedi nazoratchi. Ha, yozing, dedi Omonullo atay qitqilab. Yozsinmi? Dedi Safar popsa ohangida. Yozaman aka, oshnachilik o'z yo'liga, ish o'z yo'liga. Bo'lmasa, ma. Safar shunday deb unga mashina kalitini uzatdi. Xo'jayiningga berib qo'y. Mashinani shaxsan o'zi olib borib beradi. Nazoratchi kalitni oldi-yu savol nazari bilan Omonulloyga qaradi. Omonulloy yana ko'z qisib qo'yib sigaretini tutataverdi. Safar esa qo'ying aka, hazillashdim degan lutfni biroz kutib, labiga qistirig'liq tutatilmagan sigaretni chetga uloqtirdi-da, qo'l siltaganicha nari keta boshladi. Shundan so'ng Omonulloy o'zining guvohnomasini ko'rsatib uzr so'ragach, mashina hujjatlari bilan kalitni olib haydovchi o'rindig'iga o'tirdi. Safar 15-20 qadamcha yurib to'xtab, o'tayotgan mashinalarga qo'l ko'tara boshladi. Omonullo undan 3-4 qadam o'tib mashinani to'xtatdi-da, pastga tushib so'radi.
Akaxon, qaysi tomonga borasiz? Yo'l yo'lakay bo'lsa olib ketay, harna benzin puli chiqsin. Ukaxon, katta xolangizningiga ketayotgandim. Naq yo'limning o'zi. Safar shunday deb to'ng'illadi-da, haydovchi yonidagi o'rindiqqa o'tirdi. Sarqmasan-ku, buncha tutab ketding, dedi Omonullo mashinani yurg'izgach. Hazil deb gapiraverasanmi? Gayi hazilni tushunadimi? Ha, unaqada o'zing ham katta ketma. Katta ketib nima debman? Senga yalingan ahmoq degan kim edi? Endi ahmoqligingni tan oldingmi? Seni oshnam deb yurgan odam ahmoq bo'lmay nima bo'lardi? Bo'pti, ming'illama. Bir joyda zo'r piva bor. Olib boraymi? Pivaning doda xo'jasini hozir borib ichasan. Bavariyanikidan topib qo'ygan. Piva bahonasida chalg'igan Safar arazni unutdi. Omonulloning tutingan otasinikiga borishgach, u o'zing kirib chiqaverdi, mashinadan tushmadi. İki tabaqali eshik qiya ochiq edi. Omonullo qo'ng'iroq chalib o'tirmay ichkari kirdi. Uch oyoqli kalta narvon ustiga chiqib olib, gilos terayotgan Bobomurod Omonullo ovoz bermaguniga qadar uning kirib kelganini sezmadi. Omonullo ana shundan ajablandi. Tabiatan sezgir bo'lgan Bobomurod ichkari uyda o'tirsa ham ko'cha eshigi ochilganini bilardi. Tutingan o'g'lining ovozini eshitishi bilan gilosga uzatgan qo'lini tushirib pastga qaradi. Omonullo uning qarashida ham suslik sezib, qariyaptilar deb ko'nglidan o'tkazdi. Otasining holatidagi o'zgarish sababini keyinroq bildi. Omonullo so'ramasa ham, Bobomurodning o'zi aytdi. Opangning mazasi qochib qoldi. Ertalab kasalxonaga tashlab kelganman. Hozir yana ketaman. Kechasi yonida bo'lishim kerak. Harna daldada. Safar og'aynimning mashinasidamiz, kuzatib qo'yamiz, dedi Omonullo. Hey, yo'q, hali ovqat qilishim kerak. Vaqting bo'lsa, ertalab xabar ol. Bobomurod opang deb atagan ayol Omonulloga 7 yot begona edi. Oxirgi marta qamoqdan chiqib qaytayotgan Bobomurod Penza bekatida g'aribgina kiyingan, sochlari to'zib, ko'zlari kirtaygan ayolni ko'rib, e'tiborsiz o'tib keta olmadi. Ruslarga o'xshamaydi-ku bu ayol degan o'y bilan qaraganida, vagonlarga tikilib, kiprik qoqmay turgan ayol bexosdan gapirib qoldi. Biz 3 kishi edik. Valya Namanganskaya, Gulya va men. To'g'ri, o'g'irlik qilmaslik kerak edi. Ayolning o'zbekchalab gapirib qolishi Bobomurodni to'xtatdi. Singlim, sizga nima bo'ldi? Deb so'radi. Ayol uning gaplarini eshitmadi. Holatini o'zgartirmay, kiprik qoqmagan holda yana o'sha gapini takrorladi. Biz 3 kishi edik. Bobomurod yana qayta so'radi. Ayol o'zgarishsiz o'tiraverdi. O'tirib chiqqanga o'xshaydi, deb o'yladi Bobomurod. Boshiga urushgan bo'lsa, esi og'ib qolganmi? Bobomurod nima qilishini bilmay turganida militsiya mayori unga yaqinlashib hujjatlarini ko'rsatishni so'radi. Hujjatlarni sinchiklab tekshirgach, qaytarishga shoshilmay, Bobomurodga sinovchan boqdi-da, "Ham yurting shekilli", deb so'radi. "Shunaqaga o'xshaydi", dedi Bobomurod. "Ham kasping bo'lishi ham mumkin", dedi mayor. Ha, shunaqaga o'xshaydi. Bu ham qamoqdan chiqqan, 2-3 kundan beri shu yerda. Jinnixonaga berib yuborsammikin deb turdim. Agar odamgarchilik qilish qo'lingdan kelsa, o'zing bilan olib ket. Yurtida qarindoshlari bordir. Jinnining millati bo'lmaydi-ku, ya, ammo xor bo'lib o'lishi yaxshi emas. Bobomurod militsiya xodimlarini yoqtirmas edi. Deilsa, juda yumshoq qilib aytilgan bo'ladi. 14 yoshidan beri 4 marta qamoq lagerlarining tuzini totgan odamning nafratini hech nima bilan o'lchab bo'lmaydi. Shunday bo'lsa-da, mayorning hozirgi gaplari ko'ngliga yoqdi. Nahot senda tuyg'u bo'lsa degan ma'noda unga qarab oldi-da, "Bir amallab olib ketaman", dedi. "Sen bu o'tirishiga qarama, saldan keyin o'ziga keladi." Mayor shunday deb hujjatlarni qaytarib berdi-da, nari ketdi. Ayol kipriklarini pirpirata boshlagach, Bobomurod, "Singlim, Toshkentga ketyapman. Birga ketaylik", dedi. Ayol unga yalt etib qaradi-da, yaqin mehribonini ko'rgan odamday suyunib jilmaydi. "Men uyimga ketaman", deb kafti bilan burnini artdi. Bobomurod yoshi 30ga yetmagan, ko'rinishidan esa 50liklarni qoralagan ayolning fe'li, tabiati qanday ekanini yo'l-yo'lakay bilib oldi. Ayol militsionerni ko'rsa qalqib ketardi. Jinoyatdan yoki qamoqdan so'z ochilsa, lablari oshkora titrardi. Bobomurod shu sababli manzilga kelgunicha ham bu mavzuda so'z ochmadi. Ayol turar joyini unutgan edi. Bobomurod hujjatiga qarab uni qishlog'iga boshlab bordi.
ayol tug'ilib o'sgan uy ostonasiga yetishganda hali shom namoziga azon chaqirilmagan edi. Bobomurod eshikni taqillatgach, 40 yoshlardagi odam chiqib ayolni ko'rdi-yu, ostona xatlagan yerida turib qoldi. Ayol ham unga qarab kipriklarini pirpiratganicha tek qotdi. "Sen kimsan? Erimisan, yosh sherigimisan?" dedi uy egasi dabdurustdan. "Eri ham emasman, sherigi ham emasman. Yo'lda uchratib qolib, qog'ozlarga qarab boshlab kelyapman. O'zing kimsan?" "Hech kimi." "Hech kimi? Tanimaysanmi bu ayolni?" "Taniyman," dedi uy egasi mujmal ohangda. "Men akasi edim." "Akasi edim? Endichi? Akasi emasmisan?" "Ota-onam oq qilishgan, men ham oq qilganman." "Nega oq qilasan?" "Ishing bo'lmasin. Bu isqirtni olib jo'na bu yerdan. Isnodga qoldirma bizlarni." U shunday deb o'g'irilmoqchi bo'lganida Bobomurod yiribonidan oldida qorniga musht urdi. "Menga qara, hey harom, singlingni Penzada ko'rib yetaklab keldim. O'sha yerda bir o'ris, o'ris bo'lganda ham bir ment singlinga rahim qildi. Bu yerlarda xor bo'lib o'lib ketmasin dedi. Sen nima deyapsan? Men 4 marta o'tirib chiqqan odamman. 5-sida nima uchun o'tirar kimman deb yurg'udim. Sening qoningni ichib o'tiraman shekilli. Qani, joningni sug'urib olmasindan aytchi, nima uchun oq qilgansan?" "Shaharda o'qiyapman deb o'g'rilarga qo'shilib ketibdi. Bizlarni nomusga qo'ydi." "Senda hali nomus ham bormi, harom? Kasal singlingni oq qildim deb ko'chaga haydab qo'yib, yana nomusdan gapirasanmi? Ota-onang qani? O'lib ketishdi. Qovurg'angning orasiga panjamni tiqib yuragingni sug'urib olgim kelyapti. Lekin shu singlingni hurmati uchun hozircha tirik qolasan. Seni yo'qlab alohida kelaman. Nomus nima? Insof nima? Vijdon nima gaplashib olamiz. Hozir esa hamma qo'shnilaringni chaqir." Aka avvaliga ko'nmadi, biroq yumshoq yerga 3-4 tepki tushgach buyruqni bajardi. Ayrim qo'shni ayollar toshdek qotib turgan ayol bilan ko'rishmoqchi bo'lishdi. Ba'zilari esa ostonalardan uzoqlashmay cho'chigan holda qarab turaverishdi. "Qo'shnilar, bilib olinglar. Mana bu harom odam aka ekan. Bu iflos odam singlisini oq qilganmish. Qamalgan qizlar oq qilinsa, ko'chalarda xor bo'lib o'lsin degan qonun bormi o'zi? Qaranglar, singlisi kasal. Shu ayolga bir o'risning rahmi keldi, akasining esa rahmi kelmaydi. Endi men shu ayolning nomidan gapiraman. U akasini oq qildi, bilib qo'yinglar. Endi men unga aka, u menga singil. Amin. Fotiha beringlar." Birov fotiha qilgan bo'ldi, birov qimir etmadi. "Biz 3 kishi edik. Valya Namanganskaya, Gulya va men. To'g'ri, o'g'rilik qilmaslik kerak edi." Ayol bu gapni avval sekinroq aytdi. So'ng baland ovozda qaytardi-da qah-qah otib kuldi, kulaverdi. Bobomurod hayron bo'ldi. Shu paytgacha ayol kulmagan edi. Qo'shnilar birin-sirin uylariga daf bo'ldilar. Akaning ham qorasi o'chdi. Bir piyola choyga taklif etuvchi insof egasi topilmadi. Qishloqdan chiqishganda qosh qoraygan edi. Bobomurod biron xonadon eshigini taqillatib boshpana so'rashni istamadi. O'z mayliga qo'yib berilgan keksa tulpor kabi yo'lning o'rtasidan asta yurib boraverdi. Ayol 2 qadam orqada, unga mutelik bilan ergashgan edi. Bobomurod ko'p zulm ko'rgan, zulm ham qilgan, oqibatsizlik tuzini totgan, o'zi ham oqibatsizlik zahrini boshqalarga yalatgan, oz bo'lsa-da mehr sharobidan lazzat olgan, oz bo'lsa-da boshqalarga ham ilingan. Insonning hayvondan ham tubanroq tarzda xorlanishi mumkinligini ko'rgan, vaqti kelsa boshqalarga ham ko'rsatib qo'ygan odam edi. Ammo bugungiday holatni uchratish nima ekan? Eshitmagan, hatto xayoliga ham keltirmagan edi. U ham izidan kelayotgan Ma'suma ham, Bobomurodga fotiha berganlar ham, bermaganlar ham Allohni tanishmas edi.
Buning uchun ularga ayib jandasini kiydirmoq noinsoflik bo'lar. Tug'ilganlardan to ayni damga qadar biron bir iymon egasi yaratgan Tangrini tanishga da'vat etmadi. Yaxshilik bilan yashaganlarga jannat eshiklari ochilajagi-yu, yomonlik qilganlarga bu dunyodagi qamoqdan tashqari do'zax azoblari borligini hech kim aytmadi, tushuntirmadi. Ularning har birlari insof, vijdon, iymon, mehr-oqibat tushunchalarini o'zlaricha anglashardi. Bu dunyo sinovli dunyo ekanini, har bir harakat, har bir so'z imtihon tarozusida tortilajagini o'ylab ko'rishmagan edi. Ayni damda zo'r bir imtihon sodir bo'layotganidan ham bu g'ofil bandalar bexabar edilar. Qo'shnilar uy-uylariga kirgach, sodir bo'lgan voqeani o'zlaricha muhokama etib, o'zlaricha baholar edilar. Xudo yomon uribdi bechorani. Ota-onaning qarg'ishi yomonda. Xudo jazolabdi. Hech jazosini beribdi. Alhol Tangrining jazosiga uchragan kim? Ayolmi, akasimi, yosh u qo'shnilarmi? Vallohi alam bisavob. Yo'lda borayotgan Bobomurod bularni o'ylamaydi. Ruhoniy masalalar, ruhoniy hukmlardan uzoq bo'lgan bu odamning o'z dunyosi, o'z o'lchamlari, o'z hukmi, nihoyat hukmning ijrosi bor. U xudoga soldim, bir kunmas bir kun ularni xudo uradi yoki xudoyim o'zing jazolarini ber deb o'tirmaydi. Masalani o'zicha osongina hal etadi. O'zi hukm chiqarib, o'zi ijro etib qo'ya qoladi. Hozir ham shart iziga qaytkisi, akasining yuragini sug'urib olgisi, bu bemehr yurakni itlarga tashlagisi keldi. Juda-juda istadi shunday qilishni, biroq og'ir-og'ir qadam tashlab kelayotgan chorasiz ayolning qismatini o'ylab, o'zini bosdi. Hozir qaytib akasini chertsa ham qamalib qolishi oqibatida ayol ko'chada xorlanishi yoki jinnixonada azob chekib yotishi mumkinligini u bilardi. Tuni bilan yurish foydasizligini anglab, tashlandiq shipon yaqinida to'xtadi. Biroz o'ylanib turgach, shiponga qarab yurdi. Xas-xashaklarni oyog'i bilan sidirib tozalagan bo'ldi-da, o'tirdi. Ayol Bobomurodga yaqin kelishdan qo'rqqandek shipon yonida turaverdi. Bobomurod avvaliga indamadi, so'ng "O'tir" deb qo'ydi. Ayol taklifni eshitmagandek tik turaverdi. "O'tir, singlim", dedi Bobomurod yumshoqroq ohangda. Ertalabgacha dam olamiz shu yerda. Ayol go'yo shiponni qimirlatib yubormay debmi, ehtiyotlik bilan qadam bosib chiqdi-da nariroqqa borib cho'nqaydi. Endi men akangman. Endi sen xor bo'lmaysan. Sen ulardan ranjima. Ular o'g'rini odam o'rnida ko'rishmaydi. Men esam ularning o'zlarini odam qatoriga qo'shmayman. Men o'g'ri emasman. Sekingina aytilgan bu so'z aslida qalbning portlashidan hosil bo'lgan nido edi. Bu uchtagina so'z ko'p yillik g'am-anduhlar zanjirini uzib tilga chiqqan edi. Bu gapni uyi oldida akasiga aytmoqchi edi. Baribir ishonmaydi deb aytmadi. Yangi akasiga aytdi. Qonsiz lablardan uchgan bu so'zlarni Bobomurod eshitdi. O'g'ri emasligingni bir qarashimdayoq bilganman, dedi u. O'g'ri bo'lganingda seni yetaklab yurmas edim. O'zingni o'zing eplarding. Sendan yashirmayman. Men o'g'riman. To'g'rirog'i, o'g'ri edim. Qamoqda ont ichdim. Bu hunarni tashlayman. Mening bir o'g'lim bor. Shu yurishim bo'lsa uni baxtsiz qilib qo'yaman. U yaxshi bola. Endi u sening jiyaning. Sen hali yoshsan, singlim. Xadeps qilaverma. Siqilgan bilan birov senga rahim qilmaydi. Undan ko'ra mazza qilib yashayvergin-u, odamlarning gaplariga ham, qiliqlariga ham e'tibor berma. O'ylab ko'rchi, seni o'g'ri deganlarning o'zlari tozamikin? Agar tozasi shunaqa bo'lsa, naqs bosgani qanaqa bo'larkin? Biz endi bir-birovimizga suyanib yashaymiz. Bu ham katta bir baxt. Dunyoda suyanchig'i yo'q, yakka mahov odamlar tiqilib yotibdi. Bobomurod shu gaplarni aytib ancha yengil tortdi. Ayol esa unga javob qaytarmadi. Qorong'i osmonga yulduzlar toshib, samo husnini bezadi. Bobomurod jag'ini tizzasiga tirab, shu mo'jizaga boqdi. Yulduzlar sayyoralarmi yo katta-kichik samoviy jismlarmi, u bilmaydi. Unga ma'lumi, yulduz uchgani kimningdir jon uzilganidan nishoni. Hali o'zini tutolmay akani o'ldirib qo'ysa, hozir bitta yulduz uchgan bo'larmidi?
Nahotki hammaning joni shu yulduzlarda bo'lsa, deb o'yladi u. Nahotki iflos odamlarning ham joni shunday beg'ubor, shunday pokiza osmonda bo'lsa. Bunaqa odamlarning joni hojatxonaga tashlansa, hojatxona ham bulg'anadi. Yo'q, yulduzlar odamlarning joni emasdir. Balki shu ayolga o'xshab xo'rlanganlarning ko'zlaridagi yosh osmonga uchib yulduzlarga aylangandir. Qiziq. Bu nima uchun yig'lamaydi? Shuncha gapdan keyin ham yig'lamadi. Yig'lasa bo'lardi. Yengil tortardi. Singlim, sen mendan tortinma. Yig'laging kelayotgan bo'lsa yig'layver. Erkak bo'lsam ham ba'zan yig'lagim keladi. Ayol javob bermadi. Tun yarimlaganda Bobomurodning uyqusi keldi. Tizzasiga bosh qo'yganicha mizg'idi. 5-10 daqiqadan so'ng cho'chib uyg'ondi-da, ketib qolmadimikin degan xavotirda ayol tomon qaradi. Ayol toshdek qotib o'tirardi. Bobomurod bir necha marta mizg'idi. Har safar cho'chib uyg'onib, xavotirlangan tarzda ayol tomon qarardi. Tongni shu zaylda qarshi oldilar. O'shandan beri ayol shu uyda yashaydi. Omonulloh uni dastlab ko'rganida otam u yoqlarda uylanibdi-da deb o'yladi. So'ng boshqa-boshqa xonalarda yotishlarini bilib, muomalalarida er-xotinlik mehri yo'qligini sezib ajablandi. Otasidan kim bu deb so'ramadi. Bobomurod esa singlim deb gapni qisqa qilib qo'ya qoldi. Ayolning biz 3 kishi edik degan gaplarini eshitgach, qanaqa singil ekanini o'zicha taxmin etdi. Taxmin noto'g'ri ekanini keyinroq bildi. Bir kuni Bobomurod uning tiliga chiqara olmay yurgan barcha savollarga biri to'la javob berdi. Men hammasini aniqladim. Bu qiz bir nomardning qo'liga tushib qolgan. Bir o'g'irlikni shu bechoraning bo'yniga qo'yib yuborishgan. Tuhmat bilan ketgan. Hammasini aniqladim. Hammasi hal bo'ldi. Omonulloh nima hal bo'ldi deb so'raganida Bobomurod tuhmat qilganlar jazolarini oldilar. Bu pok ayol. Istasang amma degin, istasang opa degin, degan edi. Omonulloh otasining ko'ngliga qarab opa dedi. Ayolni har ko'rganida unga achinardi. Keyinchalik ayolning rang-ro'yi yaxshi tomonga o'zgardi. Chehrasida yoqimli nur ham paydo bo'ldi. Lekin biz 3 kishi edik boshlanganida betlari birdan qorayib, ko'zlaridan nur qochib, xunuk holatga kelib qolar edi. Bu ayolning kelganiga 12-13 yil bo'ldimi yo undan oshdimi, Omonulloh aniq eslay olmaydi. Qamoqdaligida o'g'lim, bundan buyog'iga faqat sen bilan birga bo'laman deb xatlar yollagan odam ayolning atrofida parvona bo'lishdan ortmay qoldi. Ayol ko'p gapirmasdi, ovoz chiqarib kulmasdi. Bir narsadan xursand bo'lsa, salgina jilmayib qo'yardi xolos. U jilmayganida Bobomurodning nazarida butun olam charong'onlashib ketardi. Tuntlashsa esa uning yuragi siqilib ketardi. Shunday paytlarda ba'zan "Hoy, gapirsang-chi, soqov emassan-ku axir" deb koyib ham berardi. Shunda ayol zaifgina jilmayish hadiya etib, uning ko'nglini ravshanlashtirmoqchi bo'lardi. Omonulloh otasining bugungi kayfiyatidan sezdiki, ayolning kasali shunchaki o'tkinchi xastalik emas. Shu bois Omonulloh otamga dalda bo'lar deb biroz gaplashib o'tirmoqchi edi, Bobomurod unamadi. O'rtog'i bilan kelgan bo'lsa, hoy-nahoy biron yoqqa ketishayotgandir degan xayolda menga xalaqit berasan, deb kuzatdi. Qaynonasinikiga safar ham kirib, 1-2 piyola choy ichgach, izlariga qaytishdi. Xafa bo'lmagin u og'ayni. Opangni ko'rsam yuragim siqilib ketadi, dedi Safar mashinaga o'tirgach. Omonulloh unga bir qaradi-yu indamadi. Safarning bu ayolga achinganidan uchun emas, irgangani uchun kirmaganini bilardi. Ayol bu uyda paydo bo'lganida shu atrofda yashovchilarning ayrimlari undan hayiqishdi, ba'zilari esa irganishdi. Shu ko'chada, shu uyda tug'ilib, unib o'sgan Bobomuroddan barcha hayqardi. Qamoqdan qutulib kelib, keyin yana qamalib ketguniga qadar birov unga yurak yutib tik qaray olmasdi. Bobomurod bu mahallada birovning cho'pini olmagan, birovni chertmagan, birovni so'kmagan bo'lsa-da, o'g'ri degan nom bilan yurgani uchunoq hamma hayqardi. Ayoldan hayqishlariga sabab ham aynan shu edi. Ayol ko'chaga kam chiqardi. Chiqqan mahallada o'ziga xavotir bilan qarab turganlarini sezsa, jirmayishga harakat qilardi.
ilgenayotganliklarini sezsa, yuzini teskari burib olardi. Bir yili Omonulo safar bilan kirganida opasi kasallik xurujidan endi xoli bo'lib turgan payti ekan. Esi o'ziga qaytgani bilan rangidagi tuntlik tarqamagan, parishon sochlarini tarashga hali ulgurmagan ekan. O'shanda ayol safarning qarashidanoq uning irganayotganini sezdi. Ular uyga kirib o'tirishgach, xonasiga o'tib o'ziga aro berdi. So'ng dasturxon tuzadi. Choy quyib avval Bobomurodga, keyin Omonulloga uzatdi-da, "O'rtog'ingizga" deb pichirlab qo'ydi. Omonulo shundan so'ng safarning irganganini ham fahmladi, opasining odatini ham bildi. O'shandan beri ancha yillar o'tdi. Safar bilan yana bir necha marta keldi. O'shandan beri safar ostonaga qadar keladi-yu, ichkari kirmaydi. Har gal yuragi siqilib ketishini aytadi. Safar qanchalik yaxshi do'st hisoblanmasin, mana shu kabi odatlari kibrga bandaligi Omonulloga yoqmaydi. Ba'zilar do'st tanlash imkoniyatiga ega bo'ladilar. Ba'zilar esa boriga shukr qilib yuradilar. Omonullo ana shu ikkinchi toifaga mansub. Bolalar uyida orttirgan do'stlari turli tomonlarga tarqab ketishdi. Ikkitasi xastalik tufayli, uchtasi esa jinoyatchilarga qo'shilib qolib bu dunyoni tark etdi. Institutdagilar ham turli shaharlarda ishlashadi. Birining bo'sh vaqti ikkinchisiga to'g'ri kelmagani uchun ham kam uchrashadi. Oyda bir uchrashib turadigani shu sinfdoshlari. Xudo unga sinfdoshlarini tanlab-tanlab bergan. Kibrli, xudbin, dardi mol dunyo bo'lgan bolalarning bir sinfga qanday jamlanib qolganini yaratgan bilmasa, bandasi bila olmaydi. Bularning ichida xokisori ana shu Omonullo edi. Sinfdoshlar uni oshkora tarzda mensishmadi. Bular orasida faqat Safargina mehribon edi unga. Ota-onasi ham Omonullo kirguday bo'lsa ko'kragidan itarmay, o'g'lining suyumli mehmoni sifatida izzat qilishardi. Maktabni bitirgach, 5-6 yilmikin sinfdoshlari bilan deyarli ko'rishmadi. Militsiyada ishlay boshlagach, ulardan birining ishi tushdi-yu, gap deb atalmish ziyofatga chorlanadigan bo'ldi. O'shandan beri har oyning 2-chi payshanbasida ular bilan gap yeydi. Garchi ular bilan maktabda birga o'qigan bo'lsa-da, o'zining bu davraga begonaligini his qilib turadi. Ularning yashash tarzlari, dunyoqarashlari fikrlarini hazm qila olmaydi. Ayniqsa keyingi paytlarda o'zini tortishga bahona qidiradigan bo'lib qolgan. Davrada xol-ahvol so'rashayotganda, bola chaqalar omonmi deyilganida uning yuragi uvushadigan odat chiqargan. O'rtoqlari unga xotining nega tug'mayapti deb dashnom berishmasa ham shu savol ko'ndalang turganday o'ng'aysizlanaveradi. Ayrimlar beixtiyor ravishda savolni kimga berayotganini, oqibati nima bo'lishini o'ylab ko'rmagan tarzda bola chaqalar qalay deyishganda Omonulloning yuragidan bir tomir uzilganday bo'laveradi. Hozir Omonullo ruhini temir iskanjaga oluvchi davra sari borardi. Safar o'zi kelmay telefonda eslatganida bormaslikning chorasini topardi. Otasinikiga kelgunicha do'stiga qitmirlik qilib ko'nglini xushlamoqchi edi. Safarning yuragi siqilganini eshitib, o'zining ham ko'ngli xufton pardasiga o'rala boshladi. Tumtayib olmasa-da, gapirgisi kelmadi. Safar unga qarab-qarab qo'yib, "Mendan xafa bo'ldingmi?" dedi uzrli ohangda. "Sen xafa bo'lishga arziydigan odammassan", dedi Omonullo zardali piching bilan. "Xo'p, hisob 1-1. Arazlagan o'g'ri." Safar shunday deb kaftini uzatdi. Omonullo ruhsiz holda shapati urib qo'ydi-da, "Opam kasal ekanlar", dedi. "Ertalab kirib o'tamiz." "Bo'pti", dedi Safar jonlanib. "Zo'r kabobning o'g'il bolasi mendan. Kabob yemasalar kerak, reanimatsiyada ekanlar. O'zlari yemasalar doktorlar yeyishadi. Doktorlarning tomog'ini yog'lab tursang, yaxshiroq qarashadi. O'zingdan ibrat olmaysanmi? Doktor nima-yu, militsiya nima? Militsiyani moylamasang, qamoqqa jo'natadi. Doktorni moylamasang, undan ham battar, narigi dunyoga jo'natadi." Aytgan gapi Safarning o'ziga xush yoqib, huzurlanib kuldi. "Gapim yoqmasa ham ko'ngil uchun salgina tirjayib qo'y, kayfdang." Yo'lning qolgan qismi Safarning mazali mazasiz, yoqimli yoqimsiz hazillari bilan bosib o'tildi. Gap deb atalmish ziyofatga barvaqtroq borib qolishgan ekan. Safar maqtagan pivaning doda xo'jasini ichib rohatlanib o'tirishadi. Uy egasi paytdan foydalanib o'zini qiziqtirgan siyosiy masalalarni oydinlashtirish maqsadida Omonulloni gapga soldi. "Vremiyani ko'rdingmi? Berlin devorlarini yiqitishibdi-ya", dedi ajablangan Simon. "Men bultur boruvdim o'sha yerga. Zo'r do'konlari bor edi. Ular ham ketganmikin?" Omonullo darrov javob bermadi. Pivani simirib unga qarab oldi.
Berlin devorlarining yiqilishidan yarim asrdan ziyodroq ayrı-ayrı yashagan xalqning qo'shilishidan dunyo nima tashvishda-yu, nima quvonchda. Buning g'ami esa devorga yaqin yerdagi mayda do'konlarda. Devorni nimaga buzishyapti bilasanmi o'zing? Dedi Omonulo g'ashlangan tarzda. G'ish pishi kerak bo'lib qolgandir, yo paxta devor ekanmi? Dedi Safar qitmirlik bilan. Sen jim tur, dedi uy egasi uni jerkib. Keyin Omonulloga qarab yelka qisdi. Shunga hayronman. Tuppa tuzik baland devorlar edi. Kallani ishlat. O'sha yerda ko'rgan do'konlaring kichiklik qilib qolibdi. Devorni buzib, o'rniga katta do'konlar qurishadi. Ikkita eshigi bo'ladi. Bir tomondan g'arbiy berlinliklar kiradi, ikkinchisidan sharqliklar. Gapni ham ezvorasan-da, a? Hey, Melisa bo'lmasam ham u buga aqlim yetadi. G'arbiy Berlinni uzoqdan bo'lsa ham ko'rganman. U yoqda zo'r importli mollar bo'lar ekan. Ana endi boradigan bo'ldi Berlinga. Ulfatlar birin-sirin kelishib, Berlin devori masalasi surildi. Buning o'rniga 500 kun deb nom olgan iqtisodiy reja muhokama qilinib, bu reja eski shahardagi go'sht bozori talablariga javob bera olmagani uchun inkor etilgach, somsalarni yeb, sho'rvalarni ichdi-yu, qani ko'mirxonaga o'tdik degan taklif bilan dasturxondan picha uzoqlashib, uy burchagida davra qurishdi. Ko'mirxona qimor o'ynaladigan joy. Bir-biriga ahil, bir-biridan jonini ayamaydigan do'stlar 5-10 tiyin tikishdan boshlab so'mlarga o'tadilar. Ko'mirxonada faoliyat boshlamay turib, bir-birlarining hatto necha yuz so'mlik qarzlardan kechib yuboradigan mart mehribonlar qimorda 10-20 tiyin ustida so'kishib, yoqa bo'g'ishib ketadilar. Gapga kechikibroq kelgan do'stlariga "Qalay, yaxshimisan?" deb o'tirgan yerlarda qo'l uzatib qo'ya qoladilar. Bolachaqa yaxshimi deb xolaxvor so'rashga fursatlari ham farosatlari ham yetmaydi. Omonulloh qartaga usta bo'lgani uchun ko'mirxonadan umrbod badarg'a qilingan. Qaysidir yili Omonulloh Moskvaga borganida 4 ta bir xil ko'rinishdagi karta to'plami olib kelib, har bir to'plamdagi tuzlarni aralashtirib tashladi. 36 ta kartada 4 ta o'rniga 16 ta tuz mavjudligini ko'mirxonadagilar keyinroq bilib qolishdi. Mana shu hazil bahona bo'lib Omonulloh jazolandi, o'yindan tamoman chetlashtirildi. U hatto birovga maslahat berish huquqidan ham mahrum edi. Omonulloh o'yin qizmay turib Safar bilan ertalab uchrashishni kelishib oldi. O'yin "Sen g'irrom qilib yutyapsan" deydigan darajaga yetganda sekingina turib chiqib ketdi. Fitna. Omonulloh Berlin devorlari qismati haqida piching so'zlarni aytayotgandan, o'rtoqlari esa 500 kunga mo'ljallangan iqtisodiy rejani inkor qilib o'tirishgandan ilgari tunda qamoq lagerida bir fitnaga tayyorgarlik boshlangan edi. Nuriddin o'sha kuni uyidan maktub olib, avval quvondi, keyin ko'ngli cho'kdi. Maktubda dilga og'ir botuvchi satrlar yo'q edi. Qishloqdagi hammaning sihat salomatligi haqida yozilib, oxirida o'rtog'ing Sherdor uylanyapti degan xushxabar aytilgandi. Nuriddinning nazarida shu xushxabar botininda onasining armonlari yashiringanday bo'ldi. Harbiyga ketayotgan paytida onasining mayus uzori yana ko'z oldida gavdalandi. Nuriddinni 8-chi sinfdan so'ng o'qitishga qo'llari kaltalik qildi. Harbiydan olib qolishga esa undan-da kaltalik qildi. Shunda ham noshukur bo'lmay umid bilan kuzatgan edi. Birortasini xushlab qolgan bo'lsang, aytib ket, unashtirib qo'yay, kelishing bilan xudo xohlasa to'y qilamiz degan edi. Nuriddinning xushlagani bor bo'lsa-da, onasiga dadil aytishga jur'ati yo'q edi. O'rtoqlari birin-sirin uylanyapti. Har birining to'yida onasining yarasi yangilanadi. Nuriddin onasining shu holatini ko'z oldiga keltirib ezildi. Barcha uyquga ketganida ham u mijja qoqmay yotdi. Tun yarimlaganda mizg'igandek bo'ldi. Tush ham ko'rdi shekilli. Biroq bu tushmi edi yo ro'yomi? Farqlay olmadi. Nazarida ko'zlari ochiq edi. Darbadar to'satdan paydo bo'lmadi. Barak eshigini ochib kirdi-da, taxtalarni g'ichirlatib yurib kelib, uning ro'parasida to'xtadi. Ha, taxtalarning g'ichirlaganini aniq eshitdi. Ha, toy bola, uyqu kelmayaptimi? Nuriddin ajablandi. Uni kichikligida toy bola deb erkalashganini darbadar qaydan bildi ekan. Sen bunda bedorsan. Yurtda esa barcha g'aflat uyqusidadir. Ozodlik istovchi qalblar muhrlangandir. Qalblarning qullikka moyil ekanini bilurmisan, botam? Uyg'onish fursati kelganini anglayurmisan, botam?
yurak qonlari ila vatan bog'in obod qilmoqni fahm etmasmisan, butam? Darbadar savollar berdi-yu, nechundir javob kutmadi. Balki Nuriddinning bu savollarga javob qaytarmog'iga aqli qosir ekanini bildimi ekan. U taxtalarni g'ichirlatib yurib kelgan edi. Turgan yerida tutunga aylandi-yu, shipga ko'tarilib ko'zdan yo'qoldi. Nuriddin bu sir sinoatni tushunolmay garang bo'lib yotganida mahbuslardan biri unga yaqinlashib, yelkasidan asta turtdi-da, tashqariga chiq, kutishyapti deb tezgina iziga qaytdi. Nuriddin bu yerda kim chaqiryapti, nima uchun degan savol berilmasligini bilgani sababli indamadi. Bu yerlarda chaqirildingmi, bas, chiqishga majbursan. Yaxshilik bilan chaqirilgan bo'lsang, yaxshilik bilan qaytasan. Tongni o'z o'rningda qarshilaysan. Yomonlik qasdida chorlangan bo'lsang, to'shaging yetim qoladi. Nuriddin bir necha daqiqa harakatsiz yotgach, qaddini ko'tardi. Barakdan sal narida, maydon chekkasidagi daraxtga suyanib sigaret tutayotgan Tengizni tanib, xavotirsiz ravishda o'sha tomon yurdi. "Ha, Hamzat," dedi Tengiz uning salomiga aliga olib. "Uyqungni harom qildimmi?" "Yo'q, uyqum kelmay yotuvdim," dedi Nuriddin. Odamning ko'ngli sezgir bo'ladi, yomonlikni tez payqaydi. Yomonlikni? Qanaqa yomonlikni? Bu yoqqa yur. Tengiz shunday deb uni barakning chiroq nuri tushmaydigan qorong'u tomoniga boshladi. Bir fitna tayyorlanyapti. Yomonlikni bizni qo'limiz bilan amalga oshirishmoqchi. Birovni o'ldirish kerakmi? Birovni o'ldirish uchun bosh qotirib fitna yasash shart emas. Bir janjalning uyasini kavlab berishimiz kerak. Biz deganingiz kim? Sen, men, mening atrofimdagilar, yana 5-6 ta ahmoq. 1-2 kun ichida Yanis amakinga o'xshab, boltiq bo'ylardan kelganlar yoppasiga do'pposlanish kerak. Ular ham kaltak yeyishlari kerak, ham janjal boshlagan degan aybni bo'yinlariga olishlari kerak. Balki biz tomondan odamlar yaralanar, balki ular. Menga aniq aytishmagan bo'lsa ham, ko'nglim shuni sezib turibdi. Agar ko'nglim aldamasa, odam o'ldirilsa, eng avvalida Yanis amakin ketadi. Tengiz Yanis amakin deb aytayotgan odam bilan Nuriddin ko'pincha birga ishlardi. Tursunalidan bezib, uzoqlashgan paytda unga shu muloyim odam bilan sherik bo'lib ishlash ma'qul kelib qolgan edi. Yoshi 60 dan oshib, kuchdan qolgan, ba'zan xastalik xuruj qilganda azob chekuvchi bu odam o'zini mehnatdan olib qochmasdi. Imkoni boricha o'z vazifasini bajarishga intilardi. Nuriddin ko'maklashmoqchi bo'lganida har kim o'z aravasini o'zi tortish kerak deb unamas edi. Ana shu bedor odam nima gunoh qilibdiki, uni do'pposlashsa, so'ng esa qotil degan tuhmat bilan ayblashsa.